huzurdaki şartlı tutallı oluşturulacak. Dünya Uğur Kurulu'ya sanki yapmaydan programcılar çıkarmada anlaşlarına anlamanınki meşhur vakti hayırlı koşun hanımlarla dönem oluşturulmuş patlıcanlık ve sadece hareketlerinde oluşturulacak. Biz hazır sizlerge Kalgıra Uygursuz Kollu Geçmişi ikinci katında sohbet çakılı vatkan London'daki Sultan Hof Sarayı'nın Nakmedan'ın bu programını çakılı vatkan oluşturulmakta. Bu şu fırsattan paylaştırıp şu Dünya Uğur Kurulu'ya Mümkün Nakmedan programımızda kod takibiki Nakmedan programımızda ağzınızda sunumluyor. Bunu için türde izletmeyden tüm sorunlarımızda tekrar minnettarlığımızı sunuruz. Arkadaşlar, müstabit konuşmalarımızda çünkü katip, terdit, besin ve yan keşiflerine karabastın. Bu Kalgıra Uygursuz Kollu'nunki en sıkıntılık sohbeti bana biz oturağımız zalda yani London'daki Sultan House Sarayı'da 9. ayının 10. günü London vaktiyle saat 9. vakti Alşangar'a gideriz arkadaşlar. Bana bugün bu sot 3. sürüge kadar koydu. Birazdan sot başında arkadaşlar bugünkü sotumu yani 10 kişi guvalık verdi. Türkistanlık ve çetellik tatbakçılardan bulup 10 kişi guvalık verdi. Bunlarınki 5 neferin Türkistanlık arkadaşlar. Bizimki tuncu guvaçımız bizimki sotta tuncu bulup guvaçı verdiğin guvaçımız Merkez Oslo'daki Uygur Adliye Ambarı'nınki programı kişi guvalık verdi. Türkistanlık ve çetellik tatbakçılardan bulup 10 kişi guvalık verdi. Bunlarınki 5 nefer qilgan so'zida bu sotninki shu Xalqaro Uyg'ur sot kollegiyasiniki shu ikkinchi qitimliq soti bilan bu sotninki butunlay oxirlashadiganligini va 3-chi qitim sot ichilmaydiganligini va 12-oyninki 9-kuniga qadar bu hukm chiqarish ishlarini oxirlashtiradiganligini va 12-oyning 9-kuni nihoyat keng ko'lamli zo'r ko'lamli bir axborot e'lon qilish murosimi orqali sotninki hukmini rasmiy dunyoga e'lon qildiganligini bildirdi aziz qarindoshlar. Shuning uchun bu qitimli sot nihoyat muhim. Ikkinchi qitimli sot bu qitimli sotning bir aloyligi bu qitimli sotga taklif qilingan chet ellik mutaxassislarning mutlaq ko'p qismi asosan huquqchilarning, qonunshunoslarning, advokatlarning tarkib topdi. Bo'libmi irqiy qirg'inchilik masalasini alohida tadqiq qilayotgan mutaxassislar ko'proq chaqirildi. Masalan, tunaygun sotning 2-kunimi Baxtiyor apandim shundaqmi? Bu nihoyat muhim. Maqsadsiz shu irqiy qirg'inchilik masalasini tadqiq qilayotgan va xalqaro tunilgan ikki mutaxassis tadqiqotchi tunugun guvohlik berdi va bu guvohlikmi nihoyat zo'r ta'sir paydo qildi. Aziz qarindoshlar, bu Xalqaro Uyg'ur sot kollegiyasining 2-qitimliq soti boshlangandan buyon bu sot haqida xalqaro matbuotlarda nurg'un inkoslar bo'ldi. Mustabid Kommunistik hokimiyatimiz sot boshlanishdan bir kun burun Xitoy Tashqi ishlar ministrligi bo'lsin, atalmış Abdunum rayonluq hukumat bo'lsin, hammasi keyin-keyindan Beijingda axborot e'lon qilishini chaqirib, bu sotga qaratgan hujumlarni favqulodda kuchaytirdi va hozir qaraydigan bo'lsanglar, Xitoyninki butun ichki tashqi matbuotlari mushu xalqaro Uyg'ur sot kollegiyasiga qilingan hujum, tuhmat va bu sot kollegiyasida guvohlik bergan mayli chet ellik bo'lsin, mayli Sharq Turkistonlik bo'lsin, bu sotda guvohlik bergan şahitlarga qaratgan haqorat, tuhmat, tahdidlar bilan to'ldi Baxtiyor apandim. Albatta qarindoshlar, biz mushu bugungi sotninki orlig'ida, qisqa damlash vaqtida biz mushu sot ichilgandan buyonqi buningki xalqaro matbuotlardagi inkosları Xitoyninki buning ko'rsatgan inkosları haqida maxsus biz bu yerda xalqaro Uyg'ur harakati reisi hürmetli Roşan Abbas Hanım bilen bir yerde birazdan bir sohbet ötküzüş imkaniyetimiz bulundu. Aziz qarindoshlar,
Bugünkü sotda biz 10 guvohchininki 5 Sharq Turkistonlik dedik. Bu yerda nihoyatda muhim bir kun bugün. Muhim deyishimdagi sabab bugün 3 tane lager şahidi. Yeni lager şahidi. Köpinçanlar ko'rib bakmagan, anlab bakmagan. Nihoyatda shu Qozog'istondan zo'r jafo mushaqqatlar bilan intayin müşkül bir şekilde London'a sağ-salamet yetip gelgen 3 nefer Kazak lager şahidimiz guvalık bir Baxtiyor efendim. Şunda kudayım gün tarifini qarab bakaylı. Mesela bu lager şahitlerimizden Baqt Ali Nur bugün özü Golji Çapçal'dan bunun dinkin bir yerde Erbaqt Otarbay efendim bu Altay'dan özü Şarkı Türkistan'ın Altay'dan onun dinkin Oryenbek Kösübek efendim bizden Şarkı Türkistan'daki çöçekten bulamı Allah razı olsun bu 3 Kazak lager şahidimizden bu Xitay'nınki şunda qattiq besim ve takip qilishig'a ve Qozog'istonning sharoitini bilasizlar, Qozog'iston hukumatining Xitoy bilan bo'lgan munosabatini bilasizlar, aziz qarindoshlar, bu yerda demasakmi, shunda qattiq besim qarmay, nihoyatda jafoliq bir nimalar bilan Dunyo Uyg'ur qulturining tirishchanligi, sotninki yordami bilan nurg'un davlatlarni aylanib, nurg'un jafo mushaqqatlarni tatib, ming dasta Londonga sog' salomat yetib keldi ve bugün guvohlik 3'sila bugün guvohlik bir aziz qarindoshlar. Tunagan qisqacha ularninki ikkisiniki Uyg'urchasini aytib yaxshi shunda Baxtiyor efendim. Ikkilarninki Uyg'urchasini aytib yaxshi. Birisi biroz baldirchi ketgankan vatandan Qozog'istonga. Ama shundaqda ularga maxsus bir qozoq tarjimonlik qildi. Bu yerda shuni eslatib qo'yay aziz qarindoshlar, shu sot boshlangandan tortib biz avval qatimliq masalan 6-oyninki 4-kuni chaqirilgan tunji navbatdagi sotda ba'zi sabablar tufaylidan chet ellik mutaxassislarning chet ellik guvohchilarninki so'zlarini Uyg'urchaga tarjima qilish imkoniyatimiz bo'lmagan. Bu qatim Dunyo Uyg'ur qulturi maxsus 3 nefer tercümanni vaqtli sot uchun taklif qildi ve bu 3 tercüman sizlarga bütün sotning jarayonini, chet ellik mutaxassislarninki so'zlarini, uningdan bağlash shahidninki, sotchilarninki bütün so'zlarini sizlarga udulluq Uyg'urchaga tarjima qilib berdi aziz qarindoshlar. Bu yerda mush fursatdan foydalanib turib, huzuringlarda sizlarga vakolatan mushu fidokor 3 tercümanimizga bir tercüman hozir mishada bor. Ayrım bir xonada tercümanlik qildi. Bu yerda bizning Uyg'ur ziyolilaridan, aktivistlerimizden Xalqaro Uyg'ur qalamkashlar jamiyatininki raisi hurmatli Qaysar Abdurasul efendimning tercümanligi bilan boshlandi. Uningdagi o'ziga Uyg'urcha Yusufjon deb ism qo'ygan ve o'zini Uyg'ur deb qaragan bir Girman do'stimiz bor, ismi Rune. U tor orqali tercümanlik qilyapti 3 kunning yog'i. Yana birisi bizningki Amerikadagi yosh aktivistlerimizden Mustafa Aksu efendim tercüme işleriga yardımcı kılıvatıdı. Bu sebepten sizlerge vakalten bulağım tekrar rahmetimni bildirmen. Hürmetli Baxtiyor efendim sizden yani qo'shimcha qiladigan so'zingiz var. Mesela bugünkü sot tunji guvohchi bugünkü sotdagi siz riyosatchilik qilayotgan Uyg'ur Adliya arxiv ambirininki program yetakchisi Muattar Ilxutxonov. Bu haqda biraz qisqacha oldin ushur bera olamsiz? Muattar Ilxutxonov desak to'g'ri bo'ldi. Bu qatimki bizniki Uyg'ur Adliya arxiv ambiriniki Muattar hozir sot zal kirib o'tdi. Mana bu qizimiz qarab baqsaq bo'ldi. Hamda bizniki Uyg'ur Adliya arxiv ambiriniki bu yillik dokladini bermoqchi, chunki bu dokladni Uyg'urlar tarafidan ishlangan. Yani bir yillik tadqiqotning natijasi bo'lib, bu bizniki tadqiqot o'rniga emas, butun Uyg'urlarningki, shu lager deyotganlarningki hem lager sistemasi to'g'riliq berilgan cho'ng hajmli bir doklad. Shuni qisqartirib bergan doklad demoqchi. Muattar o'zi kichik bo'lsa-mu nihoyatda jo'shqin, chaqqon hem iqtidori yuqori bir xizmatchi deb qarashga bo'ldi. O'tgan qatim guvohlik bergan, lekin boshqa tadqiqotchilarga o'xshashlar bir qatimliq bir yillik tadqiqotning natijasida qisqa vaqtda tugamaganligi uchun 40 minut yani vaqtim yani qayta taklif qilindi. Bu o'tgan qatim sotga chiqqan, yani taklif qilingan mutaxassislarning ichidagi birisi. Bizningki rahmat aziz qarindoshlar, avval qatimliq sot, yani bu yil 6-oyning 4-kuni chaqirilgan tunji navbat sotni izlagan qarindoshlarimiz balkim
xatırlagan bolsanlar kerak. Bu muhattar qizimiz, o'zimizning qizimiz deydi, 20 yosh. Bu o'zini shu Uyg'ur davosiga atagan bizningki yosh kelgusiga umid bag'ishlagan yosh aktivistlarimizning biri. Oldingi qatimliq sotimi nihoyat jasurlik bilan o'zi shuncha kichik turib, nihoyat jasurlik bilan guvohlik bergan, Boya Baxtiyor efendim deb o'tgandek o'zi nihoyat kular yuz bir qizimiz, o'zi Norvegiyada cho'ng'igan. Dadısımı nihoyat vatanparvar bizningki Müjdavani Dünya Uyg'ur Kultini Norvegiya Uyg'ur Komitetini Baxtiyor efendim riyosatchilik qilayotgan, nihoyat yaxshi qo'llab kelayotgan bizningki vatanparvar qarindoshlarimizning birisi, bu yerda Abdurashid efendim, Norvegiyadagi shu Abdurashid efendimning qizi hozir shu maxsus da'vo ishlariga yordamlashyapti. O'zim bilan paranglashdik Baxtiyor efendim necha kun yog'i o'zining bu shu Uyg'ur da'vosi uchun Sharq Turkistonning milliy mustaqillik davası üçün özününki bu şu kurash qilganligidan nihoyat faxrlanganligini, g'ururlanganligini ve ota-onasining bundan nihoyat xushal bo'layotganligini ifoda qildi. Shundan Baxtiyor efendim, Allah qizimizga kuch-quvvat bersin, Cenab-ı Allah. Tövəndə biz ötününkü nihoyat ciddi bo'lgan bir guvohlikni yana bir qatim eslab o'tishni to'g'ri ko'rdim. Chunki tünögün guvohlik bergan bu John Parker bilan Yona Diamond bu ikki tadqiqotchininki bir nemisi bor tadqiqoti. Yani bu yerda ko'rishga bo'ldi, yani Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi deb bular bir tadqiqot dokladini yozgan. Dokladning asos mazmuni yani xulos shuki, Xitoy Cumhuriyeti 48-yilda imzolagan irqiy qirg'inchilikning oldini olish va uni jazolash aktnomasi, irqiy qirg'inchilikqa qarshi turish aktnomasiga xilof holda Uyg'urlarga qarata elib borgan irqiy qirg'inchilikning javobgarligini ustiga olish lozim. Bu xulosa mavjud dalil isbotlarni injiqlik bilan ko'rib chiqish va isbot faktlarni xalqaro qonunga tatbiqlash asosida chiqarilgan deb yozilgan. Yani bu yerda Xitoyninki Uyg'urlarni yo'qotish niyati nihoyatda ochiqligi, yuqori qatlamning maqsadlik buyrug'i bilan elib berilganligini nihoyatda inchga tafsiliy bayon qilib o'tgan. Tünögünki bu 2 soatlik yani kechiringlar, aslida 1 soat berilgan vaqt 2 soatga so'zilib ketdi. Yani 9 sotchininki hammasi bu yerda bas savol so'rab bu sot meydanını nihoyatda qizityapti desak bo'ldi. Nihoyatda jiddiy bir men bo'ldi. Undan boshqa mishadan bularningki davlatning umumiylik siyosat yurgizish shakli va takrorlangan buzg'unchilik deb irqiy qirg'inchilik qiladigan 5 turni o'ttirib qo'ygan. Yani Uyg'ur oilalariga o'rilish buyrug'i, bumi buyruq bilan elib berilgan keng ko'lamli tutqun qilish, keng ko'lamli tug'utning oldini olish strategiyasi. Bundan boshqa Uyg'ur bolalarini davlat igiligi o'rinlarga majburiy yo'tkash, yani yataqliq maktablarga yo'tkash, majburiy ishda ortiq emgak kuchi deb yo'tkash qatorliq ayollarni ishkirga yo'tkash. Yana birisi Uyg'urlarning o'z kimligi va mahalla hayotini yo'qotish. Yani oilalarga erlarni tutib Xitoylarni so'lash, lekin oila muhiti, mahalla muhitini o'ylanib chiqib, buni Xitoycha, yani o'zining terilgan yerlaridan ayrilib Xitoy mahallalariga, yani o'z shakli o'zgargan lagerlarga so'lashga o'xshash. Undan boshqa ziyolilar va jamoat arboblariga nuqtaliq zarba berish qatorliqlarga bu yerda irqiy qirg'inchilik qilmishlari, irqiy qirg'inchilikqa qarshi turish aktnomasida ko'rsatilgan qilmishlarning har qanday biri irqiy qirg'inchilik hukmini e'tirof qildi. Bu doklad ko'rsatilgan dalil isbotlar Uyg'urlarga qarata elib berilgan irqiy qirg'inchilikqa qarshi turish aktnomasi 2-moddasining odin egichi bo'lgan har bir moddasiga xilof chiqqanligini ko'rsatdi debdi. Demak, bu nihoyatda bir muhim bir doklad tünögünki nihoyatda muhim. Az qarindoshlar, hozir sotchilar, bosh sotchi Jeffrey Nice alilari, sotning bağlash hayiti, sotning bosh advokati Hamid efendiler hammasi sot soliga kirishga boshladi. Az qarindoshlar, Xitoy hukumati tünögün Xinhua to'g'ri, Xinhua axborot agentligining cho'ng bir bosh maqola e'lon qilib, atalmish Uyg'ur alayda sotning abdi bashlisini eshib tashlaydi degan bir bosh maqola e'lon qilib, sotning tunji kuni bo'lgan ba'zi ahvollarga qarata nihoyat ig'ir darajada raddiya qaytdi. Ma'lum
deyotgan vaqt Xitoy o'zini oqlashdan ko'yga chiqdi, parakandizlik kuchdi. Az qandaysa sud boshlanib qopti. Unda bo'lsa biz sizlarning diqqatinglar sudda bo'lsin. Birozdan keyin sud orlig'idagi damlash vaqtida tekrar yana sizlar bilan yuz ko'rishimiz. Diqqatinglar sudda bo'lsin. Good morning, Mr. Chairman. If we may, shall we start the process of the third day of hearing? Thank you. Our next witness is Ms. Mute Ilikat. Ms. Ilikat is a project researcher at Uyghur Transitional Justice Database. Tövende bir Uyghur şahit guvallık berdi. Ms. Ilikat holds a BA in Politics, Economics and a BA in Comparative Politics from Bergen University. Ms. Ilikat has been involved in human rights advocacy for focusing on insan hakları hakkında hem Uyghur bopmu Uyghur meselesinde 2018 yılından başlap hizmet qilib kelmekte. Hem Norvegiyanınki media sistemlerinde işleyen. 6. aydaki yığında mı kampga solangan mahbuslarınki hem ailesinden ayrılgan balla hakkındaki nurgulagan köp uçurlarını bergen idi. Sizin 20 minut vaktiniz var. Söz sizge özsün. Meni qayta teklif qilganliginglar uchun ko'p rahmat. Atiganliginglar xayrli bo'lsin. Men bizningki ishlash metodologiyasimizni UTGD'ninki tushundirmoqchi. Men oldi bilan bizningki tadqiqotimizningki oxirinishini tushuntirib o'tayim. 1950-yillardan keyin Jungo Kommunistik Partiyasi bu majburiy emgak qildirish siyosatini qo'llanib kelgan. 1994 yılında Xitoyninki bu ishlab chiqarish nima deymiz, emgak orqali o'zgartish turmalarni o'zgartishni talab qilgan xalqaro jamiyat 2017 yillari Xitoydagi hukumatsiz tashkilot tadqiqotchilari ma'lumotidan ko'ra Xinjiangda qo'lga olinganlarning soni Xitoydagi umumiy sonning 20% ga yetilganligi to'g'risida uchur bergan. Ya'ni bu hozirgi yaqinqi yillarning bo'layotgan bu kamp bo'lgandan keyin odamlarning soni taqdim ko'p bo'lgan, tutilganlarning soni former re-education through labor system that was officially abolished in 2013. Xitoyninki boshqa yerlarda bo'lsa 1913 yildan boshlab bu majburiy emgak bilan tarbiyalash jinoiy ishlar qonunlari yo'qotgan bo'lgan bo'lsa-mu, ammo bizning Uyg'ur rayonida bu ishlar ko'paygan. Xitoy hukumati o'zlarininki shundaq bir kampninki bog'lig'i va majburiy emgak bilan tarbiyalash o'rinlarininki bog'lig'ini e'tirof qilmay kelayotgan bo'lsa-mu, bizningki tadqiqotimizdan ko'ra
amaliyotda bugun yani ularningki mavjudligi haqida nihoyatda ko'p uchurlarga erishdik. Bizningki bu tadqiqotlarimizdan ko'ra Uyg'ur va boshqa turkiy xalqlarningki Sharq Turkistonda yo'qolib ketayotganligi yoki bo'lmasa Sharq Turkistonda noma'lum turmalarda turadiganligi ham nurg'unilgan boshqa yerlardami o'xshamagan darajadagi tutib turish o'rinlarining baliq haqida nimalar uchurlarni egalladik. Bizningki bu nimalarni jiqqan uchurlarni yig'adigan o'rinlarimiz asosan sosyal medialarni asos qilgan ba'zi bir kamplarningki o'rnini biz aniq bilib bo'lmagan bo'lsakmi, ammo keyingi vaqtlardagi shu sosyal medialarda guvohlik berayotgan oila a'zolarininki guvohliklari orqali bilgini bo'ladi. Yana birisi bu guvohlik sosyal medialar guvohlik berayotganlar do'stlari, oila a'zolari yoki xizmatdoshlari shu taniydigan odamlar bilan bo'lgan munosabatlar haqida ham ularningki shu vaqtdagi ahvoli to'g'risida bizga ma'lumotlarni shu yerdan ola olamiz. Ammo bo'lmasa bu Jungo Kommunistik Partiyaningki bu uchurlarni qamal qilish siyosatidan nihoyat kuchli bo'lganligi uchun bizningki ularni ola olishimizga nihoyat ta'sir bo'ladi. Undan boshqa Xitoyningki hukumat hujjatlardan nurg'unlagan hujjatlar teshiga chiqdi. Masalan, qarqash tizimligi hujjati yani Dr. Zenninki 2020 o'tirib qo'ygan narsa. Undan boshqa satelit orqali yoki sun'iy amraning orqali yerlik o'rinlarningki o'rnini belgilash. Undan boshqa 10,000 gumonliq terroristlarningki tizimligi o'tirg'i chiqdi. Ularning ichida kichik bolalarmi bor. Undan boshqa yana Shanxay tizimligi degan asosdagi Uyg'ur terroristlar tizimligi ham o'tirg'i chiqqan. Bu Avstraliyadagi bir tashkilot tarafidan 21-yilda o'tirg'i chiqqan. Bularning ichida 6-7 yoshdan 80 yoshgacha bor. Ham Uyg'urlar chet elga chiqqan Uyg'urlarning hammasi bunga kirgizilgan. Asasen degidek, masalan bu ularningki misollari shu hujjatlarningki UTG'ninki ya'ni internet orqali tizimlatish jadvali bu. Bu jadvalni boshqa har qanday kishi shu turmalarda yoki shu kamplarga olib ketilgan odamlarningki tizimliklarini mishaqqa kirib to'ldirib, ya'ni uchur basi bo'ladi. Buningda odamlarningki, ya'ni kimligi, yosh, dini, tili degandeklar yozib mangildi. Buningda biz ham sifat, ham son tarafda noida e'tibor beramiz. Biz ondan boshqa yana telefon va boshqa yo'llar bilan o'zimizni intervyu qilish orqali bu uchurlarni to'playmiz. Masalanga shu o'zi guvohlik berishni xohlaganlar mushu applardan, ya'ni Skype bilan telefon kol bilanda shuningga o'xshash har xil mumkin qadar shularga aloqa qilish mumkinchiligi bo'lgan vositalardan foydalanib ularni intervyu qilib keldi. Bizden ondan başqa yana yüzme-yüz yani ziyaret qilish, hem uchur egallash, intervyu qilish nimalarimiz bor, usullarimiz. Buningda biz yerlik har qaysi o'xshamagan Yevropa davlatlari va boshqa joylardagi yerlik Uyg'urlar bilan, ya'ni shu davlatlik Uyg'urlar bilan bo'lgan suhbatlarimiz orqali ularning bergan guvohligini to'playmiz.
Ondan keyin ahırda biz bütün muşu toplagan guvalıqlarınki hemmini muqimlaştırgandan keyin biz muşu intervyu qilguvchilarninki razılıqları bilan hem shularninki ixtiyorliqlari bilan muşu guvalıqlarını saqlaymiz. Bu asasen o'xshamagan bir yo'llar bilan buning rost yag'anligi haqida muqimlashtiriladi. Bu medialar orqali, masalan, radio frekansiya va shuningga o'xshash har xil yo'llar bilan. Masalanga bu bergan guvohliklarninki Xitoyda Xitoy konsulxonalari yoki boshqa Xitoy munosabatlik o'rinlarninki ba'zi chiqargan uchurlari va shular asosida buni ham muqimligini bo'ladi. Biz ba'zi yani qo'lga ilinganlarninki yoki tutib turishda turayotganlarninki kimligini televizor yoki har xil yo'llar bilan chiqqan media signallar va videolar orqali biz ularning kimligini ham to'nalaymiz, ham guvohlik beruvchilarni shu orqali tepib to'plab mangamiz. Biz yana Birleşken Devletler Teşkilatı qatorliq tashkilotlardagi yo'qolib ketgan odamlarning izdirgini qilish tashkilotlari ninki birlikda xizmat qilishi bilan shu o'zi oilasidagilarning yo'qolib ketganligi guvohlik berayotganlar bilan o'tkazgan suhbatlarimiz va shularla ishbirligi qilish orqali biz uchurlarga yana erishib mangamiz. Hem her qatim biz yeni uçur qilgan vaqtida shu internetdagi uchurlarimizni doim update qilib mangamiz. Biz masalan bu sun'iy amraddan foydalanib tortilgan resimlar orqali shu o'rinninkini shu satelit resimlarininki tadqiqotini qildigan odamlarningki yordamlari orqali erisha olamiz. Yana biz bularni qanday qildiganligimiz to'g'risidagi usulimizni tushuntirib o'tay. 2018 yildan boshlab biz nayt ko'p uchurlarga erishdik. Bo'libmi, shu nayt ko'plab Uyg'ur va boshqa turkiy xalqlarning tutilganlıkları hem kamplarga yollaganlıkları hakkındaki xabarlardan topladık. Bular asasen guvohlik beruvchilar, gazet jurnallardagi Xitoyninki o'zining media, sosyal vositalardan berilgan video va resimlar asosida nurg'un isbotlarga ham erishimiz. Bu bizningki qandaq o'zimizningki bu data sistemasini qurdiganligimiz ham shularni qandaq retlab chiqqanligimizni bu yerdan ko'rib chiqarlaysizlar. Biz shu o'xshamagan kategoriyalar bilan tayyorlagan bu databasemiz orqali, yana data uchuri bu punktimiz orqali har qanday bir odam yana munosabatli uchurlarga erisha oladi. Men birdan tushuntirib o'tay. Bizningki ba'zi do'stlarimizning guvohchilarimizninki bergan guvohliklari orqali shu kamp o'rinlarga o'rnini tepib chiqaladik ham buningga shu kampga kirib chiqqanlar yoki bo'lmasa shu o'rni bildiganlar shuning mutaxassislari orqali bularninki o'rinlarini nim qilib mangdik. Ham buning ichidagi ba'zi bir resimlarda masalanga odamlarninki kiyim-kechaklari orqali ularninki siyosiy yana turmudagi qo'lga olish sabablari bilindiganlik, yana yalqig'ini deymiz, ko'gini bo'ldiganliklari haqidagi uchurlarni Ömerbek Ali va
Qalb Nur qatarlıqlarınki bəgən guvalıqlarda məsələn Sanfango Ürümçidiki bir orunni bədi. Məsələn bunu həm başqa bir Uyğur Tursunay Ziyauddin xanımı özünün ornunu şu satlat resimlər arqılı köstüb bədi. Biz onundan başqa yana hər xil xəbər uçurlarına asasən orunlarınki həm boluyatqan əhvallarınki əməliyyatını toplab kelyapmiz. Bopmu ASPI qatarlıq tədqiqat orunlarınki ornu, yəni Adria Zensninki tədqiqat ornu, Radio Free Asiya, Erkin Asiya Radiosu, Amerika Avazı qatarlıqlardan həm alımız bu uçurlarını, bopmu məsələn BBC, CNN'ga o'xshash cho'ng medialardimi birinchi qo'l materiallarga erishish mumkinchiliklarga erishalaymiz. U yerdan resim va videolarni ham biz to'plab mangaladik. Undan boshqa yana Xitoy hukumatiningki har xil yo'llar bilan tashqi chiqib ketgan bu hüccetler arkalıkmı biz nurgulagan orullarını, yani şu kampların orullarını, hem onun içindeki ismi, bu yanın ismi hem şu kamplarda yetivatkan, turavatkanlarınki isimliklerine hem erişkeni buldu. 2016 yıldan 2019 yılgacha bo'lgan bu aralıkça biraz ters bo'lgan umumiy hüccetlerini yoki shunday ma'lumotlarni hep qilish erishish. Chunki chet elga bunday usullarni chiqarish nihoyatda tez bo'lgan. Undan keyingi vaqtlarda ba'zi resim va videolar orqali yani bu uchurlarning hammasi har xil o'xshamagan medialardan elingan. Hem bir yerde mesela bazı şu tutup duruş orullarınki yoki qayta tarbiyalash orullarınki isimlerini şu resimlerdeki coğrafiyalik o'rni orqali biz egallalaymiz. Bu ya Hongyan zavotidanki yana bir xil kampga aylantirilganligini bayqab chiqdik, ham tep chiqdik. Buning ichida qaraydigan bo'lsanglar, masalan, buning atrofidagi bundaq munolar hem bunu gözetiş aparatları, kameraları, yani nazaret qilish kameraları qatarlıqlardan şunu köygünü oldu. Bununki üstüde Şinjan yaşanğanlar yoki cho'nglar qayta tarbiyalash kursi deb yozilgan. Hem o binanınki aldıda mesela gözetiş kameraları var. Bizdeki tədqiqatımızdan görə məsələn bəzi bir xəritələr arqali tepişmə var. Məsələn 360 gradusluq həmmə tərəfin köygünü olduğan bir xil bir Beydu xəritəsi, Tencent'in xəritəsi degəndək, Google xəritəsi degəndək nurgun xəritələrdən her xil orunlarınki isimlerini tepiş arqali ve adresler asasida şu kamplarınki o'rnini ya qayta tarbiyalash maktablarining o'rnlarini tepib chiqqan bo'ldik. Undan boshqa masalan Google Earth yoki Dünya Google xaritasi arqali biz nurgun o'rinlarninki o'rnini tepib chiqqan bo'ldi. Buning ichida masalan 2002 yıldan 2021 yılgacha bo'lgan aralıqda bo'layotgan o'zgarishlar nihoyatda yuqori sifatli resimlar orqali selishtirib o'rinlarni topgan bo'ldi. Biz 50 mingdan ko'p nihoyatda yuqori sifatli resimlarni tepib chiqdik. Buning ichida biz nihoyat kerakli bo'lgan 30 dan oshiq materialga erishdik. Bek cho'nqirlab ketishdan burun biz yana o'zimizningki qilayotgan ish yo'llarimizning metodologiyamizningki yana
sizlarga qisqalab tushuntirish to'g'ri kelgan bo'lsa, bu loga yoki bo'lmasa qayta tarbiyalash o'rinlari turum degandeklarninki nimasini tushuntirib o'tib ketay. O'rinlarni, yana masalan buningda qayta tarbiyalash o'rinlari yoki turma yoki nima ekanligi haqida bu rasmlardan farqlandigini bo'ldi. Agar bu haqida savolinglar bo'lsa, keyin savol so'rash vaqtida so'rasanglar bo'ladi. Bizningki yana bir o'zimizning tadqiqotiga deymiz, asos bo'lgan materiallar tövendeki bir qancha xil manda logolar yoki ko'rinishlar orqali nim qila olamiz, qaror bera olamiz. Masalanga shu satelitdan yoki sun'iy amradan ko'rib olgan bo'lgan rasmlarda yana mushunga o'xshash, yani bexatarlik uchun ko'z tushkör berdigan bir rasm ko'rinishlari bor. Buni biz inchikilab qaraydigan bo'lsak, masalanga u Qarovul munorasidagi Qarovulxona munosasida qaraydigan bo'lsak, uningki ko'rinishi masalan askarlarningki turadigan o'rniningki masalan bu tikanlik sim yoki tamlarninki bunda qurilishları hem hükümet o'rinlari degandek yoki tantarbiya maydonlarini ham shu satellite resimlar orqali biz yani muqimlashtirib chiqa olamiz. Masalanga biz satelit image'lar yoki shu sun'iy rasmlardan biz farqlantirishga bo'ldigan shu rasmlarninki bir deymiz bexatarlik seviyesinin yuqori tuvanliklarini 1-2-3-4 yoki bo'lmasa shunga o'xshash har xil harflar orqali ifodalab ko'rsatdi. Ham shu orqali biz bera olamiz. Buning ichida masalan 6dan 8 gacha aralıq bo'lgan bo'lsa, bu nayti bek qo'g'dildigan yoki bek qarovul ostida bo'ldigan bir o'rin ekanligini bila olamiz. Undan boshqa biz uyaningki qayta tarbiyalash markazimi yoki emasligini qaror berishimizda biz o'xshamagan uchurlardan foydalanish yo'llarimiz bu yerda bor. Masalan biz 344dan o'shiq biz qabul deymiz foydalangan materiallar bor. Ularningki aniq o'rnini aniqlashda agar shuning bilan biz taxminan shu qayta tarbiyalash markazlariga qabul qilib tarbiyalanadigan odamlarning kim sonini biz hisobot qilib chiqara olamiz. Buni kampning cho'ng kichikligi yoki uyning cho'ng kichikligi qatorliqlarga asosan uning ichiga qanchalik odam qabul qilgani bo'lganliklarini biz hisobot qilib chiqarishga javobiga erisha olamiz. Bu masalanga shu siz ko'rayotgan shu bizningki jadvalimizdan ko'rgani bo'ladi. Bu qayta tarbiyalash o'rnidaningki shu qayta tarbiyalash o'rinlarida 1.680.000'dan 2.016.160.000 şu nimelerge adam mümkinçiligi ichida turma qabul qila oladi. Shuningga o'xshash har bir odamga 2 kvadrat metr o'rindan hisoblayotgan bu o'rin berib turib hisobot qilib chiqarsaqmi ham buning soniga erisha olamiz. Bu qayta tarbiyalash o'rinlarininki odamga beriladigan o'rin bo'shliq cho'ngligi, ya'ni 2 kvadrat metr shu asosda uni ifodalagani bo'ladi. Ya'ni topqini bo'ladi. Biz 234 qayta tarbiyalash o'rni va 257 turmini va 87 emgak bilan tarbiyalash o'rnininki tizimligini tizimlab chiqdik.
vaqtim eşip ketmesin davatıman degan dedi. So'ch efendim vaqtning o'tib ketishidan qo'rqma. Bek mo'yim uchurlarni berib atsa, şunu aldırmay bergen davatıdı. So this is a prison city that is located on the outskirts of the Başengim city. Bu Başengim şehrideki bir Bingtuanninki başquruşuda bo'lgan bir o'rin deydi. Bu yana bir Aksu'ninki sirtliği joylashgan bir turma o'rnini, bu yerda yana birisi Xotandagi bir o'rni. Bu bize erişken bütün şu turma hem qayta tarbiyalash o'rinlarininki tizimlikleri hem ularninki isimleri müşahede siz ko'ralasizlar. Uninki yani adam qabul qilish sig'imi va undan boshqa ularninki qandaq darajadagi o'rin ekanliklarini shu biz yerlig'an yo'ldan ko'rib bo'ladi. Biz 67 kampninki naytı yuqori darajalik bexatarlik sistemlari bilan qoplangan bir turmush shakldagi qayta tarbiyalash o'rni ekanligini bildik. Ham mushu kamplarninki atrofida masalan 147 mushu kampninki atrofida majburiy xizmat bilan ishlatiladigan zavodlarninki borligini bildik. Az bo'lgandimi 31 dak qayta tarbiyalash 31 qayta tarbiyalash o'rnidagi satelit yoki sun'iy amra rasmlari orqali u yerdagi nurg'un uchurlarga erishdik. Buni ham guvohchilar bizga, shohidlar bizga isbotlab berdi. Ham undan boshqa o'zgartirilgan doktorxona ham qatorliq nurg'unlagan yani shunday o'rinlarninki databasini qabul qildik. Ham Urumchining yendiki bir doktorxonada yana odamlarninki ichki organlarini oladigan bir doktorxonaniki o'rnini bildik. Biz Radio Free Asiya Erkin Asiyadagi masalan muxbirlarninki ziyoratlariniga agish orqali erishgan 56 qayta tarbiyalash o'rni bo'lsa, ularga yaqin yerda haliqi turmi bor, yana rast turmi borda, hamda bu qayta tarbiyalash o'rni bilan turumlar o'rtasida tiz qolaylik holda almashtirish qilish bo'ladigan bir mumkinchiliklarni yaratgan. Ondan başqa 147 yeni turmalar 2017 yıldan 2020 yılgacha qayta silingan. Yani sebepler ba'zileri konrab ketgan yoki yangi silingan. 217 qayta tarbiyalash o'rni 2019 yıldan boshlab boshqa o'rnini o'zgartgan. Bu o'zgartishlik sabab xalqaroninki naytal qattiq besimi sabablik bo'lgan. Rahmat sizlarga. Bu meninki sizlarga berdigan reportimninki oxiri. Meninki tunji savolim mushu sen o'ttirib qo'ygan mushu uchurlardagi hamma mush kamplar hamma Xinjiangdami degan deb. Sizlar concentration camp, eradication camp, labor camp, yoki prison degan mushu har xil turma qayta tarbiyalash o'rinlarininki bir-biridan qanday farqlanadiganligini yana bir ko'rsatib qo'ygan bo'lsangiz bizga bo'ldi. Men keyinga qaytay. Biz bu 4 xil o'xshamagan turma şekillerini biz ularninki
mikrofonga yaqinroq kelgan bo'lsangiz anglayolmayapmiz. Mushu 4 xil o'xshamagan turmush shaklini ularningki selinishning o'xshamasligi, ham o'rinlari, ularning cho'ng kichikligi qatarlıqlarda hem şunu bilan birge sun'iy kamera orqali olgan fotolar orqali yani jinoyatchilarning kelgan kiyimlariga qarab turib buni tushunalamiz, bilalamiz. Masalanga qayta tarbiyalash binolari, qayta tarbiyalash o'rinlarininki masalanga bu munalari, yani Qarovulxona munalarininki shakli başqalarninki, masalan, turmalarninkiga, masalanga o'xshash emas. Buninkidagi normalda bu bexatarlik qurilmalarida diki o'xshamasliklar ham bu turmalarninki amaliyotda aninkidek 4 chas olmaydi, ammo o jumlaq shaklda bo'ladi. Mesela lawga deymiz, emgek bilan tarbiyalash turmalari bo'lsa, bularda ham 4 chas 4 qirliq, 4 chas deymizmi? 4 chas ham jumlaq shakllik Qarovulxonlar bor, munarlari erishklisi aralash qilingan 2019 yıldan başlap bu qayta tarbiyalash o'rinlarini qayta selishga başladı. Hem bu yeni selingan qayta tarbiyalash o'rnini o'ngay bilaligini bo'ladi. Yani şu har xil yo'llar bilan mush yeni selinganlarninki ammo keyingi vaqtlarda turmuga o'xshaydigan nurg'un shakllari yo'q qilib o'tildi. Ammo konlari asosan hammasida shu burunqi shakli bor. Bizningki bundanga o'zgartish bo'lishi Xitoylar, ya'ni Xitoy hukumat qonuniy tarafdan qabul qilingan bir xil o'rin ishkanligini isbotlashni asos qilgan bo'lish mumkin, ko'ngil qo'ygan bo'lgan bo'lish mumkin deb qaraymiz. 1994-yili Xitoylarga nayt kuchlik bir besin ostida özününki aşı turma yoki boshqa o'rinlarninki, shunday odam tutib turadigan o'rinlarninki bek nimaga uchraganligi uchun tanqidga nurg'un o'zgartishlarni qilgan ekan. Aşı turmalarninki sun'iy kamera rasmlari orqali ko'rib tonib olish mumkinchilikni men yuqorida degandek alaydiliklarga asosan yana biz tonib olamiz. Yana masalan taxminan 40 tak biz ko'rgan shu tutib turish o'rinlaridagi jinoyatchilarninki sariq, yeshil deganga o'xshash kelgan kiyimlarninki rasmlar orqali his qilaldik. Mening bu e'tiqodlarim sizninki savolingizga javob bo'la olgan bo'lishini umid qilaman. Rahmat sizga. Men ikkinchi savolim, siz yana mush qayta tarbiyalash o'rnida yani 1 milyon 400 mingdek her xil o'xshamagan turmush shakllardagi odamlarni tutib turish mumkinchilikleri yoki lavgay yoki shu qayta deymiz emgak bilan tarbiyalash odam qabul qilg'ini bo'ldiganliklari qanchalik odam qabul qilg'ini bo'ldiganliklari to'g'risilik nomeri shundaqmi yoki buningga hozir turayotgan odamlarning sonimi? Yo'q, to'g'ri, bu qanchalik odam turish mumkinchiligini so'lig'ini bo'ldiganligining soni, ammo bizga hozircha zodi qanchalik odamninki borligini aniq emas, ammo bizningki hisobotimiz bo'yicha bo'lgan vaqtida bularninki mushu turmalarga ham qayta tarbiyalash o'rinlariga mushu bizningki statistikamizdagi taxminiy odamlar qabul qilamiz, so'lig'ini bo'ldi deb qaraymiz. Rahmat sizga mening savollarimga berganingizga. Ehtimol meningki boshqa xizmatlarimizdan savol so'rash mumkin. Ko'p rahmat sizga.
Nayt inchki bergen uçurlarınız için siz köp rahmet. Sizge bir qancha savolim bor. Sizning tadqiqot yo'llaringiz, usullaringizga bir qancha savolim bor. Yani siz mümkün kadar bizga qanday tushuntirishni xohlasangiz shunday tushuntirsangiz bo'ladi. Yuqorida so'raganga o'xshash, ya'ni masalan qanchalik odamni sulug'ini buldiganligi to'g'risida bergan sonliq ma'lumotlaringizga asoslangan vaqtida siz shu o'rinninki cho'ngligi, ya'ni shu hajmining cho'ngligi asosida mushunchalik odamlarni qabul qilib sulug'ini buldi deb qardinglar. Hamda qaragan, lekin bugungi kunda ashuncha shu sondagi odamlar bu turmada bormi, yo'qmi? Buni qanday biz bu tadqiqotimizni bir yil burun sun'iy amrodan qabul qilgan nurg'un rasmlar orqali tadqiqotimizni boshlagan edik. Masalan 200 dan oshiq sun'iy amro rasmlardan biz tadqiqotni boshlagan edik, ammo bizda birlam shunday satelit yoki sun'iy amro rasmlarini tadqiq qilgan alayda xizmatchimiz bo'lganligi uchun bek jiq tadqiq qilishga yetish bo'lmadik. Ammo shunday bo'lsa-mu 2017-yildan boshlab tadqiqot qilishga boshlagandan boshlab bu qayta tarbiyalash o'rinlarininki nihoyatda tez ko'payayotganligi satelit rasmlari orqali ko'rgan bo'ldi. Masalan, undan boshqa majburiy ishlab chiqarish yoki majburiy tarbiyalash o'rinlarininki, shu qayta tarbiyalash o'rinlarininki yeniga selinayotganliklarida shularga yoki yaqin o'ringa nurg'un yoki bu qurilayotganligini ko'rdim. Undan boshqa cho'ng shaharlarninki atrofigami, cho'ng shaharlardagi zavodlarning atrofiga qilgan. Men savolingizga yaxshi javob bera olgan bo'lgan bo'lishim mumkin. Rahmat. Siz buni qanday qaror berdigan, bu o'rinlarning qandaqligi to'g'risida berdigan qarorlaringiz haqida yana bir tushuntirish bergan bo'lsangiz. Masalan, biz sosyal medyalardan erishgan nurg'un bir guvohliklar yoki boshqa rasm har xil nimalar bo'lgan bo'lsa, biz buni oldidan qabul qilib, buni biz rasmiy shu ish ras yuz bergan deb qabul qilmaymiz. Ammo biz mush asosda shuningga munosabatlik odamlarni intervyu qilish orqali, shular bilan suhbat o'tkazish orqali hem shularninki shaxsiy ko'rinishi, qachon shu yoqdan qaytib shu vatandan qaytib chiqqan va yoki bo'lmasa o'zining oilasi yoki tanishlari bilan oxirgi qatim qachon munosabat o'rnatib baqqanligi, undan keyin mush turmada turgan bergan guvohligidagi odamlarninki yana qanchalik munosabat, qanday munosabati borligi haqidagi uchurlarga asoslanamiz. Undan boshqa yana mesela Radio Free Asia'nınki yoki Erkin Asya Radiosu'nunki telefon orqali o'tkazgan nurg'un suhbatlari asosidami biz yana nurg'un isbotlarni isbotlab chiqamiz. Verified is a little bit different. It means that the victim can usually if they can provide a documentary evidence. Agar biz qabul qilgan shu uchurlarga shu guvohlik beruvchilar yalaqi to'liq isbot bera olsa, shuningki to'liq masalanga turmudi ekanligi haqidagi isbotlar yoki bo'lmasa saqchixonalardan berilgan palan turmuga yoki qayta tarbiyalash o'rinda yoki palan yerda degan shunday uchurlarni qabul qilib laga asosan ya'ni biz buni redlab chiqamiz, ham shuni muqimlashtiramiz. Undan boshqa o'xshamagan davlatlardagi Xitoy konsulxonalaridan chiqarilgan ba'zi guvohlik hujjatlardanmi
yoki berilgan uchurlardimi uningda egirsalar masalan Gulbahor Jalolovaningki Qozog'istondagi tuqqanlari Xitoy Aşurayındaki yoki Qozog'istondagi Xitoy konsuli tarafidan qabul qilgan masalanga hujjatlar bor. Uning oilasidagilar nima sababdan onasiniki yoki tuqqanlarniki turmuga elinganligi haqida berilgan isbotlar bor. Masalan, shunga o'xshash undan boshqa Birlashgan Davlatlar Tashkilotininki majburiy yo'qolib ketilgan larni qo'g'dash guruhlari orqali erishgan uçurlarımız ularninki yani internetda uçuq müşundaq uçurlar bor. Şu yerden qabul qilamiz, yani foydalanamiz. Masalan, ailesi yo'qolib ketgan ailesiga berilgan uçurlardan şu yerden ko'rib hem bizga tizimlatganlarnikini hem şu Birleşken Devletler Teşkilatı'nınki yo'qolib ketganlarni tizimlash o'rniga bizningki tizimlagan uçurlarimizni yo'llab beramiz. Hem ularninki database uchun doim hem keyingi ahvollari ustidimi doimlik nimasini berib turib uçurni doim update yoki yangilab turamiz. Çünkü bu ahvollar nəhayət tez o'zgarib turdi. Şuna siz bu nəhayət hər daim shundaq update qilib turish, o'zaro uçur almashtirib turish bek muhim. Rahmat sizga, bu qilganinglar nəhayət to'g'ri bo'libdi. Ilash o'rinlari, turmalari yoki Larda şu şəhərlərə yaxın bo'lgan, şəhər sirtidagi ma'lum bir yerlarda bo'lgan bo'ladi. Şu sun'iy imrodan foydalangan resim yoki Google yer shariga, Google Earth degan şu xaritlar orqali biz shu o'rinlarni muqimlashtiramiz. Undan boshqa yana şu biz topgan şu o'rinlarni biz egillagan har xil medialardagi ko'rinishlar orqali selishtirish orqali ham shuningki o'rnininki o'rniga va shakliga nim beralaymiz, mumkin deymiz, qaror beralaymiz. Undan boshqa shu har o'xshamagan qayta tarbiyalash o'rinlari va emgak bilan tarbiyalash o'rinlari degandek o'xshamagan turmalarninki shakllarda bexatarlik qurilmalarda o'xshamasliklar bor. Ham shularga asosan qilamiz, ammo keyingi vaqtlarda biraz da ters oldu meselenge o'rinlarni bilish, chunki bular o'zgartishga boshladi shakllarni deydi, qayta tarbiyalash o'rinlariniki. Siz bizga shuningki shu satellitdan tatqiq resimlarni bir ko'rsatib bera olasizmi? Bo'ldi, masalan, ma'ni misol qilib ko'rsataylik. Buni biz ko'ralaymiz. Bu bir taqqa yaqin bir o'rinda ham bo'lganligi uchun bundan boshqa qandaq bir shahar o'rni ekanligini aniq ko'rolmaymiz. Ammo biz bu yerda ko'ralaydiganimiz qorovulxona ba masalanga buni biz normal yer yuzida tortilgan resim bilan satellitdagi resimni qizil to'chasining ichiga qo'ygan yuqoridan ko'ringan shaklni selishtirish orqali o'rnininki qayerligini bilalaymiz. Masalanga bu bir Urumchi ekanligini fuqalaymiz, chunki buni yenidagi masalan masariq bilan ko'rsatgan bir binolarning o'rnini selishtirishlar orqali erishimiz. Bu shu Urumchiga joylashgan Xunyan zavodiga yaqin bir o'rinligini ham shu zavod ekanligini biz muqimlashtira olamiz. Men shu yer yuzi bilan satellitdan tatqiq resimni o'zaro qandaq selishtirib topadiganliklarini bilmoqchi edim.
Rahmat sizga, yetarli tushuncha berdingiz. Siz yana birisi agar siz bilsangiz albatta, masalanga shu turmalarninki yoki bo'lmasa qaytarbelash o'rinlarininki hajmining cho'ng kichikligiga asosan uning ichiga odam so'laydiganliklari haqida so'zlab o'tgan bo'ldik. Siz bizga qancha vaqtda bir qatam buning ichidagi odamlarninki o'zgarib turadiganligini deb beramiz. Albatta siz bu haqda bilgan bo'lsangiz. Bu haqda biz burun shu kamplarda yetib chiqqan larni intervyu qilish orqali yoki shularni qilgan shular bilan o'tkazilgan suhbatlar orqali ularninki appagan o'rni masalanga ular bizni oldi bilan mashinalar mandaq bir o'ringa appagan chunki u yana ularning qayaligini uqmaydi o'zlarimi chunki ularninki beshiga bir xil qor xalta kiydirib apmanganligi uchun ular uning nimaligini naligini aniq bilanmaydi. Şunlaşqa bizgimi ularninki bergan uchur orqali bilishimiz sal tas bo'lgan. Ama ular her halda taraflarını yoki mümkün palaniyada buluş mümkün degende kuchurlarni berganligi uchun yoki bo'lmasa o'zining o'tgan yo'llariniki qandaqlik masalanga dastlab tutib olib qolgan o'rni bilan qayta tarbiyalash o'rinlariga olib borish o'rnininki qisqa jiroqligi bergan uchurlarga asosan biz to'plagan materiallar bilan selishtirish bilan uning erishimiz undan boshqa bu o'rinlarninki masalanga ko'p hollarda diqqat qiladigan bo'lsak cho'ng ishlab chiqarish zavodlariga yaqin o'rinlarda bo'lgan bo'ladi. Bu bundaq bo'lishdagi sabab chunki bu turma bilan zavodlar o'rtasida odamlarni yo'tkashga qulay bo'lish uchun shunday bo'lgan. No, the detention period varies accordingly. So, based on what we know, some detainees are kept in these camps for at least 3 months, or in the bizningki bilishimizcha ba'zi tutib turildiganlar yoki mushu qayta tarbiyalash markazidagilar 3 oydan 10 necha oylargacha bo'lgan o'xshamagan davrlik. Men boshqa bir narsa demoqchi edim, to'xtab tursangiz. Meni demoqchi o'g'lim masalanga meni deganim u emasdi. Meni deganim mushu kamplarda ishlaydigan saqchilar, oshpazlar va shuningga o'xshashlarningki ularningmi doim shu nimada kampda yetib qopamdi yoki boshqa yerdan o'ylar ketib kelib turamdi deganni so'ramoqchi edim dedi. Men Qalbinur Sidiqni bo'lgan intervyusim orqali, suhbatim orqali Qalbinur xonimningki menga deb berishiga asoslangan vaqtida bu xonim qaytib ketish uyga qaytib ketish mumkinchiligini bergan, ammo yana ham ba'zi bir vaqtlarni shu chunki u shu yerda xizmatda bo'lgan. But this does not apply to the detainees in this camp, only the workers. Yani aşağı işleydiganlar qaytib ketish mumkinchiligi bor yana uyga demakchi. Rahmat sizga. Did you have discussions about alternative explanations that might account for these facilities? So did you think what else might be going on here? What else might these buildings be? Yani siz şu sualni qaytib so'ragan bo'lsangiz, as these images became available to you as a team, mushu sizlar to'plagan uchurlar yoki mushu resimlarni
discussion amongst yourselves alternative explanations. Qandaq tushundirish mumkinchiligi, qandaq ularni siz tushundirganliginglarni yoki mushu o'rinlarninki o'zi nima o'rin ekanligini muqimlashtirishda sizlar xizmatdoshlar yoki mushuning ustida birga ishlayotganlar doim mushuninki suhbatini olib boramsizlar. Albatta biz buni bir qancha xil yo'l bilan shu to'plagan rasmlarninki o'rnining nadiligini her xil yo'llardan masalan birlikda suhbat deymiz, tadqiqotlarni olib boramiz. Masalan, men yuqorida aytib o'tib ketgandek, ba'zilarini Xitoylarninki, Jungo hukumatininki xaritlardan, ba'zilarini boshqa yo'llar bilan, albatta men buni deb o'tgan, masalan, Xitoylarninki, Jungoninki xaritlarda bu o'rinlarninki ismlari garchi turma yoki qayta tarbiyalash o'rni deb qilmagan bo'lsa-mu, bu ya'ni masalan cho'nglar tarbiyalash o'rni yoki boshqa bir narsa degandek ismlar bilan qo'ydi. Biz shu orqali buning o'rinlarini topib chiqamiz. Masalan, undan boshqa biz o'zaro buni tadqiqot vaqtimizda uningki turmalarninki ko'rinishi, sirtdan masalan qurilmasining ko'rinishi deganlar asosida qatorliqlar orqali qarorimizni olamiz herhalde. Rahmat. Mening boshqa xizmatdoshlarimning savol bo'lishi mumkin. Rahmat sizga. Bek inchki tayyorlagan bu xabaringiz uchun, dokladingiz uchun sizga nihoyat ko'p rahmat. Siz baytab o'tib ketgan bir masala ustida sizdan so'ramoqchi. Masalanga siz hejmini aşağı qaysi kamplarniki hejmini hisobot qilgan vaqtinglarda cho'ng kichiklik deymiz, cho'ng kichikligini yoki hejmini qilgan vaqting sig'imchanligini masalanga bir kameraga qancha odam turdiganligi masalanga sening hisoboting bo'yicha bo'lgan vaqtida masalanga 2 milyonlar atrofı degan bo'lsak, ehtimol u yerda biz sizlar qilgan hisobotdan jiqroq 4 million odam yetib qilish mumkinchiligi bo'lamdi. Do'st, biz shu bizningki to'plagan uchurimizni qaytib ketib yana qaytib ko'rib boqayli. Masalan, men bu yerni qaytib tushuntirib boqayim bizningki ya'ni qandaq hisobot qilganligimizni. Are you referring to the first one or the second method, the estimation on bizningki birinchi based on detention cell size? Qaysi hisoblash metodologiyamizni demoqchisiz degancha, ikkisidan qaysi emas, meni demoqchi o'g'lim ba'zi nimalari masalanga qayta tarbiyalash o'rinlari mening bilishimcha u nihoyatda ko'p odamlar bor. Sizlarninkida sal hisobot oz bo'lib qoldimi, qandoq? Biz shundoq bo'lishi mumkin. Biz buni hisoblab chiqishda BBC'ninki videosi orqali ishlagan xabarninki videosi va shularninki bergan uchuri asosida shu uyninki cho'ng kichikligi ham bir uyga 8 dan 9 gacha karvat qo'yilganligi uçurunu bergen ma'lumotini. Ondan başqa biz egallagan uçurlarimiz yani burun aş kampda yetib chiqqanlarning bergan uçuriga asoslangan vaqtida ba'zilarininki 20-30 hatta 40 tak odamlarninki turganligi haqida uçur berdi. Masalan, Gulbahor Jalolovaninki bergan sifatida 40 odam borligini degan, ammo biz bu nomerni qabul ishlatmay, masalan, taqribiy o'tturdagi taxminiy bir nomer orqali nima orqali biz hisobotni qilib chiqdik. Shunglashqa bu bir Gulbahor xonimninki guvohligi asosan bo'lgan vaqtida bu nomer taxminan 5 million bo'lib ketadi.
note that we have sort of generalized this. Biz buni hisoblab chiqarishda har qaysi yig'ilish kamplari yoki bo'lmasa qayta tarbiyalash kamplarining alaydiliklarga asosan hisobot mumkinchilik hisobotini chiqargan. Ya'ni shu har qaysi men gapingizni to'xtatib qo'ygan bo'ldim. You said some were new camps. Siz yangi bir kamplar silindi deb ma'lumot berdingiz. Siz yangi silingan kamplarningki ko'nlarlar qanday farqi borligi haqida uchurlaringiz bormi? Uning ichki qurilmasida qanday o'xshamasliklar bor? Men resim orqali bizda buningdan az to'la bilalaymiz. Masalan, men sizlarga bir ko'rsatay. Bu satelitdan qabul qilgan bir resim. Bu resimni bizda sal cho'ngaytib qaraydigan bo'lsak, buning o'ttirisida bir kardor balig'ini ikki tarafida uy balig'ini, kamerlarning balig'ini hisobotini chiqara olamiz. Masalan, har bir qavatdagi nomerlari mushu men sizga berib atgan uchurlarga o'xshash. Shuning asosida biz o'zimizningki taxminimizni beralamiz. Mushunda 128 kamera bo'lishi mumkin albatta. Buning atrofida boshqa yana jazolash uylari yoki bo'lmasa boshqa sabablar uchun ishlatiladigan uylarmi bo'lish kerak albatta bu binoning ichida. You mentioned about possible hospitals and possible camps where they might be using the camps for organ harvesting. Masalan, yana bir uchur berdingiz. Ba'zi doktorxonalar ehtimol odam badallariniki organlarini qabul oladi degan bir uchurni qilgan bo'ldingiz. Shunga bekrak inchiklab uchur bera olamsiz? Biz gumonlangan masalanga bir qancha shu inson organlarini oladigan bir mumkinchilikniki bo'lgan bir uchurlarga ham tadqiqotga erishdik, ammo biz bek inchiklab sizlarga qandaq yo'l bilan qandaq oldiganligini sizlarga hozir aniq deb bermayman. Biz mushni isbotlash uchun hozir tadqiqotimizni qilib ishlayapmiz. Biz qancha vaqt ichida mushunga to'liq yetarlik siz so'ragan savolga loyiq javobga erishgan vaqtimiz sizga yetkazib beramiz. Rahmat sizga. Vaqt o'tib ketyapti. Men azroq aralashtirib qo'yapmiz. Masalanga tushunchimiz sal aniq emas. Siz bir aniqroq tushuntirib qo'ygan bo'lsangiz, masalanga ba'zi guvohlik bergichlar turma dedi, ba'zilar qayta tarbiyalash o'rni dedi, yoki bo'lmasa yig'ilish o'rni degandek aytdi. Biz sal xato tushunishni qilyapmiz. Bu turmimi? Masalan, siz degandek 4 xil turmush shaklini dedingiz. Birisi qayta tarbiyalash o'rni, yana birisi prison is a different facility and turma deganga o'xshashlar. Bularning farqlari bormi? Qandaqligini tushuntirib bergan bo'lsangiz, albatta masalan qayta tarbiyalash o'rinlarininki ichki qurilmasi ham sirtqi qurilmasida o'xshamasliklar bor. Amaliyotda oddiylik qaragan vaqtida turmalar bilan bu qayta tarbiyalash o'rinlarininki sirtqi ko'rinishidan amaliyotda bilgin bo'ladi. The other features are the same, but this does not mean that they refers to ammo sirtniki o'xshab kelishi ichki tarafining o'xshashligiga hech qanday sabab bo'lolmaydi. Sirtqi qurilmasiniki qanday ko'rinishi ichki qurilmasi bilan o'xshash emas. Siz muqimlashtirgan mushu
Ağan tədqiqlik məsələn satellitdən yoki bo'lmasa fotolar orqali yoki bo'lmasa guvochlar orqali bir o'rnini muqimlashtirish o'rlashtiribsizlar. Mush to'g'risida yana bir degan aniqlanmagan bo'lsangiz bo'ldi. Unda qo'shman shu o'ringa bir qaytib boray resimga. Yes. So we have, as I said, we are highly confident on 191 bizningki ishonch bilan deyalamiz 191 aniq biz biladigan kampning borligini aniq bilamiz. Biz bularning ichida 31 kampda satelitdan yoki Sunamradan tortilgan resim orqali biz bularningki ichidagi odamlarni, ya'ni turmadagi odamlarni ham ko'ra olamiz. Ama bularni ba'zi medialarda jurnalistlar berib ishlagan xabarlar, uchurlarda ko'rdik. Ham undan boshqa o'zining tutqanlari yoki tanishlarini yo'qlaganlarningki eg'izlari orqali bu o'rinninki rost shundaqligini isbotlab chiqdik. Bunun ichida yana ba'zi kamplar social media as well. Yani her xil yo'llar bilan biz ularningki o'rni va shakliga muqimlashtirishga qilamiz. Like Kalbin Rısidil, Ömer Bekri, Tursunay Ziyavudun and Ömer Bekri, Ömer Bekeli ve şunun o'xshash boshqa shahidlarningki bergan bizga bergan isbotlar guvohliklari orqali bilaladim. We have therefore gone through a cross-check process by that, and 18 of these facilities are cross-checked by the Chinese government's official documents, like the Karakash list. Masalan, ondan boshqa Qarqash hujjatlaridagi bergan ba'zi bir uchurlar, ham shularningki bu hujjatda ham shu turma va qayta tarbiyalash o'rinlari haqida ma'lumotlar berilgan. The last one is 112 camps that 112 kampninki camp development changes. So keyingi vaqtda mana shu qayta tarbiyalash o'rinlaridagi kamplarninki qayta silinganliklariga satellite image yoki bo'lmasa bu sun'iy amraysirimlarga agish orqali biz muqimlashtirgan, yani bu guman emas, muqimlashtirib bo'lgan kamplar. Şuna biz bergan bu uchurninki rost shundaq ekanligini ishonamiz. Mr. Sabi, we are out of time. Vaqt o'tib ketyapti. Biz bugun uzun bir kun o'tkazamiz. Menimcha yana ikkilarning savoli bo'lishi mumkin. Mumkin qadar ikkilarningki birsinglar so'rsanglar bo'lamdi. I wonder if you would prefer us to put our remaining questions in writing. Agar sizlar udul bevosita so'rash mumkinchilik bo'lmay qolsa, sizlar yezib email boshqa yo'llar orqali savol so'rsanglar bo'lamdi. Sizlarga rahmat aytaman shunday qo'yganda. Hamid apandining deganda albatta biz savolimizni yeziq orqali so'rsak bo'ldi. Sizga nayt ko'p rahmat, qilgan uchun nayt ko'p rahmat. Bugun to'liq kun mishadi bo'lasiz. Agar bugun sizga bir qancha savollar kelib qolsa, mumkin qadar bugun shunga javob bersangiz, sizga nayt ko'p rahmat aytamiz. Ba'zi savollarni siz o'zingizningki xizmatdoshingizdan so'rab bersangiz bo'ldi albatta. Nayt ko'p rahmat sizning bergan guvohligingizga bo'lgan ko'p rahmat. Tövende nayt ko'p tövende bizningki yana bir nimamiz javob bermoqchi. Sahnaga chiqmoqchi. Guvochimiz. Witness is an expert witness
is a government director at IPVM, an independent US-based research and media organization focused on surveillance technologies and businesses. And this organization has significant resources. Bu ispat belgeci, guvallık belgeci Xitaylardaki yani nazaret kıldığan kameralar ve başka yukarı teknik arkalık Uygurlar yoki Xitoydagi başka orunlarda yani nazaret kılış üskilleri üstüde tadqiqot verip kelgan mutaxassis. Onunki asaslı tadqiqotlarninki ichida Uygurlarninki yüzünü tonuş yoki bo'lmasa Uygurlarni yoki yerlik xalqlarni qandaq taniydigan yuqori texnoloji texniklarni taraqqiyoti haqida sizningki bizga bergan uchurlaringizning hammani biz o'qib chiqdik. Men sizni hozir sizga mumkin qadar qisqa bir nim berishingizni nim qilatdim. Nayt rahmat meni taklif qilganligingiz uchun. Biz shundaq bir tashkilot bo'lish sifatimiz bilan and we publish stories on unethical activities in everywhere from Colombia to California. The People's Republic of China's use of Xitoydagi mushu nazorat qilish texnikalarini biz Amerikada Kaliforniyadami turib nima tadqiqotimizni olib bordik. Bu to'g'risida bir qancha reportlarni bergan edik. Yani Xitoy shirkatlarininki mushu texnik qurilmalarni qandaq taraqqiy qildirayotganligi va Uyg'ur musulmonlari ustidan yurgizayotgan mushu nazoratchiligini kuchaytirayotganligiga agishib mengyapmiz. Xinjiangdagi slowly please. I'm trying to keep to the 10 minutes. I know it's a bit unfair, isn't it? We ask you to be short and we tell you to slow down, but if you wouldn't mind. Yeah, of course. Okay, I'll try to slow down. And then second, the surveillance analytics behind these mass surveillance systems to identify ethnic Uyghurs on the basis of their facial features. Is this how I... Okay. So this is Hikvision. It's the world's largest video surveillance manufacturer. Bu Hayaki degan cho'ng bir shu nazorat qilish texniklarini taraqqiy qildiradigan bir shirkat. Bularninki Xitoy bilan ko'p Xitoydagi cho'ng bir shirkat bilan ishbirlik olib boradi. Bularninki yuqori texnologiyasi Xitoyninki askarlari ham qo'llandi buning ichida. Bularninki Xinjiangda yaqinqi vaqtlarda nurg'un o'rinlari qurildi. Bular masalanga mushu jadvaldagi o'rinlar, mushu o'rinlarda bularninki texnik qurilmalari yoki texniklari shu ishlatildi. Masalanga Pichandagi bir misolni ko'rsatib beramiz. Bu yerda masjidlarga, maktablarga nazorat qilish kameralarini o'rnashtirib mangdi. Ham undan boshqa Uyg'urlarni qarshi tarbiyalash o'rinlaridagi mushu kameralari o'rnashtirdi. Undan boshqa Moyi naisiga o'rnashtirgan kameralar haqida, ham mush texnik qurilmalar haqida ularniki bizda uchurlarimiz bor. Ham undan boshqa mushu sifatga qarab odamlarningki chiroyi qarab turib kimligini tonish texnikalarini o'rnashtirdi. Bularni masalan masjidlarda yoki boshqa yerlarda bo'lsin, boshqalarningki kimligini tepish uchun ishlatdi. Hem buni undan boshqa qandaq bir maqsadlar uchun ishlatayotganligini ham biz agishib mengyapmiz. As shown in both Henry's and Hikvision's own financial filings. The Pichon County project. Masalanga Pichan nahisida 2040-yilgacha, Moyida 2035-yilgacha bo'lgan aralıqda shu o'ziniki texnik qurilmalarni qanday o'rnashtirish qildi, qanday qilib bordiganligi haqida uchurlarni oldik. Yana aldirmayroq gap qilsang, bek tizga qilib ketding.
biz sening yozganingni ko'rgan, ma ko'rayotgan odamlar bor, sen shu ko'rayotgan odamlar tushunarligidek aldirmay gap qilsang. Dallas operations span more than 180 countries. Bu Dallas operation degan bularning texnology tadqiqot o'rnininki nayt ko'p davlatlarda ishlab chiqarish nima deymiz, bu texniklari ishlatiladi. Undan boshqa Şinjan'da hammadan ko'p, buning ichida 685 million dollar faqat Yerkan shahri Yerkan nayisidan ishlatilgan pul shu yerga mushu texnik qurilmalarni o'rnashtirishda bu bir xil saqchi shaxs davlati qurishdiki nayt yuqori bir mablag' bundaq hisobot bo'yicha qilgan vaqtida shu naydiki nupusga sundosak har bir odamni tekshirish uchun ketgan puli 807 Amerika dollaridan to'g'ri keldi. Har bir odam beshiga ashundaq mablag' silib bularni kontrol qilib elayotdi. Yana birisi chemo qarqash bilan chachan bilamda chachanki masalanga wireless yalındayız. Simsiz internet yollarını o'rlashtirish qatorliq narsalarga ishlatgan yoki telefonlarga ishlatgan texnik qurilmalarni ishlatyapti. Ham shu yoqniki internet sistemalarga ishlatdi. Ularningki yuqori texnologiyasini, undan boshqa Xitoylar bu Şinjan'ga o'rlashtirgan shu yuqori texnikalik nazorat qilish uskunalarini Şinjan'ga ko'plab o'rlashtirdi. Bu ko'proq vaqtlarda o'xshamagan millatlarni taniydigan yuqori texnikalik uskunlarni qo'llandi. Masalanga bu odamning bo'pmi Uyg'urmi Uyg'ur emasligini ko'rib to'nalaydigan bir xil yuqori texnika. Undan boshqa shu machine learning degan kompyuter sistemi kuchli tadqiqot nimalari orqali odamlarning ovozini va nurg'un narsalarni tanimoqchi. Undan boshqa davo shirkatininki aqlli shahar qurish plani mengayotdi Şinjan'da. Bu aqlli shaharlarda Uyg'urlarni qandoq taniydigan, Uyg'urlarning ish faoliyatlarini kontrol qiladigan hem saqchiga Uyg'urlar to'g'risida warning beradigan, nima deymiz, ogohlantirish beradigan shundaq alayda yuqori texnikalik uskunlarni qo'llanib kelyapti, o'rlashtiryapti. Masalanga bu shu davo ya'ni shu dava degan shirkatning bergan uchurlaridan ko'ra nayt ko'p yerlarda qandaq taniydiganligi haqida alayda nimalar bor, uchurlar bor. Ondan boshqa Alibabaninki bir uchurdiki bir nimada bir dokumentdan ko'rishcha, menda qarasak, masalanga bu odamninki kimligini tonigan, masalanga qarasanglar, osti qizil siziqliq bu Uyg'ur deb tonalagan bu uskuna. O avtomatik holda bu uskunani tonigandan keyin yo'llaydigan uchurda uning Uyg'ur ekanligini ko'rsatadi. Masalanga Huawei'ninki bir uchurida Uyg'urlarninki yüz ko'rinishi orqali uning kimligini taniydigan bir texnikni qo'llangan. Buningda saqchiga uchur berdi ekan. Uyg'urlarninki chiroy asosida Huawei yana buning ichida nayt ko'p patent huquqini talab qilgan Huawei, uningki tadqiq patent iltimosida bu uskunlarninki Uyg'ur yoki Xanzu ekanligini chiroyi orqali tunib olaydiganligi haqidagi patent huquqini talab qilgan. Undan boshqa mushu ko'rsatgan shirkatlar, sizlar ko'rayotgan shirkatlar shuningga o'xshash Uyg'urlarni taniydigan yoki asal boshqa millatlarni taniydigan shundaq uskunlarni ishlab chiqaryapti. Yuqori sifatlik deymiz, yuqori texnikalik nimalarni
and Tiandi, another large surveillance manufacturer. Ondan başqa Xitoydagi bir qancha cho'ng shirkatlar bor, maxsus mushu yuqori texnikalik uskunalar ishlab chiqarilgan. Bopmi Huawei hozir Uyg'urlar to'g'risida nayt ko'p tajribalarni olib bordi. Uyg'urlarning ovozi yoki suhbatlari orqali to'g'nashadigan. Uyg'urlarningki yuz orqali ularning kimligini taniydiganligini 10 minglagan Uyg'urlarningki yüzlerini tanış orqali tajribadan o'tdi ham shundaq qilib Ondan başqa Xitoydagi butun saqchi organlari va qonun organlari mushu uskunlardan foydalanib Uyg'urlarningki kimligini doim agishib tura oladi. Masalanga bu adamlarninki yüz orqali tanıydigan mushu yuqori texnika uskunlari masalanga bu Uyg'ur yoki bu Uyg'ur emas degan xat orqali signal berib turadi. Yani mushu yuqori texnika o'xshamagan millatlarninki sifati chiroyi asosan bularninki er ayollik, yeshi yoki saqal qo'ydim qo'ymadim deganga o'xshash nurg'un taraflarni muloyiza qilish orqali uninki Uyg'ur emasligini ko'rsatib beradi. Yani muhimi shu Huawei'ninki ishlab chiqargan nimalari uskunlari Uyg'urlarni tanishda nayt ko'p qo'llanildi, asosli qo'llanildi. Masalan, buni ichki o'liklarda qo'llanilgan o'rinlar, masalan, Uyg'urlarning chiroyini 2019 yıldan başlap bizden tədqiqatımızdan görə muşu şəhərlərdə bu toğrusida muşu Uyg'urlarning chiroyini tanıydigan uskunlar qo'llanildi. Tövəndəki resimdə biz BBC'ninki bir dokumentdan olgan bir uçur. Buningda masalanga biz taxi isbotlab bo'lmagan bir shirkat, Xitoydagi bir shirkatning ishlab chiqargan yangi texnikasida Uyg'urlarningki chiroyini tanıydigan bu bir texnik ekan. Buni shu nima orqali Uyg'urlarning chiroyi orqali chiroyini ko'rsalam bu tonalaydigan uskun ekan. Bu kamera yana analiz qila oladigan aqlli kamera ekan. Bu hem başqa bexatarlik qo'g'dash o'rinlarga ham o'zi Uyg'urlarningki yuz chiroyi yoki ularningki hayajonlanish ifoda deymiz, chiroyining ifodalash shakliga asosan ularningki hissiyotini ham muloyiza qilib chiqa oladi ekan. We can nonetheless continue to expect face recognition based systems to play a key role. Bu ishlab chiqarayotgan shu texniklar Xitoylarningki Uyg'urlarni kontrol qilish siyosati ustida nayt ko'p yordamlarni qilyotdi. Men sizlarga qisqa bir vaqt ichida mumkin qadar ko'p narsani tushuntirishni maqsad qildim. Nayt ko'p rahmat sizlarga. Rahmat sizga. Bizningki bir qancha savollarimiz bor. Men savollarimni birinchi savolimni shu Uyg'urlarningki yuzini tanıydigan texnika haqida so'ramoqchi. Siz bundaq bir nimani texnikni ishlab chiqish uchun nayt ko'p tajribalarni qo'llanish tecrübelerden ötken bo'lishi kerakligini aytib o'tdingiz. Shundaqmi? Ha, shundaq. Mening ikki savolim bor. Masalanga bir qancha o'lchamlik usullar orqali Uyg'urlarni tanib oladigan bir mumkinchilikni tajribadan o'tkazib uskunlarni yaratganligini aytdingiz. Mushuni sal inchiklab tushib bergan bo'lsangiz, sizcha nima uchun mushu uskunni ishlab chiqadi?
video tədqiqatı videolar arqılıq tonuyduğan məlum bir nəslərin ki, nemiligin tonub çıxıdığan bir texnik köp Xitayda işləb çıxırılayotqanlığını Beijing'nin ki buyruğu boyunca buluş gerek çünkü bunun da umumen bu bütün xalq üçün bütün xalqın tanıydigan oxşamagan insanların tanıydigan kamera mümkünçilik bo'lgan bo'ldi ammo maxsus bir millatninki alaydiligiga asosan shu millatni tonish uchun işletildiğen bundaq kameralarni Beijing'ninki yoki Xitoyninki bosh markazininki buyruqsiz qilishga bo'lmaydi. Biz buni Xitoyninki bu şirketler bilan markaziy hukumat o'rtasida qandaq bir munosabat bilan buni o'rlashtirganligi bizda ularda birinchi qo'l material yo'q. Afsus, men unga birim deb bermayman. Albatta work you would expect in building this technology. You would have people sort of manually going through images, maybe drawing boxes around faces, setting up a database so that a machine learning process can then learn from that database. Yani buniki işlep çıkarış jarayonlari naytda qatlam, yani ovozi, chiroyi, yani har xil realni ko'p tadqiqotlar, tajribalar orqali buni ishlab chiqarish mumkinchiligi bo'lgan bo'ldi. Xitoy hukumati nima uchun bu texnikni, yani Uyg'urlarni tanıydigan bu texnikni ishlab chiqarganligini Xitoy bizga uni tushunchini bizga emas, yana bu tushunchini bermadi deycha bir yerga. Shunlashqa uni men aniq bir narsa deb bermayman. Nima uchun faqatlam Uyg'urlarni tanıydi bu? Deganni yana bir tarafdan aytgan vaqtimizda texnik bu bir ma'lum bir maqsadlik sabablar bilan yoki nazorat qilish ehtiyoji bilan ishlab chiqarilgan bo'lishi mumkin. Masalanga ma'lum bir binoga kirish yoki ma'lum bir harakatlarda bo'layotganligini kontrol qilish uchun ishlab chiqqan bir qurilma bo'lgan bo'lishi kerak. Uyg'urlarni tonish uchun ishlab chiqarilgan bu texnikninki alaydiligi masalan boshqa shu texniklik usullar bilan o'xshash amaliyotda, ammo bu nima uchun bu governmental departments or parts of the state would have, for instance, issued standards requesting specifically Uyghur detection or siz bizga Xitoydagi qaysi idoraninki, qaysi o'rinninki mushu Uyg'urlarni tonish uchun ishlatadigan mushundaq texnikni taraqqiy qildirishni talab qilganligini deb bera olamsiz? Albatta bilaman buni. Jungo bexatarlik idorasi tarafidan qabul qilingan bir projekt. Bu davlatlik tarafdan elingan bir qaror. Bu qarorda yani etnik guruhlarni, o'xshamagan guruhlarni tonuydigan bundaq texnikni ishlab chiqarish qarori elingan. Onundan başqa yerlik bexatarlik idoralari bupmu Uyg'urlarni tonuydigan shundaq bir uskunninki bo'lishini talab qilgan. How the technology works, so especially the Uyghur face recognition and including the real-time Uyghur warnings that you mentioned. Masalan, siz yani canlı qalda Uyg'urlardan uçur berdigan yoki Uyg'urlardan tunib oladigan mushundaq bir uskunning borlig'ini aytib o'tdingiz. Bu bir ko'p kamsitish xarakterlik bir xil sistema, yani bu Uyg'ur bo'lganligi uchun Uyg'ur degan bir signalni berishning o'zi bu bir kamsitish xarakterlik. Albatta bu bir ya'ni jonli holda soqchilarga bu odamninki
jinoyat o'tkazgan o'tkazmanligiga emas, uning faqat Uyg'ur bo'lganligi uchun ham shu uchur berdi, shundaqmi? Shundaq. Mushu jalliq Uyg'urlarningki Uyg'urlar to'g'risida uchur berdigan mush texnikani qo'llangan shaharlar amaliyotda aqlliq shaharlar qurilyapti hozir. Shu aqlliq shaharlarni qurish projesiniki bir qismi bu jalliq uchur yollaydigan texnika bo'lganligi uchun avtomatik har doim shunday uchurni munosabatli o'rinlarga yetkazib berib turdi. Masalan, ko'chada bir Uyg'ur ketayotgan bo'lgan bo'lsa, bu Uyg'urni tunib olaydi. Uning nima ish qilgan qilmaganligi muhim emas. Buning Uyg'urligini bilgandan keyin uning nima ish qildiganligiga agishib mangadi. Chunki hamma yerda shundaq kameralar texnikli bo'lganligi uchun bu Uyg'urga agishib manglaydi, uning qilayotgan ishining hammani nazorat qila oladi. Naytdi, ko'p rahmat. Men qisqa bir savol so'rab olgandan keyin men boshqa xizmatdoshlarimga o'tkazib beraman, ular sizlardan so'rasin. Masalan, tunigan biz bir nimada naytdi, butun Shinjongni biz uchuq bir turma deb tasvirladik. Masalanga bu bir üstü uchuq turma deb tasvirladik Shinjongni. Buni chunki nazorat ostidagi bir rayon bo'lganligi uchun sen buning deb qanday qaraysan? Mushu bütün Şinjan'a müştaq deb nom berish to'g'risiga sen qanday qaraysan? IPPM products in many regions, many of which are sold to governments and to prison systems. There is no system available to most of the world except China that is as advanced and intrusive. Dünyada Xitoydan boshqa hech qanday bir rayonda, davlatda bundaq Jungodagidek, shu Shinjongda yurgizayotgandek bir sistema hech qanday bir yer yo'q. Mayli Amerikada bo'lsin, Angliyada bo'lsin, bularda bundaq nazorat sistemasi bor, ammo Shinjongnikiga o'xshamaydi. Shinjongni biz ras shundaq uchuq turum desak bo'ladi deb qarayman albatta. Not just for surveillance or monitoring or control, but will be taken even further. In your report, you refer, for instance, to siz bergan uçurunuzda kendi yoki bir qancha bir shirkatlarningki Tiger Chair essentially. Yeah. Could you speak a little bit about what Tiger Chair that could be and yolvas o'rindiq haqida bir bu bir texnik ekanligi haqida tushuntirib angladik. Siz bu ish to'g'risida bir tushuncha bera olamsiz? Bu yolvas o'rindiq degan bu qanday taraqqiyotlarga, ya'ni keyin qanday taraqqiy qilish mumkin? Specifically to evaluate Uyghurs. Bu yalğız buni yalğız Uyg'urlar emas, boshqalarga qo'llanishi mumkin. Ammo bu Shinjongda ko'plab ishlab chiqarilayotgan bir xil o'rindiq. Bu bir xil bu texnik, buni ko'p asosan shu Shinjongda ko'p qo'llanyapti. O'tganki bir qancha yillarda buningki ishlab chiqarilgan nimasiga bizning analizimizga asoslangan vaqtida buningki nemish qandaq darajada odamni qiynash texnikalarininki borlig'ini biz mo'lchar qila olmaymiz. Hozirlar bu nayt qo'rqinchli bir holatda. Odamlarningki kimlikni odamningki xarakteriga asosan jazolash mumkinchilik bo'lgan, jazolay oladigan bo'lishi mumkin. Biz bu yo'lbos o'rindiq haqida nayt ko'p angladik. Sizningki mushu Tiger Chair yoki bo'lmasa mushu yo'lbos o'rindig'ininki resmi bormidi sizda deganda, u meningki bugun so'zlagan so'zimda bu to'g'risida demadim, ammo men sizlarga yo'llagan cho'ng hajmlik bu reportimda yo'llagan edim. Shunlashqa men bugun bu resmini ekanmabdimi?
Muşu asıllık milletlerini tonu olalaydigan texnikninki Şinjan'da qaçandan başlap yolu qo'yilganligini deb bilalamsiz. Men bilishimcha 2012 yildan başlaganligini ishinaman. O 2017-2019 yillarda buningki taraqqiy qilib xeli yuqori taraqqiyot nimasiga kelganligini bilaman. Davlatlik bexatarlik idorasi idorasininki ba'zi bir uchurlarga erishibsiz. Mushuni qanday erishganligingizni deb bilalamsiz. Albatta, amaliyotda bularninki mushu nimalari onlaynda bor, internetda bor deydi. Bu qiziqarli yeri onlayn qilam, shunday internet qilam, shunday chiqarib qo'ygan ashningda buning Uyg'urmi, Uyg'ur emasmi deganga o'xshash mushundaq bir aniq holda ko'rsatilgan. Bu Xitoyninki davlat bexatarligi, shirkatlar yoki qarashlarninki o'xshamagan o'rinlarninki bir bexatarliklarini qo'g'dash uchun degan tushuntirishni qilibdi, ammo bu sabab bo'lmasligi kerak. Have you got any comment with regards to how accurate this technology is deemed to be? For instance, in the West, we're aware of facial recognition. Mesela bizde mi müşndaq teknikler var? Mesela G'arbda mi müşndaq adam spit asasida onunki nimani qilish ishiltimiz bizmi? Mesela G'arbda onunki adamning qora adammi yoki qarimi yoki oqtanlikmi, qartanlikmi buni tonolmaydi, lekin uning odamligini tonuydu deb bilamiz. Ammo Xitoyda bu odamninki zodi qaysi millatligidan tortib tepib chiqa oladigan bundaq mumkinchiligini biz tushuntirib beralamsiz. Chunki bu shu ishlab chiqaruvchi ham shu hukumatninki talablari asosida bu o'zgartish bo'ladi bu texnikni. Masalan, shu millatninki masalan 100 alaydiligi bor desak, ko'rinish shaklida mushundaq bir alaydiliklar asosida qilg'ini bo'lgan bo'lishi mumkin. Ammo bizmi bir texnik tadqiqotchi bo'lib, biz buni o'zimizning tajribamizni o'tkazmadik. Shunglashqa men qandaq bo'lganligini sizga deb bermayman. Buninkini shu Xitoy qilyotdi. Shunga Xitoy buni uqdi. Bu Xitoy Müşü Uygurlarni tonalaydigan texnikni Xitoylar ishlab chiqadi. Siz müşü Uygurlar to'g'risida ko'proq to'xtaldingiz, chunki mush texnikni Uygurlarni tonaydiganligi haqida. Buningdan keyin yana qanday texniklarninki bo'ladiganligi, chiqish mumkinchiligi borligini siz bizga ozroq yana uchirib bera olamsiz. Ya'ni hozirgi mushu taraqqiyot mushunchalar darajaga keldi, Uyg'urlarni taniydigan. Buningdan keyin yana qanday bir texnik gap qilishi mumkin? Afsus, men bu to'g'risida endi deb bermayman, ammo bu bir buningdan keyin qanday qo'llanish kerak, nimalarga qo'llanish kerak, yana qanday taraqqiy qildirish kerak, bu taraflarda yana jiq mumkinchiliklar bor. Sualni anglamay qoldim. Again, at the standard up on the screen, what the standard refers to as ethnicity recognition is Uyghur. Har xil etniklarninki kimligini tonolashi yoki bu Uyg'urmi, Uyg'ur emasmi deganligini ko'rsatib beradi. Xitoyda nihoyatda ko'plagan o'xshamagan millatlar bor. Bu qanday qilib faqat Uyg'urlarni tonolash mumkinchiligi borligini qandaq bir yo'llanishlik yo'li ketayotganligini biz
yoki Xitoy hukumati masalanga maxsus holda boshqa millatlarni emas, shu Uyg'urlarni taniydigan bu texnikni taraqqiy qildigan Breezy BRESES degan bir shirkat. Bu shirkat 3-dünya Xitoydagi 3-cho'ng shunday texnik yuqori texnik qurilmalarni ishlab chiqaradigan bir shirkat. Bular mencha shu tunji qatim Uyg'urlarni tunib chiqadigan mush texnikni ishlab chiqargan bu shirkat hukumat bilan birlikda ishlagan, albatta hukumatning talabi bo'yicha. Sen mushu qarorlaringning hammasini o'zingning shu tadqiqotlar haqida o'zingning olib borgan tadqiqotlaring asosida chiqargan qaroring, shundaqmi? Albatta. Men shu yo'lbosh o'rindiq haqida bir savol so'ramoqchi. Uning keyin kelaman. Masalan, Huawei to'g'ri so'zlasak, Huawei hozir o'zining ashundaq qonunsiz narsistlarcha ep berayotgan, ya'ni nationalistlarcha shu Jungo Kommunist partiyasi uchun o'zining texnikasini ishlatayotganligini doim rad qilib keldi. Sen va sizlarning tadqiqotinglarda shu Huawei'ning shu jinoiy ishlariga nima deymiz, ish prinsipini qanday tushuntirib berasiz? Masalan, Huawei'ning Uyg'urlarni to'nib oladigan bu sistemasining ustida so'zlasak, Huawei'ning tushundirishi bu faqat tajriba. Buni biz real hayotda ishlatmaymiz deb tushuntirishadi. Ammo buni mushundaq bir texnikni ishlab chiqarishning o'zi bu bir normallik emas, albatta. Mayli Huawei buni o'zi qabul qilmasin, rad qilsin. Bu shirkatninki, ya'ni maqsadlik olib berayotgan Xitoy hukumati bilan birlikda ishlayotganligininki bir isbotlardan birisi. Biz uchun uninki qabul qilish qilmasligi bek muhim emas, Huawei'ning qabul qilish qilmasligi, ammo aniqki Huawei Xitoy hukumati bilan birlikda qilayotgan bir proyekt xizmatlar bularning hammasi. Biz shunday deb qaraymiz. They're not just distributed in Xinjiang nor in China, but also elsewhere where the PRC are engaged in trade. So we've heard. Masalan, bu Xitoyninki nurg'un davlatlarga, boshqa davlatlarga haqsiz berayotganligi yoki bo'lmasa Azambodni setib berayotganligi xabarlarni anglayapmiz. Bu sizcha Xitoyninki o'zininki ta'sir doirasini shu davlatlarga qo'lni suna oladigan holatga shakllantirish ham shu tarafda o'zininki kuchini kengaytirish uchun mumkin qo'llandi desak bo'lamdi desa, albatta shundaq. Albatta bu yalg'iz etniklarni tunishlam ishlatiladigan bir texnik qurilma emas. Buningda uningdan boshqa nihoyatda ko'p mumkinchiliklarni uchun boshqa maqsadlar uchun ishlatgan bo'ladigan bir texnik uskunalari. Bu texnik, ya'ni totalitarianizm yoki diktator davlatlarning ishlatiladigan bir xil usti qurilmasi uchun ishlatiladigan texnik uskunalari deb qarasak bo'ladi. Masalan, Nankao shahridagi bir shu yuqori texniklik uskunlarni ishlatilish xabaridan ko'ra asosan albatta bu
Uyg'urlarni tekshirishni emas albatta, buningki boshqa maqsad bilan, masalan, sotsial turmushdagi, hayotdagi ba'zi boshqa birimlarni, boshqa mumkinchiliklarni nazorat qilish uchun ishlatilishga bo'lganligi haqidagi bir boshqa bir uchurim bor masalanga, yolg'iz Uyg'urlar uchun emas. Bu texnik amaliyotda har qanday bir odamlar, ya'ni bir insonlarningki tadqiq qila oladigan darajasidan bekrak kuchlik, ya'ni nechasi yuqori, bu bek qo'rqinchli amaliyotda, bek yuqori texnik. Masalan, Alibabaninki report orqali ko'rgan, ya'ni odamning sifati orqali kimligini tanib oladigan mushu bergan uchuringizni yana tafsilroq deb bera olamsiz? A big part of how they do that, and for that matter, a big part of how companies like Facebook, deal with content that they just, don't want on their site is it's automated. They Mesela bu machine learning, yani akıllı kompüterlerini terakki kıldırış tekniklerinde Alibaba'nınki bir cloud sistemisi arkalık kontrol kıldığan cloud sistemisinden faydalanıp işlep çıkarılgan muşundaq bir texnik bir taraf qilish texnikasi bor. Buni hamda mening tushuncham albatta bu to'g'risida Uyg'urlarni taniydigan muşundaq bir texniklarningki nurg'unlagan Uyg'urlarning u yerda rasmlarning bo'lishi mush texniklarningki roli amaliyotda. Alibaba? Yeah, with Alibaba. Yes. Yeah. So some of these obviously companies operate globally. Mesela Alibabaga o'xshash mushundaq dunyoning hamma yerlarida ishlatiladigan hamma yerlarda kuchi bo'lgan mushundaq bir cho'ng shirkatningki ma'lum bir millat bir etnik ustida olib berayotgan mushundaqlik texnik qo'llanayotganligi qandaq bir ahvol bo'ldi. Bu albatta bizga Uyg'urlarni qandaq bir kemsitish siyosatininki bir xil deb qarasak bo'ladi albatta. Hundreds of millions of dollars selling fever detection equipment that doesn't work across the world. We actually published a peer-reviewed study in the Journal of Biomedical Optics to prove this, that they applied an algorithm that essentially adjusted the results so they appeared normal. They were basically faking it. Governments have spent millions of dollars on this stuff. Maslanga bu Xitoydagi ishlab chiqargan ba'zi mushu analogikal yoki bo'lmasa mush cloud sistemi orqali qilgan ba'zi texnik narsalar milliardlab pullar sotilgan bo'lsin, ba'zilarininki deymiz sifatdagi But in terms of unethical activities more generally, yeah, there are many examples. So there's many ways we are deeply implicated in terms of, we're not just talking about Xinjiang, we're talking about... Yani biz bu meselede yalnız Uygurlarla emas, Şinjan'la emas, ama bütün dünya boyunca karakterlik düşünsek buluşundak bu. Alibaba yoki Xitoyning ishlatayotgan mush sistemasi bütün dünya bilan munosabat shundak emasmi? Albatta shundak. Siz shu yo'lbos o'rindig'i haqida bekrak tafsilroq bir tushuntirib bersangiz xo'sh bo'lardi. Mana resmi keldi. Mesela Tiandi degan bu şirketninki ishlab chiqargan shu Uyg'urlarninki süpütün tanıydigan, chiroyini tanıydigan texnik ishlab chiqargan shirkat shu, shularninki ishlab chiqargan yo'lbos o'rindig'i shu. If you sort of go back and look at, sorry, I think I unintentionally took that off the screen. I forgot I didn't have my slides. But if you look at the emotion detection solution I showed you,
I would consider it likely that in general technologies Xitaylarninki muşundaq harakatni to'naydigan yoki chiroyini to'naydigan texnikalarni bundan keyingi vaqtda muşundaq odam nima sotxonlarninki ichida ham ishlatilishi tabiiy albatta ham boshqa o'rinlarda bu inson huquqlari komitetininki Nemis'in tədqiqatlarda e'lon qilindi. Bu yo'lbos o'rindig'i odamlarni qiynash, jazolash uchun qo'llaniladigan bir uskuna. Bu Xitoyninki bir soqchilarda hozir qo'llanayotgan jazolash usullarininki birisi. Sence mush texnik, mushundaq o'rinda hozir Xitoyda kengri qo'llandi, shundaqmi emasmi? Ammo hukumat buni mushu Cumhuriyet Komünist Partisi hükümet muşu orundukның bağlığını rədd qıldı mı, qılmadı mı olsa elbette ular cinayetçilerini jazalaydiganlıqlarını rədd qılıb keldi. Ama ben Cumhuriyet Komünist Partisininki muşninki Cumhuriyet bayyoqlığı haqqında hech qanday bizga aniqlik bermedi. Bu o'rindiq hozir faqatlam Jungo'da bor, buni shu Tendi degan shu shirkat satar ekan. Bundan keyin bu boshqa yerlardan bo'lish afsuski Xitoyning sirtidagi boshqa yerlardan bo'lish mumkinchiligi bor. Ondan başqa məsələn PLA degəni Cungo Xalq Azadlıq Armiyasıga nurg'unlagan ko'p yuqori texniklarni aqlli texniklarni taraqqiy qildirish uchun ishlatilish taraqqiy qildirganligini qilish mumkinchiligi bo'ldi. Biz bu yerda hamda bu mening bilmoqchi o'g'inim mushu texnologiya, yuqori texnikni taraqqiy qildirish va ishlab chiqarishda buningda askarlar, Xalq Azadlik Armiyasi bilan xalqlar o'tirsida farq bo'lish kerakdi. Ya'ni askarlarninkiga ishlab chiqarilgan undaq texnik bilan xalqlarninki farq bo'lish kerak. There was a study that one of their employees collaborated with the PLA on. Maslanga bizningki tadqiqotimizda ko'ra Xitoylarninki Xalq Azadlik Armiyasininki roket ishlab taraqqiy qildirish diviziyalari bilan birlikda ishlayotgan mushu yuqori texnik taraqqiy qildirish xizmatlari bor. At the highest possible level of suppliers to the People's Liberation Army. Yani bu Xalq Azadlik Armiyasiga eng yuqori mumkinchilik ichida xatolik o'tkazmay ishlatadigan misl, yani o'q boshlarini ep mangadigan bir xil texnikni bular taraqqiy qildirayotganligini bilamiz. We had nothing to do with this, and this bu taraqqiyotga bizning hech qanday munosabatimiz yo'q. Biz ular bilan hech qanday ishbirlik qilgan emas albatta. The counterpoint, I suppose, is according to Hike Vision, their employees are working in their personal capacity when they collaborate with the PLA. Bu shirkat normal askari zavod emas, ammo askarlarningki taraqqiyot uchunmi, ya'ni ishlab chiqarib turdi demakchi. Ya'ni o'sha Tendi degan shirkat. Can see so that the feet are immobilized. What is not quite visible is that there are also restraints, loops or something on the top so that your wrists are immobilized, your ankles are immobilized. Yani bu o'rindiqda o'tag'izga vaqtida putninki, go'shqingizdan, qo'lingizninki, barmoqlardan ham belingizdan mushundaq tutib bağlaydigan müştaq işletildi. Şundaqmı? Ha, şundaq. Bizning bilishimizcha bu elektronik holda odamni boshqarib deymiz, boshqarib tura oladiganligi, ya'ni kichikiltib cho'ngaytib qilish mumkinchiligi bor. Shundaqmi? Buni men aniq bir narsa deb bilmayman. Mushu odam yuzi
Adamlarninki yüzünü arkalık kimlikini tunuş sistemininki Şinjan'da kullanılışı Uygurlar bilen başka milletlerini tunuş için qanday kullanıldı? In the US, for example, with them not working for every demographic equally, I think that the face recognition systems in Xinjiang work just fine for their explicit purpose, which is to identify people. Mesela biz Amerika bilen Şinjan'ın o'rtasida müşdak bir seleştirish to'g'ri kelib qolsa, biz ishlash prinsiplerimizde yani şu adamның chiroyini tanıydigan kameradan ait farqli qo'llanamiz. Şinjan'dakisi adamlarninki yani Uyg'urlarni tanish uchun ishlatildi asosan. Yani bu texnikda şu o'zi qabul qilgan kompyuter sistemasidagi alaydiliklar orqali Xanzulardan Uyg'urlarni shundoq tanib chiqadi, shundaqmi? Bunun uchun albatta bütün Uyg'urlarninki database DNA'si hem nurgun hem narsaları qabul barmoq izlaridan tortib to'plagan bo'lish kerak. Mushning hammasi database sistemasi shakllangan bo'lish kerak. Ashundaq bo'lgan vaqtida anandan keyin buni dunyoninki hamma yerda qo'llanib Uyg'urlarni tanig'ini bo'ldi. Ham undan boshqa ham shundaq bütün hamma narsalari nim qilingan deymiz, database kirgizilgan odamlarni mush alaydilik orqali tushunib deymiz, shu maqsadga yetgan bo'lish kerak. Gerçi buningda seninki ismingninki kimligini bilinmagan taqdirdimi, ammo sening kimliging yoki qaysi millat yoki nima ekanliging to'g'risida uchurga erishgan bo'ladi. Yani sen demoqchi o'g'ing bütün odamlarni deding, sen demoqchi o'g'ing bütün Uyg'urlarni database toplan yığıldı demsen yoki bütün Şinjan'ның mı dese, mençe bütün Uyg'urlarninki shundaq. Ama mençe bütün şu rayonning deb o'ylasak bo'lishi mumkin. Ama menda Xitoydagi mushu database'niki qaysi darajada qanday to'planganligi haqidagi uchurlar yoki bo'lmasa citizenlar deymiz. Shu davlat fuqarolarininki asosan mushu uchurlari bor, shunlashqa shularni qo'llanish orqali bu data sistemasi orqali nim qilgani bo'ladi. IPVMninki asosli iqtisodiy yordamchisi kim? Sort of like any other media, 90% of our revenue comes from subscriptions, and the other 10% comes from courses. Basically, we teach people courses on how to. Bizdeki iqtisodimiz asosan mushundaq texnologiyalarni o'rinlashtirish, ham o'g'itish, mushu texnikani qanday ishlatishni o'g'itish qatorli har xil yo'llardan keldi iqtisodimiz. An individual, in the U.S. government might buy a subscription, but nor Apple nor Microsoft, I take it. Sizlar yani bu pullarni Microsoft, Apple'lardan yordam olmadinglar, shundaqmi? Yo'q, ulardan olmadik. Ama Apple'lar yoki bular mushu bizning texnikani ishlatamiz deydigan bo'lsa, albatta bo'ladi. Nayt qo'rqinchliq, ammo qiziqarli bir suhbatlar bo'layotdi. Yana shu yo'lbos o'rindiq haqida so'zlashib baqili. Bu odamni jazolashda qanday alaydiligi bor mushningki? The chair itself or the well, the two are linked, aren't they? So I was just wondering what what might the machine be doing to the chair? Yani bu yo'lbos o'rindig'i ham o'rindiq, ham buni boshqaradigan bir oldidagi o'rindiq bilan munosabatli ekan. Bu ikkisi bir-birini boshqarib turgan ekan. Shu munosabat qanday deganda buningda bekki inchiklab kirib javob berishga meningki biladigan darajamda bir tushuntirish berib baqsam, keep track of
perhaps something like how long someone's been interrogated and if they're using adamninki qancha vaqt mishaga chidalaydi, ya'ni mush jazoga yoki mishaga o'tirishga, mushaqda mushu yo'lbos o'rindiqda qildigan jazoga qancha vaqt bardashlik bera oladigan ham qanday o'zgarishlarning bo'layotganligini bilib tura olishi mumkin, kontrol qila olishi mumkin. Ammo men buningki bek tafsiloti bek esimda qolmabdi, tafsili bek chiq deb bermayman. Bu texnik shunday taraqqiy qilaversa, mushu o'rindiq orqali bir DNA mush texniklar taraqqiyoti odamningki DNAsini tadqiq qilish mumkinchiligi bo'lib qilish mumkinmi? Yoki kamera yoki ma'lum bir narsa orqaliqmi deb so'raganda, uni men bilmayman, uning bir narsa demayman. Mush texniklarni hozir taraqqiy qilayotgan mushu texniklarni yaxshi maqsad uchun ishlatgan olamdi. Yaxshi ishlar uchun ishlatgan olamdi mush yuqori texnologiyani. Hopefully better circumstances. I think when it comes to Uyghur face detection. Masalan, bu Uyg'urlarningki chiroyini taniydigan mushu texnikni boshqa yana bir yaxshi mumkinchiliklarga ishlatgan bo'ladigan bir pozitivlik bir mumkinchiligini men qat'iy ko'rmadim. Agar birasi mush Uyg'urlarni tunib oladigan mush texnikningki yaxshi tarafga ishlatgan bo'ladiganligi to'g'risida bildiganlar bo'lsa yoki o'ylay olganlar bo'lsa, menga deb bersa, men xush bo'laman. Yoki har qanday bir millat yoki xalqni tunish uchun ishlatadigan bundaq bir texnikningki men yaxshi tarafini ko'rmayman. Buningda hech qanday bir pozitiv bir tushunchalik bir narsa bor deb qaramayman. And to be honest, I think this is a technology that never should have been developed, and it's a shame that it exists. Bundaq bir texnik cho'qim chiqmaslik kerak edi. Mush texnikning bo'lganligi biz uchun nihoyat nomus. In terms of these companies that you've discussed, to what extent would you describe them as independent companies? Shu texniklarni ishlab chiqayotgan shu shirkatlar, ular mustaqil shirkatlarmi yoki hukumatlarningki boshqarishida bo'layotgan bir shirkatlarmi? Bular yana Xitoyning ichidagi mush shirkatlarni demoqchiman. Bu shirkatlar amaliyotda hukumat bilan birlikda ish olib boradi. Ya'ni hukumat bilan birlikda shu tadqiqotlarni olib boradi. Men hech bo'lmaganda ikki shirkatning ashida qildiganligini bilaman. Undan boshqa Xitoy shirkatlarimi, bu shirkatlar bilan ishbirlik qilganlarmi? Ehtimol shunday bo'lishi mumkin. Albatta, bu shirkatlar Xitoy hukumatidan mustaqil holda bu ishlarni qilib bo'lmaydi. Shunlashqa bunisi aniq. Bularningki raisi shirkatningki Chen Zongyan ham shu butun mushu yuqori texnologiya tadqiqotini olib boradigan shirkatlar birligining raislarininki raisimish. Raislar nima deymiz? Bordining raisi. Albatta bularning bu shirkatlarningki hammasininki asosli shiori partiyaninki nizomnomasini yaxshi o'rganish, partiyaning maqsadi uchun xizmat qilish degan o'xshash shiorlarni asos qilib qiladi. Shunlashqa bu shirkatlar o'zininki texnik taraqqiyot yo'llarida hukumatninki talabi bo'yicha Xinjiangdagi mush yuqori texnikalik uskunlarni ishlab chiqaryotdi. Do you foresee that they could be developed to a higher degree of accuracy? And following on from Professor Kumar's question, how might you envisage they might be used other than this example of monitoring people who are being tortured, for example? So, most people that analyze surveillance technology are doubtful that emotion recognition will ever be as accurate as sort of you and I talking right now, right? But even this interaction is a bit subjective, and that's part of the problem. You know, it's hard for me to sort of pin down the specific emotion of any particular face with, you know, greater than a certain amount of accuracy.
and then to communicate that to computer and development process adds a layer of complexity. That being said, I would caution people that the fact that they don't necessarily work to an extent actually makes this worse, because it's not whether or not they work that matters, it's whether or not they're being used. Yani bu yerda bizningki muloyiza qildiganimiz ma'lum bir texnikaga ishlab chiqarilishida, uni ishlatish ishlatmaslik emas, uni nima uchun ishlab chiqarishning o'zi. O meningki diqqatimni qo'zg'aydigan masala. Things that could factor into a decision about how someone's treated. Chunki bu uskunlarning ishlab chiqarilishi ma'lum bir guruh yoki ma'lum bir shaxsni qandaq muomalada bo'lish yoki qandaq bir taraf qilish maqsadi uchun ishlab chiqarilgan uskunlar, ya'ni. Men bir savol so'ramoqchi edim. Yana hukumatningki shunga aralashish haqida so'ramoqchi. Xitoy hukumati mushu millatlarni yoki asalliq millatlarni kontrol qilish, nazorat qilish texnikalari uchun hukumat fond yoki pul chiqadi, iqtisod chiqadimi? Men buningga aniq bir narsa deyolmayman, ammo Xinjiangdagi mushu nazorat qilish texnikalariga pul chiqargan bo'lishi mumkin albatta, ammo men buningga aniq bir narsa demayman. Buni shundoq deb bir munozaraga chiqsang ham buni chunki Xitoydagi mushu Uyg'urlarni to'nibiydigan mushu yuqori texnikalik mushu uskunlarni ishlab chiqargan shirkatlarningki Xitoy hukumati bilan bo'lgan munosabatiga qarab turib mushtaq deb bir qaror chiqarsang bo'ladi. Yani bu şirketlerninki Xitoy partiyalari bilan munosabati qandaq degan vaqtida albatta bu partiyalarninki hammasi davlat yani partiya ham davlatninki bexatarlik idoralari, soqchilar, yerlik hukumatlar bilan bevosita munosabatlik. And is it part of the specification for the system? Sorry, this is going to reveal my technological lack of education. That they link into the iJob system. Not specifically. Well, it is part of the specifications that they link into the government surveillance networks, and that they do so at all levels of government, national, provincial, and local. Bu texniklarninki qarorni beruvchilar yoki taraqqiyot uchun sharoit yaratadiganlar davlatdagi har xil bosqichliq hukumatlar yoki yana hukumatlarninki qo'llashi orqali taraqqiy qilib mangdi. Men oxirgi bir savollarni so'ramoqchi. Is there any recourse under Chinese law regulation that Xitoyninki qonunida stored information about them? Fuqarolarninki shaxsiy uchurlarini to'plash ustida qanday qonun bor? Xitoyda bunday bir qonun bo'lmaydi. Xitoylar o'zininki fuqarolarni hurmat qiladigan bir ahvol bor deb qaramayman. Rahmat sizga. Bizda ozroq bir vaqt bor. Ben shundan bir savol so'ray. Standard on film, massive screens and people sitting in front of them. Or is it Masalan, mushu texnikni nihoyatda cho'ng bir ishxonada bo'lgan bo'lsa, bu oldin yo'g'on bir ekranda chiqib turib ko'ramdi yoki yolg'iz bir soqchi bir ishxonada o'tirib kichik ekran bilan ko'ramdi deganda bu hamma xil yo'lda ishlatilishi bo'ladi. Uni nihoyat cho'ng ekranga chiqarib turib ko'rish mumkinchiligi bo'ldi, kichikda bo'ldi. Albatta buni ishlatish yo'llari har xil. Men buni har xil yerlarda ishlatiladi. Chunki bu kameraninki ya'ni ko'rinish elishda cho'ng kichiklik elish darajalari jiq rol o'ynab ketmaydi. I think a sort of mundane analogy. Let's take traffic cameras. Masalan, shu yo'l traffic cameras up until traffic kameralari, ko'chadagi kameralar. If you wanted to sort of proactively and constantly monitor traffic flow or masalan, look for a particular car, asosan
those screens and manually analyze. Alayda bir maşinaga ägişip maňalaydy. Bu hazırkı gündeki software'larningki, yani yumşak detallarningki taraqqiyatyny gösterip durdy. Bunun da yana şu bir maşinninki lisensi maliki nim deymiz, tizimletiş numara var. Şu numara kirgizilgenligi üçin şununga ägişip turup şunu tepiş nimisiga şiltildi. Mesela her qandaq bir adamninki deymiz, qatnaş yollarda bulduğan qatnaş trafikler yoki bo'lmasa qatnaş qıstançılıklaryny şu video kamera arqaly tonup körelaydigan üçin işiltidi bunu. Hamda bunu çoqum bir adam qarab turib köreş kerakmi? Şundaq bolup atqanlygyny yoki şu texnik sistemisi özü uçurup bererlermi dep sorganda. Elbette şu sistema bu tarafta özüninki uçurup avtomatik halda uçurup beriş mümkinçiligin bar. Ama ma'lum bir işlegen şahs bunun üstüde bäsim boldu elbette. You filter through a lot of different instances that would in the past have to be manually looked at by a person. And then just to conclude, if I was there, I could buy a tiger chair from Tandy, nobody would object. Eğer men Xitayda bolgan bolsam, men aşu Tandy'den nimini setip alsam, tiger yolbas orundygyny mümkinçilik barmy? Mençe mümkinçilik boluşy. Sizdinki kelip bizge yardımcı bolup muşu uçurlarını belgeliğiniz için nayet köp rahmet sizge. We are running 15 minutes late. If we can have a short break, please. I thought we were on time for both witnesses. Bizninki demelişikde vaktimiz barmı degende biz 15 minut kechikip kaldık. Şundaq bolsa 15 minut demasaňlar. Açmaydım. Sen başla. Siz bakıtlar. Matbaatlar. Yok, siz başlamışsınız. Qaysi bir şey başlasın. Ben başladım. Ben sorayım mı? Siz müstahil cevap yazalım. Demi sorayım. Matbaatlardaki inkaslar. Sotmayın. Özünüzden karışın. Assalamu alaykum. Ekran aldidagi Sharq Turkistonlik aziz qarindoshlar. Hammalarni shu vaqtda tekrar xeyirlik olsun aziz qarindoshlar. Kiravatqanlar Dunyo Uyg'ur Qurultiyi to'rt televiziyasi. Biz hozir sizlarga Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasininki ikkinchi qatimliq sud o'tkazilayotgan bu Londondagi Churchill House sarayi naq maydondan bu programma taqdim qilyapmiz aziz qarindoshlar. Bugun mana Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasining ikkinchi qatimliq sudi 3-kuniga qadam qo'ydi va nihoyatda muvaffaq bir shaklda 3-kunning birinchi bölümü oxirlashgan bo'ldi. Hozir qisqa bir damlash chiqdi. Mush fursatdan foydalanib turib, biz ba'zi bu qadimgi sudga ham guvohlik berish uchun kelgan, ham kuzatuvchilik sifatida bilan kelgan ba'zi aziz mehmonlarimizni bu vaqtli studioga taklif qildik. Aziz qarindoshlar, hammalarga tunish shunda bo'lsa bir qisqacha tanishtirib o'tay. Mana bu apandim Dunyo Uyg'ur Qurultiyining bosh taftishi va yaqinda zo'r ta'sir qo'zg'agan Qizil qiyomat nomli asarninki avtori bu qadimgi sudninki da tadqiqotchi sifatida shohid sifatida taklif qilingan bizningki Amerikadagi qarindishimiz Abdukim İdris efendim, hoş geldiniz Abdukim İdris efendim. Asli Roşan Abbas Hanım tanıştırışım başta yoktu. Şunda olsun tanıştırıp koyay. Roşan Abbas Hanım Amerikada en aktif faaliyet yapıyatkan Uyghur Hareketi Teşkilatı'nınki kurgucusu ve hazırki reisi. Şundakla Dünya Uyg'ur Qurultiyininki Amerika vekili. Hoş, aziz qarindoshlar.
Hürmetlik Roşan Abbas Hanım, siz avval qatimqi sotda, mana bu ikkinchi qatim qatnashsangiz, avval qatimlik sotda siz guvohlik bergandingiz. Şahit sifatida sot qatnashgandingiz. Bu da mana shu sotga guvohlik berish uchun kelgan bizning Sharq Turkistonlik qarindoshlarimizga madad berish maqsadida bu qadim sotga ikkinchi qatim kelib o'tiribsiz. Nayt xursand bo'ldik. Masalan, Roşan Abbas Hanım şu sot başlanışdan bir gün burun Xitoy hukumati nayt qattiq hujum başladı. Her gün davom qilyapti. Tunogum maxsus bosh maqola e'lon qilindi. Shinxo axborot agentligi tomonidan Beijingda axborot e'lon qilish yig'inlari o'tkazilyapti. Birinchi kuni sotdan qanday chiqqan 20 dan ortiq 30 ga yaqin chet el muxbirlari bordi. Bugun xili bor. Tünögün mü nayt köptü muhbirler. Siz daim şu chet el medyalarını, chet el matbuotdan nayt yakından izchil turda taqib kelayotgan, kuzatib kelayotgan bizningki aktiv siyosiy faoliyatlarimizning buluş sifatingiz bilan shu 3 kun sot boshlangandan keyin shu sotninki matbuotlardagi inkaslar qanday bo'ladi? Xitoyning qilayotgan hujumlarga nisbatan qandaq bir matbuotlarda qandaq bir g'ulg'uli inkas talashlar bor? Rahmat Ferhat efendim. Assalomu alaykum qarindoshlar. Keç gündüz biz bilen tang vaqt sebebi bilen bazı devletlerde Avustralya olsun, Amerika olsun keçilep qarindoshlarimiz oturup ko'ryotidu ve medet beryotidi bizga buning uchun. Dastlabda hammalarga bir rahmat aytib gapimni boshlayman. Ferhat efendimiz deganingizga o'xshash Xitoy hukumati bütün kuchini ishga solib tashqi ishlar ministerligidan bo'lsin, Amerika, Angliyadagi Xitoy bosh elchisi bo'lsin tipirlab ketib bordi. Hatto Xitoyninki Angliyadagi bosh elchisi Angliya hukumatiga bu sotni to'xtatib etinglar deb talab qilgan. Angliya hukumati bu sotni biz qilayotganimiz yo'q, to'xtatib etinglar. Bu degan Angliya bu kishilarning demokratik huquqi, buni biz aralashamaymiz deb javob bergan. Xitoy va Xitoy tarafbozlarininki qancha ko'p hujum qilishi bu xizmetimizden shuncha unumli bo'lganligini ko'rsatadi. Biz davomli shunday deb qaraymiz, hammani bu yerdan ko'ryapmiz. Bu 9 kishi shu sotdagi sot kollegiyasiga baholovchi bo'lgan 9 nafar mishadi. Vaqtda o'tirib anglayotgan, savol so'rayotgan kishilarning ba'zilari bilan paranglashgan vaqtimizda dediki, garchi ular Uyg'urlarni anglagan bo'lsa-mu, qat'iy bo'layotgan ishlarning mingdan birini bilmaydi ekan. Shunda edim o'sha necha kun jarayonida va o'tgan qatimda shu 4 kunlik sot jarayonida biz yuzlagan kitob o'qigandek bo'ldik degan inkaslarni bildiryapti. Matbuotdan bo'lsa, mayli dunyoga tanliq bo'lgan ABC va Angliyadagi UTV, Amerika ovozi bo'lsin, hatto Isroilning eng cho'ng tashviqot bo'lgan Harat mushlarning muxbirlari mishada har kuni bo'lib va islom kanallari ular kelib mishada intervyularni, ziyoratlarni qilib nihoyatda jonli bir holda mishada bo'lgan ahvollarni dunyoga anlatyapti. Buning ta'siri butun dunyo xalqiga Uyg'urlarning beshiga kelayotgan shu irqiy qirg'inchilikni va zulmlarni anlatishda nihoyat yaxshi rol o'ynayapti. Rahmat Roşan Hanım, xuddiyalik chet el kuzatuvchilarning degandek, endi shu sot, xalqaro Uyg'ur soti bu chet ellardagi shu Uyg'urlarni tadqiq qilayotgan Xitoyninki shu Uyg'urlarni asos qilgan Tibet va boshqa millatlarga silayotgan zulmlarni haqida analiz tadqiqot yapayotgan bütün chet el mutaxassislarni bir munbarga to'plagan bo'ldi, shundaymi? Burun ayrim qilgan bo'lsa, hammasi shu munbarga ularning doktorlari arxivlashtirilib bu munbarga to'plangan bo'ldi va Sharq Turkistonlik bütün da'vogarlar shu munbarga kelib to'plandi. Nihoyat cho'ng bir ma'lumotni aytgan vaqtida bir arxiv, bir ambir bo'ldi bu sot haqiqatan. Masalan, Roşan Hanım, tunogin hammamizning diqqatini tortgan bir nuqta bo'ldi. Masalan, bu irqiy qirg'inchilik haqida maxsus tadqiqot yapayotgan tanilgan mutaxassislar ekan, masalan John Parker bilan Yuna Diamond. Tunogin ikkisi doklad bergan vaqtida ular 1 soat vaqt berilgan edi. Undan keyin 1,5 soat uzatilib, 2,5 soat bular irqiy qirg'inchilik masalasi haqidagi o'zining qarashini o'tirib qo'ydi va butun sotchilar bir-birlab hammasi degidek so'rab chiqdi. Siz masalan ularniki bu darajada bu ikki mutaxassisniki bu bergan doklad bu darajada qiziqib ketishining sababi nima sizcha?
Çünkü bu ikilisi meyli Yona Diamond bolsun, meyli John Parker bolsun, bular Kanadadan kelip katnaşıvatkan. Bular şu yakında Newsline'da çıkan irqi qırğınçılık degan dokladninki asaslık bununla güç çıkarıcılar. Şunun bilen tang bularninki neçe vaqtning yağı irqi qırğınçılıkның intention. Bu irqi qırğınçılık ne? İrqi qırğınçılık buluvatıdılar emas. İş qılıvatqan Birleşken Devletler Teşkilatı'nın asasıdaki 5 türlük amillarning her birisinin buluvatqanligini sözlüge vaqtimizda intention, yani aşını muş amillarni appaga vaqtida irqi qirg'inchilik qilmaydi yoki bir millatni yo'qotaman degan maqsad bormi degan nuqta muhimchi. Bularning qilayotgan tadqiqoti shu bo'lg'achqa, garchi hammasiga 50 minutdan 45 minut, 50 minutdan 1 soatgacha vaqt berilgan bo'lsa-mu, bularning vaqtini 1,5 soatga uzartdi. Akşam biz azroq paranglashib fursati bo'ldi bu ikkisi bilan. John Parker deydi, 3-4 yilning oldida menga Uyg'ur masalasiga bir diqqatingni bergan bo'lsang deb ba'zi mutaxassislarning taklif kelgan vaqtida men bek aldirash hozir, mening vaqtim yo'q deb javob berib ekanman. Şu vaqtida men diqqat bergan bo'lsam, texmi burunroq bu narsalarni o'tirib aytganman. Shunga azroq mening buningda pushaymonim bor. Biroq shu 2 yildan beri men nurg'un narsalarni his qildim. So'zlagarimning ichida buning men yanimi ko'p diqqatimni sarf qilaman deb yaxshi nim qildi. Hatto oqshom paranglashgan vaqtimizda 9 ayning 25 kuni Torontoda, Kanadada içiladigan masjidning içilish murasim borligini biz shunga berishni planlayotganimizni degan vaqtimizda menga buning bütün uchurni evatib beringlar, men berishni xohlayman, berib ashada Uyg'urlarni men ko'rishni xohlayman deb shunday dedi. Aferin. Agar sende Kanada Sharq Turkiston jamiyatininki a'zolari, Kanadadagi qarindoshlarimiz bu so'zlarni olgan bo'lsa, balkim suyun deb o'ylayman. Bu haqiqatan yaxshi bir xo'sh qaror bo'ldi. Chunki men buna diqqat qildim, tunadim favqulodda uzatdi va savol so'ramagan bir so'tchi yoki bir bog'lash shaytninki a'zosi qolmadi. Buningki biroz tafsilotni siz orqali o'rgangan bo'ldik. Rahmat. Xo'sh, amdikilayli hurmatli Abdukim İdris efendimga. Abdukim efendim, ham sizni bu qatim rasmiy bir Uyg'ur tadqiqotchi sifatida taklif qildi va taklif qilishning sababi asosan siz o'tganda yaqinda nashr qilgan bu Qizil Qiyomat nomli kitobingiz sababidan bo'ldi deb o'ylayman. Chunki bu Xitoyninki bu islom dünyasida yaptırıvatkan sömürüş siyaseti, şundaqla bu İslam dünyasındaki Xitoyninki Uyg'urlarga yurgilayotgan irqiy qirg'inchilik qarta susuz, ovozsiz qilishi, sukut qilib turib olishi, hatto ba'zi davlatlarning shirik bo'lishi, Xitoyning bu xil jinoiy qilmishlarga bu ko'rinish qilingan bir kitobni aytdi, yaxshi bir kitobdi. Siz masalan nimalarni es qildingiz, siz guvohlikdan o'tdingiz, nihoyatda jalb qildi sizningki bergan guvohligingiz. Bu şartda sizin bir qarashingizni egallab baqsak, masalan, so'qqa taklif qilishingizningki oxir ko'rinishi jarayonni siz so'qqa asos bergan guvohligingiz haqida. Assalomu alaykum aziz qarindoshlar, hammanglarni chin dilimdan salomlayman. Hammanglarni ki bu ko'rib, bu masalani texmi o'rganib, davoyimizga sahib chiqib, bu bizning işimiz, özümüz oturup anlaşımız gerek, özümüz ügünüşümüz gerek, özümüz bilişimiz gerek. Bunun için başkalarına bildireleyimiz. Ben bu her gün ügünüvatımen. Şunun için bu vaxtlarını çıkarıp, bu programlarını körep, qığınanlarga ne kızgın tebrikleymen. Her birinlarımın aydı cepat attığına, bu Ferhat efendim, Bahtiyar efendimler olsa, bu hakiki bir halkaralık bir stüdyodaki işlevatıdı. Tercüman başka yerde, özleri bir yerde, resimde başka yerde elevatıdı. Küçük gündüz cepat attığını bu meseleleri halkımızga bildiriş için sizlerim için kalbimden tebrikleymen. Ötkende birinci Uygur sotuğa mihman süpütüde ve ayalım Ruşen Abbas o vaxtıda bizden benim ailem ve adımız Ruşen Abbas doğruluk bütün qarindoshlar to'g'riliq guvohlik berganini bildi hamrabit kelgan edim. Bu vaqtida bilganingizdek bu kitap hem İngilizce ve Türkçe çıkan. İngilizceninki ismi Menace, China's Colonization of Islamic World and Uyghur Genocide.
Bu kitobni bu sotchilarga taqdim qilish fursatiga erishgandik. Qaytib borgandan keyin ulardan xat keldi. Dediki, mushu haqda bir mutaxassis sifatida sen bizga bir guvohlik bergan bo'lsa. Men albatta suyundim va uningki o'ziga loyiq shartlari bor ekan. Ondan kelimelik bir raport yazışık doğru geldi. Onun için bir qancha raportlarni taqdim qilib, axir bu yoqqa qaytib keldik va guvohliklarımni berdim. Ben o sotda deganimga o'xshash, guvohligimni deganimga o'xshash, biz Sharqiy Turkistonliklar, Uyg'ur, Qozoq, Qirg'izlar musulmon xalq. Biz O'rta Osiyo va islom dunyosidagi sivilizatsiyaga eng tuhfa qo'shgan xalqlarning biri. Biz Cunguluk Müslüman dese bu Xitayga o'xshash Asiyalık, başkalık, Janubiy Sharq Asiyalıkka o'xshash bir insonlar emas. Biz aşı O'rta Markaziy Osiyo, Afg'oniston, Pokistondagilarga o'xshash o'ltirimiz, tamoq yeymiz, uxlaymiz, tush ko'ramiz. Bizning shunday soqollarimiz bor, chiroylarimiz boshqacha. Bu bizning Xitoy xalqi bilan yoki davlati bilan hech qanday bir aloqamiz yo'q. Shunday bir millat. Ve e'tiqodimiz mi bizning islom. Ama afsuski bu qo'shni davlatlar bo'lsin, bizga qo'shni davlatlar bo'lsin, islom davlatlari bo'lsin yoki islom davlatlaridagi qisman mustaqil institutlar bo'lsin, islomiy tashkilotlar bo'lsin, maktablar bo'lsin. Bularning hammasi Xitoyninki ta'tir tashviqotining qurbonlari bo'ldi. Cümleden Müslüman devletlerindeki Müslümanların 70-80% Şarkı Türkistan'da bizning dinimizga, e'tiqodimizga, bizga elib berilayotgan bu zulmni bilishdan mahrum qoldi. Biz vay bu Müslümanlar jim turib oldi, o davatimiz Müslüman devletlerindeki bütün medyalarni ularninki hakimiyetleri kontrol qiladi. Qapqagan az qismini hakimiyetliklarning tarafdorlari kontrol qiladi va Xitoy bu davlatlarda nurg'un mablag' soldi. Bu Xitoylar setib oldi nurg'un hokimlarni va insonlarni va o'zlari ta'tir tashviqotni nayt obdan appadi desak bo'ladi. Va buningda Jungu islom jamiyatini ishlatdi va chet eldagi islomiy institutlardan ishlatdi. Shuning bilan bu qarindoshlarimiz mahrum qoldi va oxirida gapimni yig'sam, bu islom davlatlari bu Uyg'ur qirg'inchiligiga, bizningki vatandagi Sharqiy Turkistonda Xitoyning e'tiqodimizga erib berilayotgan urushiga, bizningki e'tiqodimizning eng asosi bo'lgan Qur'oni Karimningki kopiyalarining ko'ydirilishiga, masjidlarimizning barlog'iga aylantirilishiga, Narisiyda bolalarimizningki ateist, kafir bulup yetiştirilishiga bilmasdan sherik bo'lib qolyapti. Bu nayt echinarliqdir. Shuning uchun biz buni o'tirg'i qo'yib, amaliy ahvolni so'zlashga, dalil isbot paketlar bilan bu yerda so'zladik. İnşallah buningki maqsadmi islom dunyosidagi qarindoshlarningki va bu Angliyada bilganingizdek butun dunyodagi musulmonlar yashayotidi. Bularning bir bilib, bundan keyin Sharqiy Turkistonliklarga, Uyg'urlarga, Uyg'ur mazlumlarga bir duoda bo'lsa-mi, bo'lish bir umidimiz, bu amaliy haqiqatni bir ko'rishni arzu qilamiz. Hakikaten ben avval qitqida sotda hozir diqqat qilyapman. Mushu islom olimi, islom dunyosiga munosabat masalalardagi temada tunji qatim o'tirib qo'yilishyapti. Shunday Ro'shan xonim. Bu tema tunji qatim o'tirib qo'yilishi va bir Uyg'ur tadqiqotchi tarafidan Ro'shan xonim masalan tunugun siz riyosatchilik qilayotgan Uyg'ur harbiy tashkilotining tadqiqotchisi va yoki program yetakchisi Juliya xonim maxsus mushu Xitoylarningki Uyg'ur o'smirlarga qaratilgan meni yuyish hareketi to'g'risida ait sistemli bir doklad verdi. Sizning tashkilotingizga vakolatlanadi. Tunaga ait yaxshi sot aytdingki, bu ait yaxshi bir bazaga erishdi deb qarayman. Bu vaqtda bir zot bersangiz Juliya xonimningki. Juliya o'zi 2010 10 yil o'shada maktabda yosh o'smir bolalarga maktab içip ders berip şuna
maarif Xitayning maarif sistemasi bilan 10 yil harbillashgan. Shu jarayonda shu Mo'ng'ullarga, Mo'ng'ul tiliga Xitayning yurgizayotgan shu siyosatlarining qanchalik bolalarning psixologiyasiga, ularningki yetilishiga hem ularning shu Xitoyningki idealistik Xitoyning shu kommunistik ideyasi bilan tarbiyalash, kallasini juyish, yosh vaqtidan tortib, kichik vaqtdan tortib shularga berayotgan shu butun siyosiy hareketlariningki Uyg'urlarning shuning uzundan beri yuzinayotganligini va buning shu genosidening bir kuchli omil ekanligini tafsiliy tushuntirib berdi. Rahmat Ro'shan xonim, hurmatli televizor ko'ruvchilar, sud hay'ati qisqa dam olishdan keyin asta-asta kirib yerini elishga boshladi. Bugun nihoyatda muhim 3 lager şahidi var. Sizler köpünçanlar körep bakmagan, anlap bakmagan, hazırgıçı bilinmeyen, oturgı çıkmagan 3 Şarkı Türkistanlı Kazak lager şahidimiz bugün keyni-keyinden. Birazdan keyin birisi, onundan keyin üçten keyin, üçlük tamaktan keyin, yani 2 Kazak lager şahidimiz bu özünki lagerlarda kögen zulümleri ve başka sebdaşları tatvatkan zulümler hakkında nait tepsili malumat verdi ve bu şu Kazak kardeşimiz şundak çok terdit, besim, layga karamay, ming teste şu lagerlarda izlevatkan özünki Uygur olsun, Kazak başka kardeşlerinki şu derdini anlatmayız deyip Atay'tan London'a gidip geldi. Birazdan keyin bular guvalık verdi. Aziz kardeşler diqqatinglar sotman devamında olsun. Birazdan keyin görüşelim. Rahmet sizlerge. Mr. Chairman, our next witness is Mr. Nathan Rooser. Thank you. Chair, Nathan Rooser is a researcher within the Australian Strategic Policy Institute. He works in the International Cyber Policy Centre at ASPI. His research on the nature, scale and growth of the camps, as determined through satellite imagery, have been featured in many international
media and research outlets. He has also published on the destruction of Uyghur culture and religious heritage in Xinjiang. Mr. Ruser we have recalled Mr. Ruser. He has given testimony in June and will now be providing further testimony at these hearings. In his report, he provides details of the different strands of his research, including analyzing the situation in Xinjiang around tracking the floor space of detention facilities, analyzing the destruction of Uyghur cultural and religious heritage, examining and mapping the location of over 380 different suspected detention facilities that have been constructed since 2017. And finally, tracking the changes and declining birth rates in Xinjiang. Mr. Ruser, my understanding is that you haven't got a presentation, but could you let me know if you do? Yes, good morning. Thank you for having me again. I don't have a specific presentation, but there might be a few times where I can share slides that might be illustrative to some of your questions. Right. First of all, the sound quality, not your fault, Mr. Ruser, the sound quality is poor. I can't hear it very well. Is it any better if I hold the microphone closer to me? I think that's going to make quite a lot of difference, but... Okay, I'll do this. Try again. Put it... Good morning. Is this any better? That's a lot better, so good morning to you too. Off you go. Good morning. Yeah, so I'm not specifically presenting a sort of slide deck, but I do have a few slides that might help with some of the questions that come. Thank you. So I'll start with a couple of questions and then Shular orqali sizlarning so'ragan savollariga javob bera olishim mumkin. Meningki bir savolim bor, ham bizningki boshqa a'zolarning ham sizga savol olishi mumkin. Sizningki tadqiqot uchurlaringizda Xinjiangdagi qurilmalar ustida bo'lgan tadqiqotingizda Xinjiangdagi bexatarligi uchun yangidan taraqqiy qildirayotgan o'rinlarninki yoki vositalarninki ko'payayotganligi haqida, undan boshqa islom dini bo'yicha zaratkorlik yoki masjidlarninki o'zgarishlari haqida bir savolim bor. Birinchi savolim, sizning tadqiqotingiz va analizingizga asosan, ya'ni siz tayyor qilgan yoki to'plagan rasmlarga asosan shuningda so China often specifically cites, I guess, the 2008 Sichuan earthquake as a reason to sort of pursue a lot of these urban development policies and these Xitoy yolg'iz oldilar, masalan, Sichuandagi yer tavrash nimasida qo'llangan bundaq bir texnologiyani keyingi vaqtlarda Xinjiangda jiq ko'p qo'llandi. Men bilaladim, yani demakchi bu texnologiya satelit rasmlar orqali to'naladim. Bupmi Xinjiangdagi shaharlarning qayta qurilishi yoki bo'lmasa ba'zi o'rinlarning chekib o'tilishi, o'zgartirilishi qatorliqlarni shu satelitdan ko'rgan bo'ladi yoki sun'iy amradni qabul qilgan rasmlar orqali ba'zi shaharlarda 30-40% degidek Uyg'urlarningki qadimdan tartib kelayotgan o'z aloyidliklari bo'yicha bo'lgan binolar qayta deymiz chekib o'tildi, hamda o'rniga qayta silindi. Bu Uyg'urlarninki shu 40-50% shu binolarlari yoki turgan uy o'rinlari 100 yillar, hatto 1000 yillarcha kelayotgan bir urf odatlar edi. Bularning hammasi o'zgartirilganligini ko'rgan bo'ldi. Undan boshqa masjidlarninki taxminan 800 dan oshiq masjidni tepib chiqdik. Buning ichida yerimidek degidek ular chek o'tilgan yoki o'zgartirib o'tilgan
and there are media Hem sources. Xitayninki şehirlerini qayta quruş siyasat asasida şehirlerinki jiq o'zgarganligini ham masjidlarni chaqqanligini ham ko'ralik. Masjidlarninki o'rni qayta masjid selinmadi u yerga. Anything to back up this idea of this urban renewal and the urban development. Hamda bu Xitoyninki shahar taraqqiyoti va shaharni qayta qurish siyosatininki bir qismi. Agar Qashqar hotellarga borsanglar, bu binanınki burun qandaq ko'rilganligi, qandaqligi, hozir qandaq holat kelganliklari to'g'risidagi farqlarni ko'ralaysizlar ham xalqlarninki deyishcha bu o'rinlarni bir madaniy shahar shakliga aylantirib, uni sayohatchilarninki bir Disney ko'rgazmaxonasiga o'xshash bir o'ringa aylantiryapti. Bular yerliklarninki uylarini alayda qilib selib ko'rgazmaxonalar muzeyxonaga ko'rgazmaxonalardagilarni ochdi, ammo bularni majburiy holda o'zlarining turgan uylarini boshqa yangi sog'an binolarga ko'chirib, ularni oddiyroq kontrol qilish yoki nazorat qilish mumkinchiligini yaratdi. Nima uchun bu taraqqiyotlar shu yerlik xalqlarga foydasi bormi? Uyghur madaniyatini saqlab qolishga foydasi bormi, yo'qmi deganda buningda Uyg'urlarninki uylarninki, uy joylarninki ko'proq chiqilishi hem onun o'rniga yangi binolarninki selinishi yalnız Xinjiangda emas, Jungoninki boshqa yerlarda mana shunday bor. Without consulting appropriately with the people that live there. Bundaq taraqqiyot planlari, yangi shahar qurish planlari bu uyninki yer zaminninki egalarininki ruxsatini olish olmaydi, ham bir xil qonun bilan yapmag'adi buni. Thank you for that. Ko'p rahmat sizga. Give us your views on, and I do realize that you're basing your opinion on satellite imagery and sort of imagery from the top rather than from within. Nevertheless, you have written on, for example, the increased securitization of the area. You've mentioned the blanket demolition of indigenous housing and siz mushu sun'iy emra resimlari orqali bergan uchurlaringizda sizninki masjidlar yoki Uyg'ur uylarini nemishqa qandaq o'zgartganligini chaqqonlik haqida uchirib berdingiz. Sizcha bu o'rinlarni chek o'tish yangi bir holatni yoki yangi bir nimalarni sog'anligi Uyg'urlarningki turmush hayotida qandaq o'zgarishlarni va foydalarni keldimi? Mush to'g'risida bergan bo'lgan bo'lsangiz, buni satelit orqali tushuna olishimiz sal tez, ammo buningki Uyg'urlarni nazorat qilishga foydasi ko'p bo'lgan bo'lishi kerak. So you sort of see the demolition of neighborhoods in a way that allows them to create very Uyg'ur mahallaninki chiqilib yo'q qilib o'tilishi ehtimal bu shu rayonninki bexatarligi uchun deb qilgan bo'lishi mumkin, chunki buni radlik holatdagi soqchilarning tekshirishiga qulay bo'ladigan holatga keltirish maqsad qilgan bo'lishi mumkin. Hozir Uyg'urlarni yangi binolarga ko'chirib o'tirlashtirgan vaqtida ularni nazorat qilishga qulaylik, ularninki maslanga har xil texnikalar orqali ularni nazorat qiladigan uskunlarni ishlatalaydi.
necessarily lower in the bundaq bo'lgan vaqtida Uyg'urlarningki o'zininki burunqi erkinliklarga selishtirgan vaqtida o'zining erkinligini bekrak yo'qotgan bo'ldi. Ham o'zininki madaniyatini yo'qotayotgan bo'lgan bo'ladi, ammo ehtimol toilet yoki xali joy o'birnilarda ba'zi bir taraflarda foydasi bo'lgan bo'lishi mumkin deb qarayman. Placed in these high-rise buildings. Thank you for that. And my final question, in your view, Mening oxirgi bir savolim, significant changes. Mushundaq nəhayət çoğ həcmdəki özgərtiş bu məlum bir müddətlikmi yoki davamlıq yapmadığan bir xil sistemimi? Been limited somewhat since 2020 or the end of 2019, and you'll notice a lot of qualifying language there because it's no means a blanket thing. But you've seen sort of some of the convenience police stations at least scale back a little bit. Some of the camps become less securitized. 2019 ve 2020 yıllardan keyin yeni selingan qayta terbiyeleş orlarındaki özgürlüklerini hem köygünü buldu. Uygurlarning medeniyet örp adetleri to'g'risida aytgan vaqtida buningki roli ham boshqacha. Masalan, Qashqa va Urumchilik shaharlarni qaraydigan bo'lsak, 2009-2010 yillarda bu yoqninki bu shaharlarninki cheqilish yoki o'zgartishda jiq o'zgarishlar bo'ldi. Undan keyingi vaqtlarda bu yoqqa selinadigan Uyg'urlarning urf odatlari bo'yicha selinadigan binolarning selinishida jiq o'zgarishlar bo'ldi. When it comes to sort of the relocation of people for labor programs, masalan mecburi ishlab chiqarilgan zavodlarninki qurilishiningki selinishidami jiq o'zgarishlar bo'ldi. Undan boshqa that's happened in Xinjiang, even if there was the will to reverse them, a lot of these changes are quite irreversible because Uyg'urlarninki ishlab chiqarish ishlariga qatnashish tarafdagi biz erishgan bu sun'iy amra rasmlardan ko'rami ularninki jiq farqlar bo'ldi. Albatta buni satelit rasmlari orqali ko'rish, yer yuzida turib ko'rish bilan jiq farqli. Undan boshqa taravatlik maktabdamizmi bu ota-onalardan ayirib yoki ayirib tarbiyalash maktablari ninki qurilishlardagi o'zgarishlarni ham ko'rgani bo'ladi. They don't seem to be so much a loosening of the firmness that the party officials are pursuing these policies in Xinjiang, but more the confidence that these harsh measures have in some way sort of affected the security situation there according to their own metrics. Yani partiya hükümet ve hükümet işleydiganlarninki talepleri boyunca yani muşu rayonunda nazaretçilikni kuchaytirish yo'llaridagi jiq o'zgarishlar bo'lib o'tadi. Uyg'ur madaniyati va as in 2017, that sort of urgent threat, I think, has been addressed in the eyes of many policymakers in Xinjiang now, which is why we're seeing some of these. Uyg'urlarninki madaniyati tarafdan nurg'ulg'an shu Xitoy siyosatchilarininki tashviqot maqsadlari asosida yangi o'zgarishlar ham bo'lib o'tadi. Mening bir qancha savolim bor sizga. Biz oldingi qatim ko'p savollarni so'radik albatta. Ehtimol bu qatim ba'zi bir savollarni so'ramoqchiman. Oldingi qatimki bergan guvohligingizdan keyin ba'zi savollarni ehtimol xizmatdoshlaringiz bilan so'zlashgan bo'lishingiz mumkin.
hükümetdeki qaysi organlar biz aldın qıtım yani biz siz bilen qilgan söhbetimizde muşu mescitlarni yoki bo'lmasa boshqa bir muşu tutib turish markazlarini qurishda qaysi o'rinning buyruq bilan yoki yo'l yo'riq bilan bo'lganligini tepib chiqaldingizmi? Buningda hozirgacha men sizga qaysi o'rindan bevosita tushgan buyruqligi haqida biz tadqiqotimizning oxiri chiqmadi. Amaliyotda mush narsalarning mushu bo'ldigan bo'layotgan mushu o'zgarishlarningki hammasida partiyaning yoki hukumatningki bevosita buyruq bilan bo'layotganligi unisi aniq. Ma'lum bir rayondagi alayda bir siyosatningki qo'llanilishi kelsak buni amaliyotda ashulq noya yoki uningdan tuvan darajalik o'rinlarningki o'z alayidligi asosida bo'layotgan bo'lish kerak. Bu shu rayon xarakterlik bir berilgan cho'ng siyosiy bir siyosatningki talablari bo'yicha bularda yuqori darajalik rahbarlar bilan eng tuvan darajadagi ijro qiluvchilarning yani buni qandaq amaliylashtirishlari buyruq asosida bo'ladi. We also asked about details of the citation of the institute's reports in Australian parliamentary or committee hearings. Avstraliya hökuməti tərəfindən sizlərning müştəyirləgan uçurlarını berdiganlıq toğrusida deyilgan. Bu toğrusida qandaq boldu degende bizningki tədqiqatlarımız yuqori dərəcəlik bir qiziqish yuqori darajalik yo'llar berilib albatta bizningki bu tadqiqot ishlarimizdan hammasi Avstraliya hukumati bilan munosabat yo'q. Bu bizning o'zimizningki tadqiqot yo'limiz. Bu keyingi vaqtlardagi majburiy ishlab chiqarish uchun ishlatayotgan shu adamlar to'g'risidagi uchurlarimizni ham hukumat bilan yo'llaganligi ham hukumatningki bu taraflarda yetarlik oldin olish siyosatlarida bo'lmaganliklari. Thank you. Rahmat. Just on the question you mentioned about independence. Sizlar mustaqil tadqiqot to'g'risida so'zladingiz. Men ishlamanki Xinjiang Data Projects'da buningga Amerika tarafdan iqtisodiy yordam berildi, ham UK how the institute manages the independence around those kind of grants. Mushundaq davlatlar tarafidan berayotgan mushundaq iqtisodiy yordam ostida sizlar o'zinglarningki mustaqil tadqiqot olib borayotganligingizlarga qanday nim bera olasizlar? Mustaqilligingizlarni isbotlab bera olasizlar? Xinjiang projesida Amerika tarafdan berilgan bu fondlar albatta bizningki bu tadqiqot projelarimizga sungan iltimoslarimiz asosida olgan iqtisodiy yordamlar, ammo bularning hammasi bizningki o'zimizningki maqsadini mustaqil oldi maqsadimizni yozamiz, ya'ni tadqiqot maqsadimizni ham bizningki qilmoqchi bo'lgan maqsadimiz bu mandaq nimaga erisha olamiz deydigan uchurni yo'llasak bo'ladi. Shunlashqa buning o'zining mustaqilligi va uning hammasini biz o'zimiz belgilaymiz. Biz madaniyat to'g'risida kelgan vaqtida biz tunuginki bir bu guvohlik berishda taxminan 25 mingdek
masjid barlığı bunun içinde 10-15 ming masjidninki çek ötülgenligi xabarini guvohligini angladik. Senchim shundaqmi deb so'raganda, menchim shundaq deb qarayman. Bizning tadqiqotimizdan ko'ra 2004-2005 yillari 25 mingdek masjidninki borligini bilgani bo'ladi. The upshot is there are about 24,500 mosques in Xinjiang in 2004-2005. Yani 2004-2005 yıllarda 25-20 mingga yaqin masjidniki borligini hukumat tarafdan nimbagan ekan. Şur. Yani biz Xinjiangda Uyg'urlarni din tarafdan nim qilmayotimiz, to'smayotimiz. Shunlashqa mushunchalar ko'p masjidlarning borligini o'zlari e'lon qilgan. Bu bizningki tadqiqotimizdagi nayte yordam qilgan bir sonliq ma'lumot. Biz Xitoylarningki har xil masalan Google Map China Xitoy Jungo deganga o'xshash nurg'un shu Jungoninki xarit nimalarda qildimmi? Nayte ko'p isbotlarga erishdik. We then wanted to sort of go outside these points of interest databases, and what we did is biz undan boshqami yana har xil noya, yeza, mahalla ayrim kirish orqali yana satelit rasmlardan shuning ichidan biz o'rnini belgilab chiqdik ko'plarninki. That's when we started looking at post-2017 imagery to determine what their current status is. Yani şu hükümetin 2004-yıllarda, 2005-yıllarda bergen şu malumatlarga asasen bugünkü mescitlerinin sanını seliştiriş arqılı qanchalik çekilganligini bilalaymiz. Mening bilishimcha 8 mingdek mescit çek ötilgen, 7500dek mescit har xil usullarda zaxmilantirilgan. Yani deymiz onu o'zgartib o'tilgan yoki munorini elbatgan yoki boshqa gumbazlarni elbatgan ham islom xarakteriga ega binokorlik usullari o'zgartib o'tilgan. Masalan, Janub Xinjiangdagi nayte cho'ng bir masjidning kirish ishkininki hem namoz o'qiydigan qutbisininki chek o'tilganligi ham o'zgartib o'tilganligini ko'rdik. Shu bizningki kuchlik o'zgartishga uchraganligiga bo'ldigan yana bir isbot. We also coupled that with, well, this wasn't part of the sort of estimation, but what we've heard from recent visitors is that about 75% of the mosques that do remain sort of physically standing in Xinjiang, which we're not sort of able to assess from space. Hozircha taxminan 7000dek bir masjidni Xinjiangda ko'rgan bo'ladi. Ama biz mushunga ergishib maqsaq, bundan keyin shu masjidlarning shu yerda bor yo'qligiga borib, qarab turib, yana fuqalaymiz. So that remaining 1/3 are sort of locked or shut or unopened in some way. Yani bu masjidlarning u yerda turishininki o'zi masjidning ichida rasman ikki quluploqlik emasmi? Bu deganlik emas. Ondan boshqa har xil tavob qildigan o'rinlar yoki zaratkorliklarninki o'zgarishlari ham qatorliqlar ham uchurlari bor. Nayte ko'p masjidlar chek o'tilgan ham mushtorchilik uchurlar bor. Islomni cheklash nimasi? Sencha bu o'rinlar qaysi taraflarda ko'proq yuz berdi? Partiya maktablarininki Janub Xinjiangdagi partiya maktablarininki hujjatlardan ko'ra shulardan olgan uchurlarimizga asosan ba'zi hujjatlarda yana
article is cited in our report. Bəgən buyruqlarda yoki shuningdek hujjatlarda asoslangan vaqtida buni ko'gini oludu. One thing I would add is that most of those sort of third that remained were quite low-key mosques to start with. They weren't ones with Islamic architecture to start with. So we don't have complete figures on this, but by far the majority of mosques that originally had minarets and domes, they've been removed. Normalda masjidlarning hammasiniki gumbaz munalari bo'lishi kerak, ammo keyingi vaqtlarda nayt ko'plarininki elib o'tildi. Bu hozir hamdalika 4 yosh normal bir binoga aylanib qolgan, ammo u masjidlar shu o'rnida bor. Uni shu satelit orqali tepib ko'ra oldik. Whether you're looking at the individual prefectures or whether you're looking at urban areas. Buningda maslanga biz alayda bir rayon yoki nahiya yoki qandaq o'rinlarda yuz berganliklarini ham biz ko'rish mumkinligini ko'ra olamiz, ham islomsizlashtirish harakatlarining ham shuningga bir qaror bera olamiz. And I do believe from Urumchidagi bir qancha masjidlar taxi shu joyda bor, ham mening bilishimcha u yoqdagi Urumchidagi masjidlar ham namoz o'qishga echivtiglik. Chunki bundaq bo'lishidagi sabab bu shaharningki butun dunyoninki ko'z oldida bo'lganligi uchun ular shundaq tug'an bo'lishi mumkin. Buni Qashqa yoki Xotan bilan solishtirgan bo'lmaydi. Ya'ni xotanlar degani, ya'ni chet bir yaqin bo'lganligi uchun bu ayrim. Qashqadagi ba'zi bir cho'ng masjidlar yoki tavabgohlar, zaratkorliklar taxi buzib o'tilmaganlarmi bor, albatta hammasi emas. Maslanga Aqsu yoki boshqa yerlik o'rinlarda qadimdan tatib kelayotgan Uyg'ur urf-odatlaridagi qabr selish usullari selingan shu butun qabrlar o'rnidan evitilgan, chunki bu qurilish planiga to'g'ri tushmagan bo'lganligi uchun. Shunlashqa bu yerda hozir bo'layotgan ikki masala, birisi masjidlarni buzib tashlash, yana birisi shu zaratkorliklarni buzib tashlash. Tutilish o'rinlari haqida bir savollarim bor. Masalan, siz 380 jiq 2017-yildan 300dan oshiq, 380dan oshiq bir nimalik yangi tarbiyalash markazininki qurilganligi haqida uchur bergandingiz. Buga atgami bu haqda uchranildik. 380 mushu yangi selingan qayta tarbiyalash kampininki u tarbiyalash kamp bilan uningki turumidan farq ekanligini qanday bila oladingiz? Men bu to'g'risidagi uchurlarni sizga yo'llab bera olaman. Buningdagi farqliklarni yo'llab beray. Buningdagi farqliklar ularningki selish uslubida jiq farqliklar bor. Maslanga bu qurilmalardagi o'xshamasliklarga asosan buni biz bilib olish mumkinchiligimiz bor. Bu buningdagi shu minoratlar nima deymiz, potelari asosan respectively in our database. Then there's the tier 3, which appear to be the sort of T1, T2, T3 degandek bir qancha kategoriyalarni tadqiq qilibdi. Bu T3 nomerlik buningki qandaq tutib turish markazi turum ekanligini tushuntirish biroz ta'sirrak. T4lik bo'lgan vaqtida biz uni aniq bila olamiz. U klassik bir turma, ya'ni there are different ways to sort of break up these facilities, and that could change those numbers. So for example, the BuzzFeed investigation has sort of looked at the same facilities and sort of split them into two or merged them into one. So those figures are a bit rough. But in our database, yeah, it's
keyingi vaqtlarda Xitoylar o'xshash bir o'rinni o'xshash bo'lmagan maqsadlar uchun ishlatishlar bo'ldi. Shu turmalar yoki yig'ib turib qayta tarbiyalash kamplarini bularni o'zgarishlari shunga asosan bo'ldi. Tunish shunga asosan. Biz taxminan shu kamplarga solindigan adamlarning taxminiy sonini ko'ra olamiz, anglayapmiz. Sencha qanchalik odam shu kamplarda bo'lishi mumkin desa, buni diqqat bilan ifoda bildirmasak bo'lmaydi. Chunki buningda o'xshash bo'lmagan turma yoki yig'ilish o'rinlarida yoki mush kamplarda ichidagi odamlarningki son tarafda o'xshash emas. Ba'zi rayonlarningki yuqori bos, ba'zi rayonlarningki to'varrak. The figure of 1 million does not seem at all absurd based on the size and the scale of these facilities as far as the capacity goes. Another way that I sort of like to buningki cho'ng kichikligini masalanki 1 million yoki mundaq deb berishga bo'lmaydi. Chunki buning ichiga har xil masalanki ko'p ham oz odamni bir kameraga solash mumkinchiligi bilan munosabatlik. Menche buni Xinjiangdagi 14-15 million Türk xalq bor, yerlik xalq bor desak, mushu xalqlarga asosan har bir mushu turmalar yoki kamplarningki soni bilan selishtirgan vaqtida qanchalik odamga birdan kamp yoki turmaliklarningki to'g'ri keladiganliklarini hisobotini chiqara olamiz. In the last 3 or 4 years, or for example, it would be New York City constructing 55 different detention facilities for Black Americans in just American deyli, Amerikanninki o'zidan 2017-yilları masalanga New York shahrining o'zidan qara afrikaliklar uchun selingan turmalarninki soni qarab turib selishtirsak, ma'lum bir scientific bir natijaga erisha olamiz. I don't think can be firmly put down at the moment, but I think, yeah, BuzzFeed's figure is what appears to be the most reliable. So you would say 1 million is not unreasonable. Would you be prepared to say what a range? Yani biz bu yerda milyonlagan odamlar bor desak, yani xatolashmagan bo'lamiz, shundaqmi? Endi bu yerda eng az bo'lganda qanchalik, eng yuqori bo'lganda qanchalik odam sig'dirug'ini bo'ladi deb qarasak bo'lsa, bu bakka yana murakkab bir javob beradigan savol. Buningda masalanga shu selingan binalarninki ichiga kiradigan turadigan odamlarninki soni o'xshash emas. Taxminan mening farzimda eng az bo'lgandimi 1,5 milliondan 1 million 600 mingdan oshiq odamlar tura oladi hozir deb qarayman. Az bo'lgandimi? My question relates to neighborhood demolition. Mening savolim mahallarni chiqib tashlash bilan munosabatlik. Mening bilishimcha, masalan Shanxayni deyli, low level housing, displacement of masalan Shanxayda egiz bo'lmagan, ya'ni to'van qavatlik yoki qavatsiz bo'lmagan binolar asosan yo'qolib ketdigilik. Masalan Shanxayda aniq ko'rgan bo'lgan bilan Xinjiangdami ashundaq egiz binolar bilan to'van binolarningki farqlari ham qandoq bo'layotganligi to'g'risidagi bir databasega erishgan bo'lamdi desa, uzun bo'lmagan vaqt ichida shundaq bir uchurga erisha olishimiz mumkinchiligi bor. Buni boshqa Xitoy ichki o'lkalardagi shaharlarningki o'zgarishiga asosan Xinjiangdagi masalan Manas nahiyasidagi o'zgarishlarga erishib manyapmiz. Uning ichida
and also in Caracas County. Yan birisi Qarqashdagi mush ishkinayiga egishib mingyapmiz bu yerda. Agar xohlasang men bir rasmlar bilan ko'rsatay, agar masala chiqmasa. We will be able to sort of have a more firm figure on this, but right now I would say that within most cities it's over a quarter, and often more than a third to a half have been demolished. Mening bilishimcha, nayt ko'p shahar nahiyalarda Şinjanninki yerimdan ko'proq mushundaq binolar, qadimgi koni binolarning hammasi cheqilib o'zgartib salindi. Pursuing of a project, sort of a road being built or something needing to occupy that space. Buningda nurg'unlagan bir sabablar, masalan, yo'l to'g'ri kelib qoldi yoki ma'lum bir sabablar bilan chiqishim kerak degan bundaq banolar Şinjanga to'g'ri kelmasligi mumkin. In the calculation of the possible number of detainees in the wide range of penal institutions, clearly there are two estimates that need to be made. Yani mushu kamplarga, turumlarga solindigan adamlarningki soni haqida albatta bir to'g'ri bir sanık erishish sal tas. Ammo mushu silingan binolarning ichiga sig'ilish deymiz, ichiga sig'adigan odam soni mushu rayondagi nüfus bilan bir munosabatlik bir mumkinchilik bilan bog'lanish bormi? Bumi chunki bundaq yangi silingan binolar shu rayonningki nüfus xarakterlariga asosan silingan bo'lishi kerak deb qarayman. Bu appears to be mostly qurilish higher security areas, whereas the desecuritization and the decommissioning of facilities in the lower security re-education camps. Masalan, ba'zi kamplar yoki ba'zi yangi silinayotgan binolardagi biz sirtdan qarab ko'rib oladigan alaydiliklarni o'zgartirib olyotadi. Shunlashqa buni bilmakmi hamda ta'sirlashyotadi. In these re-education camps are being sentenced to formal Maslanga burun balduroq mushu qayta tarbiyalash markazlariga tutilgan odamlar yili ham bu yerda bo'lishi notayin, ular ehtimol rasmiy turumlarga o'tkazilgan bo'lishi mumkin. Uni o'rniga yangilar qo'shildi. Shunlashqa bu shundaq turug'liq yana taqdim ko'p yangi tarbiyalash markazlarining qurilishi bu yerga kirilgan odamlarning sonining ko'payib o'tganligidan derak berish kerak. Labor programs, but are out of the detention. Yana birisi masalan turumlar tutib turish organlari bilan majburiy emgak saldigan zavodlar uchun selingan bu binolarningki farqini sal farqlantirsak yaxshi bo'ldi deb qarayman. In your experience or in your opinion, the release from the detention centers into the community, the gradient of freedom is much shallower than it would be in Australia or the US or anywhere. Do you think that might be a motive? In other words, there's not that much difference between being in an education centre and in the wider community, given the surveillance levels and the inability to cross borders, etc. So I think there is a difference when it comes to the strain put on local police officers. Normalda tutib turish o'rinlari yoki qayta tarbiyalash o'rinlaridagi ishlab chiqarish, majburiy ishlab chiqarish uchun ishlatilayotgan odamlarningki turadigan o'rinlardagi munosabatlar to'g'risida so'ragan savoliga buning ichida bir qancha yo'llar bilan tushuntirish to'g'ri keladi. Masalanga bu yerda ishlaydiganlar yoki bu boshqariladiganlar albatta yerlik saqchilar tarafidan nazorat qilinadi. Bularning har ikkisi o'xshashlam, ammo buning ichida burunroq tutilgan yoki turumlarda yotgan odamlarni bu ishlab chiqarish o'rinlariga yetkigan bo'lishi kerak. Are you able to say if the doors
on high-rise, new build, domestic accommodation are all subject to entry and exit cameras. Muşu yeni selingan bütün No, that's not something that we can tell. Binalarınki hemmisinde muşundagalık nazaret kıldıgan bir kameranınki balık işlemsen degende yak men onunga enik men bir ners demeymen onunga hemmisinde qaysı derecede nazaret kılış üskülleri kameralarınki balıklarını but that appears to be quite that's sort of across the board in Xinjiang. So a lot of the Han communities have these similar levels of sort of neighborhood watch security, and it's hard to sort of ascertain how that differs. In my remaining 50 seconds, if there were 50 sekund vaqt ichida surveillance cameras at every door of new build properties, yeni sağan binalarınki hemmisining oldida agarda nazorat qilish kamerasi bor desak, buningda aşındak ba deb qarasak, mush kameralar bolsa bu odamning ba yo'qligi, nima harakat qilayotganligini ko'rib turdi, foydasi bor deb qarayman. There wasn't some level of security cameras at the entrance of all of these buildings. Agarda mushu binalarninki yangi silayotgan binalarninki yoki shu yoqdagi odamlar turgan binalarning hammasida mushtaq nazorat qilish kameralarninki bo'lish mumkinchiligi meni hayron qoldirishi mumkin, ammo men o'ylaymanki ular shunday qilishi mumkin, ammo men shuning hamma uyda boya yo'q deganga men javob berdiganga to'g'ri odam emas. Mr. Ross, sizga naytdi ko'p rahmat, siz ikkinchi qatim kelib guvohlik berganligingiz uchun. Bu vaqt sizga to'g'ri bo'lgan bo'lishi natayin, rahmat sizga, ko'p rahmat. Thank you, Mr. Chairman. We now have 3 Kazakh fact witnesses. Endi biz 3 Qozoq guvochimiz bor. Buningki birinchisi tushlik tomoqdan burun, ikkisi tushdan keyin bo'ldi. Birinchisi Behtali Nur. The witness of Kazakh heritage was involved in vegetable trade. In November 2017, the witness was preparing to travel to Kazakhstan to visit the state. Guvochi Qozog'istonga interrogated. Tuqqunni yo'qlash sabablarini qilib chiqqan. Bu chiqishdan burun shu yig'ilish markazlariga yig'ilingan, u yoqda ko'p qiyin qistoqlar, ham psixologiya tarafdan, mental tarafdan, ham fizikal tarafdan ko'p qiynoqlarga uchragan. Yana shu o'zi turgan kamplarda 10 minglarcha o'ziga o'xshash boshqalarninki tutib turilayotganlarninki bog'lar haqida uchurlarni berdi. Ba'zilarninki tayoq zarbasidan o'lganligini, ko'rganligini aytdi. Ham 8 oy shu kampda turish orqali o'zininki salomatligini nihoyatda kuchli ta'sirga uchragan. 17,400 yuan. 17,400 pul to'lab salomatligini Mr. Nur, thank you for davolashga hukumat bundan pul olgan, ham 7 oylik ayoli bolasi tushib ketishiga sabab bo'lgan. Men sizga 2 qisqa savolim bor. The first one is that in your statement you say that the detention camp they beat you every day, and they beat you with a plastic rod by asking reveal your Sizni tutib turgan o'rinda har kuni sizni tayoq bilan urib jazolaganligi haqida so'zlagandingiz, yo'llabsiz. Shuni qanday har kunida jazolanganligingizni tushuntirib bergan bo'lsangiz. Sizga Baxtali Nur Mirza, sizning o'sha sud tingdalımına kelib o'tirganingiz uchun ko'p alqis bildiraman. Mening qisqa gana 2 so'rag'im bor. Birinchi so'roq, siz o'zingiz yozbangizda aytibsiz, lagerda bo'lgan кезде bizda kundelikda urатын, ya'ni plastikalik tayoqdan urib, o'z qilmisingda jasirib o'tirsin, so'ni mo'yinda deb oslay qiynaytin degan ekansiz. Sol joyinda aytib o'tsangiz.
sorry, I can't hear him. It's on. Please. Қайта сөйлейсіз. Алғашқы лагерге ұстап кірген кезде солай болған. Сол 26 терроршы мемлекетке шыққандығың үшін сол қылмысыңды мойында деп бізді қатты жолбарыс орындық дейді. Соған отырғызып 24 сағат қинады мені. Сол болған нелер. Және өйерде көп айтатын әңгімелер. Дайым сөйтіп бізді қатты сұрақтарды қылады. It happened in the very beginning that I detained. They accused me of visiting one of the 26 terrorist countries. That's why they questioned me and asked me to reveal my crime. I was seated on a tiger chair for 24 hours. And there were many other things happened all the time that when they questioned, it was like a severe interrogation. You say that you were bitten every day by a plastic rod. Can you explain that a bit further? Сізді күнде пластик таяқпен ұрғандығын айтыпсыз. Сол туралы толығырақ тоқталсаңыз. Жақсы естілмей тұр. Дұрыс. I can't hear you. Can you repeat the question for the witness, please? Sorry, can the witness sit a bit closer to the microphone, please? Микрофонға кішкене жақынырақ отырасыз ба? Микрофонға жақынырақ отырсаңыз. Естіліп тұрмыз сізге? Енді естілді. Сіз лагерде болған кезде сізді күнде пластик таяқпен ұрғандығын айтыпсыз. Сол жайында толығырақ тоқталсаңыз. Ол 2 күн алдында мені ұстап түрмеге 2 күн қамады. Сол көздегі не ғой, мен сұрақ қылған сұрақтарын айтқам ғой сол кезде. Сен не үшін Қазақстанға барасың, не үшін қандай адамдармен араластың Қазақстанға барып, терроршы адамдармен араластың ба, соны айт дейді. Мен не үшін кіммен араласып, сендер айтып бер десем, айтып бере алмайды өздері. Сен айт дейді. Сол құр қинайды, сол жерде ұрады, ұрып қатты қинап, қолдарымызды апарып, бас бармақтарымыз зорлық түрде бір қағаздарға қол қойғыздырады. Біз не қағаз екен білмейміз, апарып зорлық түрде басқызды айтыр, не қағаздар айтыр білмеймін енді. I was locked up in a prison during the first 2 days. It happened when they questioned me. So they asked why I went to Kazakhstan, what kind of people I met or communicated with while I was in Kazakhstan. So they asked these questions and they tortured me, beat me, and coercively coerced me to sign papers that I did not understand what was written on it. Mr. Noor, you also refer in your statement to a young man by the name of Ablemit that was in your cell and was beaten by and tortured by the guards. Can you explain the situation of Ablemit for the tribunal? Nur Mirza, мен естіліп тұр ма? Иә. Why am I hearing my own voice? Айта бер. Нұр Мырза, сіз өзіңіздің жазбаша куәлік сөзіңізде тағы жас Абlemit деген жігіт жайында айтыпсыз. Яғни ол жігітті ұрып соғып қинағанын айтқан екенсіз. Осы туралы толығырақ түсіндірсеңіз. Жарайды. Ол жігіт менімен бірге жатқан, түйшінде бірге жатамыз сона камерде. Сағат 12:30-дарда ол жігітті бір күн алып шығып кеткен. Содан көрмедік, 4 күннен кейін қайтып алып келді ол жігітті. 2 қолын салғып,
4 күннен кейін алып кеп кеште әкеп тастады. Ертең ана бізді басқарушы со Қытай бастық маған тапсырма берді. Бақталы, мына баланың екі қолы істемейді. Сол үшін сен мынаны дәретке отырғызасың, өнен кейін тамақ жегізесің деп маған тапсырма берді. Мен соны 10 неше күндей тамақ жегізіп, дәретке отырғыздым. Ол бүтін біз отырған жердің бәрі камера, өйерде сөйлей алмайсың, артық әңгіме айта алмайсың. Біз әжет дәретханаға кіргенде ғана әңгімелестік. Сол кезде баланы мен жетектеп әкіріп, сөйерде киімін шешіп, дәретке отырғызғанда, сонда айттым, қайда кеттің, қайда апарды сені? Десем, осындай мені апарып, Гобау дүйдікі 4 күн асып қойып, жерге түсірмеді дейді. Баста аяғым жерге тимеген дейді. Кейін 4 күннен кейін қолды сіңірлері созылып, жерге тиіп, сол екі қол істемей салғып алып кепті. Сонда маған көрсеткені, Бақталаға жейдемді төрші деді. Ұйғырша айтқанда көйнегім дейді. Көрші деді, көрсем төк таяқпен күйдірмеген жері қамапты. Сонда айтқан, баланың айтқан, акам үйткенше өліп қасам болмамды, мен немеш қылдым дейді. Сонда о баланың қылмысы тек қана достармен бір мәшреп дейді ұйғырлар, бас қосу. Соған барған, сол тек қана қылмыс. Сонда сен қылмысыңды мойында, бүтін терроршылар не деді саған, анау жанындағы балалар не деді деп, соны айт деп қинады, бүйтіп қалғанша ака өліп қасам болмай ма дейді. Жас бала. Mr. Noor, can you make your statement shorter so that the interpreter can translate for the tribunal? Сіз айтқан кезде кішкене қысқаша сөйлесеңіз, аудармашы аудара алу үшін. Иә, сол. Қысқаша сөйлегенде сол көрдім. Мен осыны аударып алайын. Ау. Осыны аударып алайын. Иә. We were with him, like I was with him in the same cell. And one day it was like around 12:30 midnight, and he was taken away. And he was only taken back after 4 days, and he was paralyzed when he was taken back to the cell. And the head warden, who was a Han Chinese there, he asked me to help Ablimit to eat food, and whenever he wanted to go to the toilet, I needed to accompany him. Since the cameras were installed everywhere and we were not allowed to speak in the camp, the only place that we could speak was in the toilet. So once when I took him to the toilet, I asked him what happened. And he said that those guys were from the State Security Bureau, and they took me to a place and hung me from the ceiling, and my feet did not touch the floor. So after 4 days, my body stretched to a degree that my feet reached the floor. So because of this torture, I thought what had I done? Instead, I should have died instead of experiencing such torture. And he was beaten up by electric baton as well. So he was tortured and ended up in the detention center because he attended a mashrab, which is kind of gathering for Uyghur people. Mr. Noor, do you want to add anything else to your statement? Нұр мырза, сіз өзіңіздің тағы да айтқыңыз келетін нәрсе бар ма? Ау. Тағы да қоса кететін нәрсе, айтқыңыз келген нәрсе бар ма? Бар. Мен енді 2015 менің әйелімді апарып баламды зорлықпен түсіріп, парша-парша қылып баламды өлтірген. Міне қағаздары бар, қатысты қағаздар бар, нелерді мен жіберіп қойдым ғой деймін нелерді. Сол кездегі менің әйелімді зорлық түрлі 2 рет талдырып, 6 айдан өткен баламды паршалап алып тастаған. 2015 12 айдың 9-ы. Yes, I do.
So in 2015, my wife was forcefully made an abortion. By that moment, she had been already pregnant for over 6 months. I have all the relevant documentation, like the fetus inside her body was ripped off. During that time, she passed out twice. It happened on December the 9th, 2015. Thank you, Mr. Noor. The tribunal has got some questions for you now. Рахмет сізге, Нұр мырза. Өзге алқа мүшелерінде сұрақтар болуы мүмкін. Mr. Noor, good morning. Thank you very much for coming. You've given a very detailed statement of the treatment that you and others experienced while in detention, and also about the experiences of your wife, which you just mentioned. So we're very grateful for you for coming to talk about this. Sure. Okay. Shall I translate now? Қайырлы таң, Нұр мырза. Сізге көп рахмет, себебі сіз өте толыққанды жазбаша куәлік беріпсіз, және қазірде өзіңіздің әйеліңізге болған жағдай туралы барлығын анықтап айтып отырсыз. Сол үшін біздің алғысымыз сізге өте көп. Рахмет сіздерге. Thank you too. If we can go back to the beginnings of your detention, and at the time you were arrested, can I just ask, were you a Kazakh citizen at that stage? Біз сіздің қолға алынған уақытыңызға қайтсақ, сізді тұтқындаған кезде сіз Қазақстан азаматы болдыңыз ба? Жоқ, мен Қытай азаматы, бірақ бұрын сол дайыммен сол Қазақстанға сәй саудасы дейміз ғой, сәй саудасын өткізіп жүргем. Сол ұстаудың алдында 2 ай бұрын біздің паспортымды алғам, заңды өздері берген. Ал енді 2017 11 айдың бір күні мені сол Қорғастан алып кетті. No, I was a Chinese citizen, and I used to have business. I was selling vegetables to Kazakhstan. At that moment, 2 months prior to that day, I got back the passport from the local authorities. On November the 1st, 2017, I was detained at the Horgoz border. And can you tell us what travels you'd had in Kazakhstan before you were detained in November 2017? 2017 жылы қарашаның 1-іне дейін Қазақстанда сізде қандай да проблемалар болды ма? 2019 ба? 2017 жылы қарашаның 1-інде ұсталғанға дейінгі. Жоқ, ол кезде ұқпайды екенмін мен, білмейді екенмін. Ондай проблема болған жоқ. No, I don't know about it. There were no any problems before that. I'm sorry, was your question about Kazakhstan or Xinjiang? No, about Kazakhstan. Yeah. What travels Mr. Noor had done in Kazakhstan before his arrest? Travels? Travels, yes. Okay. Was he a regular visitor to Kazakhstan before? Одан бұрын сіз Қазақстанға жиі барып келіп тұрдыңыз ба? Иә, мен 2007-ден бастап Қазақстанға өткем. Сауда мен өткем, саудаға келемін, барамын, қайтам, туыстарым да бар енді. Сөйтіп жүргем. Yes, started from 2007. I had visited Kazakhstan and China back and forth because I had some business to do and I had relatives there. And can I ask, therefore, what the passport was? Were these travels done without a passport, or was this a new passport replacing an existing one? Сол кезде сапарларыңызда паспортыңыз болды ғой, әрбір өткен кезде. Ол паспорт кейін жаңартылған паспорт берді, жоқ сол паспорт па? Иә, солай. Екінші паспортым ғой жаңағы. Yes, it was my second passport that was newly issued.
Because when you were first detained by the police and spent 2 to 3 days in a police station, the questioning all seemed to be about the people that you had met in Kazakhstan following the grant of this new passport. Себебі сіз осы жолы ұсталғанда сіз 2-3 күн бойы полиция мекемесінде сұраққа тартқан, және сұрақтардың дені сіздің Қазақстанда қандай адамдармен жолыққаныңыз жайлы, яғни жаңа паспортыңызды алғаннан кейін. Жақсы естімей жатырмын, дұрыс. Бұл сұрақты қою себебім, сіз жаңа паспортты алғаннан кейін Қазақстанға барып келгендігіңіз туралы сұраған ғой сізді ұстаған кезде. Солай. Yes, it was like this. But apart from saying that you had, or suggesting that you had met terrorists or bad people, I think they were called, did they give you any idea who it was that they were concerned that you had met while you were in Kazakhstan? Олар сізге Қазақстанда болған кезіңізде қандай да жаман адамдармен немесе мәселен террорист адамдармен кездескеніңіз деген кезде нақты қай адамдарды меңзегенін айтты ма? Жоқ. Олар айтпайды. Мен айттым, сұрадым. Мен кіммен араласып, қандай терроршылармен араласып, сендер айтып бер десем үндеймейді. Сен айтасың дейді. Сен қылмысыңды мойында дейді. Жаман адамдармен араластым деп қол қой дейді. Мен не деп қол қоямын? Қайсы адам мені сендер тауып беріңдер, мен өзім көрмеген адамды қайтып, мен жаман адам, кімді ұстап берем мен дедім. No, they did not. And they would not tell you. And I asked them back what kind of people I have contacted with or what kind of people you mean that who were related to terrorism, but they did not say anything. Instead, they asked me to confess my guilt, and that was it. And they asked you, while you were detained in the police station, to sign a confession, which I think you said to counsel was written, I think, in Mandarin, which you didn't understand. Және сіз сол жерде қол қойғандағы бағанағы өзіңізді мойындау қағазы бәрі Қытай тілінде болған, және сіз Қытай тілін түсінбейтіндігіңізді айтқансыз, дұрыс па? Yes. During your time at the police station, you say that you were tortured, and torture including being confined to a tiger chair. Could you give us a bit more detail about the torture treatment you received in the police station? Полиция мекемесінде болған кезде сізді қинағанда сізді жолбарыс орындыққа отырғызғаны туралы айтқансыз, осы туралы айтсаңыз. Сол аудандық Гобауде дейді, сөйерге апарды мені. Ана екі сақшы сұрады, біреу Мұрат, біреу Еркін деген жігіт. Сонда ана кейін Мұрат кеткенде ана Еркін мені байлап қойып, чапалақпен ұрып мойында дейді. Мен нені мойындайын? Сөйтсем ұрады да, сен мойында. Сонда нені мойындаймын дедім. Әйтеуір бір қағаздарда келді, сонымен қолымды тартып апарып, бүйтіп басқызды әйтеуір. Немен екен? Бассаң да басасың, баспасаң да басасың деді. Қытайша жазған. Мұндай бір тамға басқан бір қағаздарда келді, 5 тамғалы. Апарып басқызды. Немене тамға екен мен түсінбеймін. Кейін мен сол жерде 24 сағат сол жолбарыс орындықта отырдым. Сол кеште ертең-ерте отырғызған адам, ертең-ертеңге дейін сол жерде отырдым. Мен түсірмеді, сол жолбарыс орындыққа байлап қойды. Аяғымнан, қолымнан осылай. Ертесі Шинжың Тайсыр дейді, сол жерге апарып сұрады, ол жерге апарып байлап қойды мені көзірмен. Сонымен оның ертесі 3-ші күні мен ана конус лагерге кеште қараңғыда кіріп тастады. Әзірге үйрену орталығы дейді, негізі сол, о да бір лагер ғой негізі, о да түрмеден де арғы жаман ғой ол. So they were from the state security team, and there were 2 guys named Yerkin and Murat. When Murat was out of the room, Yerkin tied me up and beat me and ordered me to confess. And I asked what should I confess, what crime I had
committed, but instead of replying to me, he gave me some papers which were pre-written in Chinese and with stamps, and he just ordered me to sign those papers. Then I was seated on a tiger chair for 24 hours. It started from the early morning the previous day and continued to the early morning of the second day. And my both legs and hands were tied to the tiger chair. Thank you. After 3 days, you were taken to a detention center, and you said that the detention center that you were in was primarily for men but not old men, and that women and older men were kept separately. Could you say a bit more about your daily routine? You describe in your statement 10 to 15 hours of sitting without movement and daily beatings. Осы 3 күннен кейін сізді лагерге алып барған. Сіздің жазбаңыз бойынша ол лагерде тек жас ер кісілерге арналған дедіңіз. Өйткені әйелдер мен жас үлкен ер адамдар басқа бөлек лагерде болған. Және сіз сол жерде 10-15 сағат бойына еш қозғалыссыз орындықта отыратындарыңызды айтыпсыз. Осы туралы баяндасаңыз. Biz meni akirdi yiqavlu deydi ekan, yiqavlu degan nega kirdi? Men 6-chi qavatda turdim, yiqavlu deb. Bir ne deymiz? Bina deymiz qo'y. Bina bo'ldi. So'ning 6-chi qavatında turdim. Onun bärinde bütün qo'lmen açılатын esikler, her bir binada birden esik osunday. Saqchilarning qo'lin tanıydı, onlar bas açıladi, kirgizedi. So her bir 6 qavatda 6 esik bo'ladi. Bәрінде bir есікте 2 дем сақшы тұрады сол жерде. Өнен кейін біздің есігімізде 2 есік болады. Осындай шынжырмен байлайды, ашпайды, бірақ ашпайды, сол еңкейіп төмен қарап кіргізеді 2 есік, 2 шынжыр. Ішіне кіргізіп жібереді, сыртымыздан құлпыны басады. Сол үйдің ішінде камера. Біздің кей кезде біздің жатаққа 12 адам, кей кезде 8 адам енді ауысып тұрады ол жерде. Бүгін бар адам, ертең жоқ. Ауысып тұрады, қаяққа кетіп жатқанын білмейміз. Кешті алып кетеді. Үлкендер бөлек жатады, әйелдер бөлек жатады. Кейін біздің ана жерге сыймады. 9,000-нан астам адам болды. Кейін сыймай, әйелдерді, үлкен адамдарды жоғары жаққа жөткіп кетті. I was taken to the number 1 building number 1, and I was placed on the 6th floor. And before going to that particular room, we went through several gates, and every gate was opened only with the fingerprints of the policeman. And every gate was flanked by 2 policemen. Like the door of the cell room was chained to the wall, so you cannot open it wide. So you have to bend a bit to be able to enter the cell room. And the amount of people varied. In the beginning, there were 8 people, and there were times that there were 12 people in one room, and that they were changing the people all the time. And once the number there reached kind of more than 9,000 people, it was too crowded. Then they like transferred the old men and the women to another camp. You describe in your statement the very poor quality of the food that you were given in prison. Could you just say what was the quantity of the food like? Did you get sufficient quantity to eat? Siz айтыпсыз, түрмедегі тамақтың сапасы өте нашар деп. Жалпы осы тамақтың мөлшері туралы айтып өтсеңіз, жеткілікті болды ма, қарындарыңыз тойды ма? Иә, ертең-ерте бір суық күрішті қайнатып әкеледі, бір тал мол береді, осындай ғана бір тал мол. Осындай ғана. Оны енді қарнымыз тоймайды. Түсте де оны алып келеді, кеште әйтеуір бір чың сайды қорған,
күрішпен бірдеме береді, оны кішкентай ғана бір не береді осындай ғана, одан артық бермейді, қарнымыз тоймайды енді, шынында тамақтың өте нашар, ол енді оны кесір болмасын, оны итті ішпейді о тамақты. For the breakfast, we would be given like congee, a very cold congee, and with a steamed bun, which is only this big. And in the evenings, we would have some fried celery and a little amount of fruit. So the food was really bad there. Even the dogs wouldn't have eaten it. In your statement, you said, in addition to the example which Council referred to of the man who was severely beaten, that you witnessed many other people being paralyzed and killed, particularly young people, who were taken away at night and not returned. Can you give any idea of the numbers of people that you saw or were aware of who were paralyzed or killed in prison? Sorry, in detention center. Siz жаңа бір жас жігіттің бағанағындай салданып қалғанын айттыңыз. Осы туралы сіз басқа да жас балалардың осындай жағдайға ұшырағанын айтыпсыз. Жалпы сізде қанша осындай адамдардың саны қанша болды білесіз бе шамамен? Бағанаға қандай өліп кеткен ба? Салданған. Жетеді. Ол бізде бағанаға оқыту үйі бар, бағана 15 сағат отыратын. Осылай отырасың, 15 сағат отырасың. Сонда енді теңнен 80% адамды көресің енді. Бүтін аяқтар ісіп кеткен, бүтін мүгедек, салданып кеткен адамдар жетеді. Соны оқысаң да оқисың дейді. Зәңбілге салып, әкеп анерге тастақ қояды мүгедек балаларды әкеп. Тұрамайды орнынан. Соқыр адамдар. О, соқыр адамдар қайтып оқиды. Оқиды дейді, отырғызып қояды анерге. Екі көзі жоқ, екі көзі. Іште Мәулен деген біз Чапчалаудандық бір ұйғыр жігітті әкеп қойды. Екі көзі су қараңғы. Оны екі адам жетектеп отырғызып қояды. Оқыса да оқиды дейді, оның бәрі өтірік қарасаң, соқыр адам қайтып оқиды, нені көреді? Бәрін әкеп тастап қояды, бағана мүгедектерді әкеп анерге зәңбілмен тастап қояды. Оқысаң да, оқыса да, ол оқу емес о жердегі негізгі. Тек қана қызыл әндерді айтады, оқу емес. Не микрохан балалар бар о жерде, дашы үшін. Солар оқуын қажеті жоқ қой. Шетелде оқыған балалар бар. Ол оқу емес. Yes, there were enough people who suffered like this because we would have to sit for 15 hours, and I could say like around 80% of the internees were like their legs were swollen off because of the long time of sitting on the chairs, and eventually some of them became like disabled, and they did not care if we learned something or not, because they would bring those disabled people, including the completely blind guys, to sit on the stool and just study. Because I remember there was a Uyghur guy named Maulin who was completely blind, and the two like guards would accompany him and just take him to the seat, and he would be sitting there too. And their purpose was not to teach us anything, because among us there were people who finished school in Mandarin Chinese language, and there were people who had studied abroad, so they did not need any education. And so in most cases, we learned how to sing songs. Thank you. One last question from me. After 8 months of detention in the center, you collapsed and were taken to hospital. Could you tell us what the nature of the illnesses you were suffering from, and what was the quality of the facilities in the hospital you were taken to? 8 айдан кейін сіз ауру себебінен сізді докторханаға алып барғанын айтыпсыз. Жалпы қандай ауруға байланысты алып барды? Және ол орталықтың, яғни докторханадағы жағдай қандай болды, сол туралы айтып өтсеңіз. Мен сол 2018 6 айдың 26-сы түстен бері менің алдымда бір
және әбілімет деп және бір Чапчал аудандық жігіт құлады, жығылды, оны анандай жерге тастап қойды, өлмейсің дейді. Өлсе өлсін деп ана жерге тастап қойды. Басына қан құйылып болып жатты. Түстен кейін, сағат 4-тен кейін мен жығылдым. Мен жығылып, қан құсып, менде есімді ұқпаймын. Мен 15 күн сол Чапчал аудандық доғдырханада құтқызу үйінде жаттым. 15 күннен кейін мынаяғында 3 қабат бұрын Паңизан дейді. Паңизан доғдырханасы болатын, соны лагердің доғдырханасы қып жасаған, бүтін биік, бүтін сыммен қоршаған, бүтін әскерлер қоршап тұрады сыртында. Сол бәрі ұқсас, лагердің доғдырханасы, бір доғдырхана кіріп шығады, қалған кезде сол ұқсас негізі. Сол. О да бір өйерде әйелдер де бар, негізі көп адам, лагерден шыққан адамда күніне пәлен 100 адам ауырып тұрады, шетінен дауаланған, шетінен кіргізіп тұрады сол жерде. Негізі бәрі кесел болып шықты о жерде. Сау адам шыққан жоқ, мен ойымды. Мен көргенде бір сау адам шыққан жоқ о жерде. On June 26, 2018, in the morning, first the guy named Ablimit from Chapchal County passed out. Nobody cared about him. He was lying on the floor. In the afternoon, I fainted and I vomited blood. So my case was serious, and I was taken to the hospital, and I spent 15 days in the emergency room. Actually, the hospital I was taken to had been or used to be a disease prevention center, and it was repurposed to a hospital for the camp detainees. But it was almost like the prison, because we were being monitored. We would be being monitored all the time, and there were like more than 100 people taken to that hospital almost every day, and to be honest, everyone in those camps ended up being somehow sick. I did not see anyone who did not develop any disease after spending time in the detention camp. During your 24 hours in the Tiger chair, were you released to go to the toilet? Sizde жолбарыс орындыққа 24 сағат отырылған кезде дәретке баруға рұқсат берді ме? Ау. Siz жолбарыс орындыққа отырған кезіңізде 24 сағат бойы сізді дәретке баруға рұқсат берді ме? Берді, бір рет қана тере сындырғанға берді, бір рет берді. Yes, I was given permission to go to the toilet only once. When detained, were blood samples taken from you? Siz ұсталған кезде сізде қан анализіңізді қалай неден алды, қай бөліктеріңіз денеңізден алды? Oh. Okay, could you just repeat your question, please? Yes, were blood samples taken from you? Сізден қан анализ алды, солай ма? Қан тапсырдыңыз ба? Ау. Қан тапсырдыңыз ба? Тапсырдым. Біз доғдырханада тұрғанда әйтеуір қанап тұрды. Білмеймін, бір аптада 3 рет ап тұрды. Мен 3 ай доғдырханада жаттым сол жерде, 3 ай 20 күн. 3 ай 20 күнде енді білмеймін, 10 рет алды бекен. Yes, blood was drawn from me, and I spent 3 months and 20 days in the hospital, and in total maybe it was a dozen times that they drew blood. Did you see the container into which the blood went, and if so, can you say roughly how large or small it was? Сізден қан алған кезде қаныңызды құйған сол ыдысты көре алдыңыз ба, қаншалықты үлкен немесе кіші? 3 тал алады бір рет алғанда. 30 граммен мөлшерме екен, біреу 30 грамм ба, 20 грамм ба сондай. Бір 3 тал әкеп кетеді, 3 тал.
They would bring 3 such containers, small containers, and I think about 30, okay, he used gram, yeah, so okay, it's 30 grams. Was any reason given to you for why blood samples were being taken? Сізден не үшін қан алғанын жалпы өзіңіз білесіз бе? Қалай ойлайсыз, не үшін қан алды деп ойлайсыз? Білмейміз енді. Біз оны сұрау құқығымыз жоқ. О жерде Қытайда біз сөйлеу құқығымыз жоқ. О жерде Қытайның мемлекетінде біз сұрай алмаймыз. Біз бір ауыз пікір еркіндігіміз жоқ қой, о жерде әңгіме айтуымызға болмайды. Бер десе береміз, ұрса ұрады, тұрып береміз, сол амалымыз жоқ о жерде. Аз ұлттардың несі со ғой. I haven't got a clue. We didn't have the right to ask or speak. So we needed to do what we were asked to do. So it is the general situation for all the ethnic minorities. Mr. Vetch. Одан кейін бізді бүйтіп мазақтайды, да? Мазақтау мен білмеймін. Сендер аз ұлттар айвансыңдар дейді. Сол милициялар бізді көзімізді бақылайды. Сыңку дейді, да? Сендер көретін күндерің осы, бұдан кейінде, бұдан мәңгі көретін күндерің осы деп мазақтайды бізді. Күліп тұрып сөйтеді, да? And the policemen there would taunt us, saying, "You are the beasts." And this will be your life in the future, that you will spend the rest of your life like this. In your statement, you described the number of people in your cell, initially 8, rising to 12 people. Could you tell us how big the cell was? Siz sol yerdeki bölmede basında 8 adam, кейін адам саны 12-ге дейін жетті дедіңіз. Осы бөлменің үлкендігі қаншалықты? Біздің бөлменің үлкендігі 3 метрде 3 метр ме екен? I think it was around 3 by 3 meters. And you also described that in other cells there were a greater number of people, up to 40. How big were those cells? Were they different in size from your cell? Siz дағы басқа бөлмелерде 40-қа дейін адам тұрғанын айтыпсыз. Ол бөлмелердің үлкендігі қаншалықты? Ненің? Бөлме ма? Камералар. Кейбір бөлмелер үлкен, ода 40 адам, 35 адам, 30 адам, 20 адам жататын бөлмелер бар, ұқсамайды. Оны мен кешкі сұраққа алып жүрген кезде, кешкі сұрақ дейді, біздің лагерде кешкі сұрақ қылады. Сол кезде алып жүргенде, сол кезде байқағам, сол кезде 30-40 адамның жатқанын көріп қалғам. Санхаулу дейді, Санхаулудан көргем. Санхаулудікі сондай үлкен екен, бірақ 40 адам, 30 адам, 20 адам жатады екен үйлерінде. There were different cell rooms, like there were rooms for 40 people, 35 people, or 20. And I was able to see them when I was being taken to the evening questions. They would call it evening interrogation. And while I was being taken to that, on my way to that interrogation room, I saw them. And it's mainly located on number 3 building. And very last question, because we have run out of time. So those cells in which there were 40 people, in a cell of 3 meters by 3 meters, then not everybody could have lain down to sleep, by way of example. I'm sorry, what was your question? So those cells, 3 meters by 3 meters, containing 40 people, there was not enough room to sleep. Is that correct? жаңа сіз айтқан 3 метрде 3 метр үлкендіктегі бөлмеде 40 адам тұрғанда оларға орын жетпейді ғой, дұрыс па? Yeah. Yes. Thank you very much. Көп рахмет. Mr. Sabi, any questions from Council? No, sir. Thank you very much. Before I thank Mr. Noor, and for the benefit of those who are watching, the tribunal which responded to a request from the World Uyghur Congress is described as looking into alleged
offences committed in respect of both Uyghurs and Kazakhs? And has the tribunal from the beginning been seeking and willing to call Kazakh witnesses, as this witness and the next two demonstrate? Yes, sir, they're all from Kazakh heritage. Mr. Nur, thank you very much for coming to give evidence. Your evidence is now concluded. Nur Murza, sizin kelip kuvalliktен ötkenize көп рахмет. Sizin kuvalliginiz аяқталды. Аяқталды. Рахмет сіздерге. Thank you very much. Do we get a credit mark for finishing at 1 o'clock? We have another witness. Burada tükendu ya ki yana bakma. En bir tuva tövende bakki oturay. Also of Kazakh heritage. Thank you. Hem o Kazak o şahitlik balık. When the witness returned to China in May 2017 to visit his sick father, his passport was confiscated by Chinese authorities. In July 2016, he was then arrested, interrogated, and taken to a detention center. He was accused of watching illegal videos about Islam and installing on his phone an illegal application. To'langan Rabi was deprived of food and beaten, transferred several times between prisons and detention camps, and he was later subjected to forced labor in a clothing factory. He was eventually released, although he remained under close monitor. I have a few questions for the witness. I'll ask the first one and I'll pause for the sualım ne? Tercüben götürüp vermen. You say that while in detention you were beaten several times, including, for example, with an electric baton. And indeed, one time you ended up unconscious in hospital following a beating. Could you tell us a little more about these beatings and the details of how you were beaten? Siz kualik sözіңізде бірнеше рет сізді ұрғандығын айтыпсыз. Соның ішінде сізді электр таяқпен ұрған, және солардың бірінде сіз осы ұрғаннан кейін есіңізден танып, докторханаға алып барған екен. Осы жайлы айтып өтсеңіз. Алдымен бұл ішіндегі кісілерге үлкен бір сәлем. Ассаламу алейкум. Мен бір сәлем беріп қой. Енді жаңағы түрмеде жаңағы өзі сұрап жатқан, ұрып талдырып жүрген жағдай, өздеріне қарсы шықтық. Енді өйткені мен өз жерде істеп отқан әрқандай бір қылмысым жоқ. Не үшін мен әкеп қамайсыңдар деген сияқты көптеген талас сөз болғаннан кейін, бұл жерде ұрып талдырды. Сол кезде Тарбағатай аймақтық халық докторханасына апарып, сол жерде Аспекүлде жатқанда есім жиған кезде бірақ білдім. First of all, I would like to greet all the panel members. It happened because I resisted, as I did not commit any crime and ended up there. Vice versa, I asked them back why I was detained. That's why they beat me up. After I passed out, they took me to the Tachung Regional People's Hospital. And when I came to myself, I was receiving infusion in the hospital room. If I may delve a little deeper, however, and please do ask the witness if he is ready to speak about it or not. Could you describe some of the details of these beatings? You do mention in your statement the use of, for example, an electric baton. Did it involve kicking? Could you describe these beatings in a little more detail? Please do ask the witness if he's prepared to speak about that. Егер сіз психологиялық жақтан дайын, осы туралы айтуға дайын болған жағдайда ғана бұл сұрақты сұрап отырмыз. Сонда сіз мысалы бағандағы электр таяқпен ұрғанын, басқа да қинаулар көрсеткен мәселені тебу сияқты. Егер қиын көрмесеңіз, осыны айта аласыз ба? Егер ол қиын болса, айтпауыңызға да болады.
Жақсы естілмеді дауысың. Қайтадан дұрыстап айтып берші. Сізде жаңа қинаулар болды ғой, электр таяқпен ұрған, сосын тепкен деген жағдайлар. Егер сіз осыны айтуға қиналмасаңыз, осы туралы айтсаңыз, егер жоқ, мен бұны айтпаймын десеңіз де болады. Айтуға болады. I can talk about it. Енді сол кезде өздеріне қарсы тұрдық. Қарсы тұрғаннан кейін бұдар сол бізді анау хаузы деп айтамыз ғой енді, сол жерде түрменің ішіндегі. Содан бөлек алып шығып, жаңағы суға түсетін үй бар, ода камера жоқ, сол жерге әкеп ұратын. Жаңағы таяқпен, өздерінің дөк таяқпен, сөйтіп сол жерге әкеп, камера жоқ жерге әкеп бізді ұратын. Because we resisted, that's why since there were cameras in other places, they would take us to the separate washroom where there wasn't a camera installed. So they would beat us using electric batons. Thank you for that. And could I ask you, were such beatings something exceptional, or were they dispensed quite regularly at the camps? Осындай ұрып соғулар ол жерде жиі бәріне кездесіп тұратын жағдай ма еді, жоқ әлде бірлі екілі болып қалған жағдай ма? Қалай дейсің? Осы жағдай сізге ол лагерьде жиі болып тұратын жағдай ма, мәселен ұрып соғулар жаңағы айтқаныңыз, әлде бір-екі рет болып қана қалған жағдай ма? Бұндай жағдай жиі болып тұрады. Өздеріне қарсылық қылған кезде бұл жағдай үнемі жиі қолданып тұрады. Оған көніп кеткенбіз ғой. Such situation would happen a lot. Whenever you resist them, they would do this. Thank you. Could you give us examples of how you would resist the guards? What do you mean by resist them? Сіз қалай қарсы тұрдыңыз? Қарсы тұру дегенде не айтасыз? Оларға не айтасыз? Немесе соны түсіндіріп өтсеңіз? Енді бұл жерде жаңағы тамағы өте нашар. Енді оны шынымен айтқан кезде даладағы итке берсе де жемейтін тамақ. Ал енді қарнымыз тоймайды, бірақ енді өзің жан сақтау үшін ол тамақты жеуге тура келеді. Сол кезде біз айтамыз, дұрыстап тамақ бер, болмаса қарнымыз тойғызып бер деп, тойғызып бер деп. Сол кезде жесең же, жемесең қой. Сол кезде қарсылық қыламыз, сол кезде бізді сол алып барып, сол жаңағы суханаға алып кеп, камера жоқ жерге әкеп сабайтын. Енді бұдан кейін айтпайсың деп. The food there was really of bad quality, and to be honest, the dogs wouldn't eat that kind of food. So we would ask them for good food and enough food. Whenever we asked this, they would get angry and they would say, "Oh, it's your choice to eat or not eat it," and they would afterwards take us to that room and beat us up. Thank you for that. Could you give us a sense of the command structure in the camp? Was, for example, in respect of these beatings, would there be a commander who orders police to beat prisoners? Or, for example, was this each individual guard being free to beat prisoners according to their own will? Could you give us a sense of the command structure? Сіз сол жердегі бұйрық берілу жағдай туралы айтып өтсеңіз, мәселен, сіздерді ұру үшін ұрып соғатын бұйрықты біреу бере ма, сол жерде арнайы командирлер бола ма, сол бұйрықты беріп отыратын, жоқ әлде бүкіл күзетші немесе сол жердегі сақшылар өз еркінде ма, кімді ұрып соғады, қашан? Қайсар, дауысың жақсы ұғылмай тұр. Сол жердегі естіліп тұр ма? Иә, енді. Сол жерде бұйрықтың орындалу жағдай туралы айтып өтсеңіз, мысалы, ол жерде арнайы командир бар ма, сол жерде айтып отыратын, пәленді ұру керек, соғу керек деп бұйрық түсе ма, жоқ әлде сол жердегі сақшылар немесе күзетшілер өз еркі бойынша адамдарды ұрып соға бере ма? Ол жердегі ішіндегі әдеттегі сақшылар өздері қолынан келген бәрін істей береді. The ordinary policemen inside the camp could do whatever they wanted. So they could, but the fact that
they would take you, for example, to a room with no cameras, suggests therefore that they didn't want these beatings to be recorded and that they were therefore acting not according to camp regulations. Would that be a correct understanding of what was happening? Бірақ та олар сіздерді ұрып соққан кезде камера орнатылмаған бөлмеге апарып ұрып соғады. Демек, бұл лагердің ережелеріне қайшы болғандығы себепті олар бұның камераға түсіп қалғанын қаламайтын шығар. Қалай ойлайсыз? Қайталаш? Сіздерді ұрған кезде камера жоқ, бөлек бөлмеге апарып ұрып соғады, иә? Иә. Демек, осы лагерде өзінің ережелеріне қайшы болған себепті солай істейтін шығар, себебі камераға түсіп қалса, мүмкін бұл лагердің ережелерінде жоқ шығар осындай ұрып соғу деген. Қалай ойлайсыз? Осы туралы не ойлайсыз? Енді өздері қолынан келгенше қарсы шыққан кезде жаңағы сол камера жоқ, суханаға апарып, жаңағы су шашып, сол төк таяқпен, я болмаса жаңағы қолында таяқтармен ұратын. Енді ол кезде біздің қол аяғымызда, мен түрмеде 98 күн жаттым. Қол аяғымда кісен 7 килограммдық. Сол кезде де түрмеде де солай болатын. Ода да сол суханаға апарып сабайтын бізді. Қарнымыз тоймады деп қарсылық қылған кезде бізге жаңа сол ойына келгенін істейтін. They would beat us, with whatever they had in their hands, like sticks or electric batons, and they would do it only in that room. And the same thing happened while I spent 98 days in the prison. So in the prison and in detention center, they would do the same thing. That whenever they would beat us, they would take us to that room. Thank you. My final question. So from your experience, either in the prison or in the detention camp, have you ever seen or heard of a prison officer or a guard being disciplined or reprimanded for beating prisoners? Жалпы сіз түрмеде болған кезіңізде және осы лагерде болған кезіңізде осы сол жердегі қызметкерлердің ондағы адамдарды ұрғаны үшін қалайда жаза алғанын көрдіңіз ба? Иә, көрдім. Өз көзіме кеп бір рет мына тамаққа тоймай қап, екі ұйғыр жігіт бар, Әбдірашид, бірісінің аты Ділшат деп. Екеуі бір моманы таласып қалды. Артық бір мома кеп қалған екен, соған таласып, сол жерде екеуін де жаңағы төсекке жатқызып қойып, ағашпен сол жамбасынан ұрған, көз алдымызға қойып ұрған көргем. Жалпы сұрақ сол жердегі қызметкерлер жайында. Қызмет, мысалы, біреу сол жерде істейтін адам сізді ұрғаннан кейін оларға жаза қолданылды ма? Қайтайшы? Okay, let me first translate what he said, but I think he misunderstood the question. Once there was an incident that two guys, since they were not given enough food, they had a quarrel over one steamed bun. And then for that they were punished. But your question was about the guards, not in... That's right. If very briefly, if you could try to get him to answer that question, and then I can move to the panel. Yes. Сол жердегі сақшылар жайында. Сақшылар мысалы сізді ұрды, ұрғаннан кейін оларға қандай да жаза қолданылған кез болды ма? Бізді ма? Жоқ, сіз сақшылар, күзетшілер, сол жерде істейтін адамдар, мысалы сіздер сияқты ұсталған адамдарды ұрып соғады, содан кейін олар қандай да бір жаза алды ма жоғарыдан деген сияқты, мысалы осы басқа бастықтардан өстіп, неге мына адамдарды ұрасыңдар деген сияқты. Мен түк естіп, дұрыс естілмей тұрмын, жаңғырып ше дауыс. Одан кейін мен құлағымда сол түрмеде болғаннан көп таяқ жеп, екі құлағымның пердесі де кеткен ғой. Осында айтып қойшы дұрыстап. I'm having difficulties hearing your voice translation because of the feedback and because I was beaten up while I was in the camp onto my ears, and I'm having hearing problems as well. That's why it's being difficult for me to hear you. All right. I think I'll pass it
the members, they will have some questions. Thank you. Before Dame Parveen asks questions, is it possible that headphones would assist him with his hearing? If so, are any available? That's a question for our technical team. We can certainly explore that possibility. As soon as possible, please, because he gives an account of reduced hearing. Dame Parveen. Сізге қазір естімей жатсаңыз мүмкін құлаққап береді қазір солай сынап көріңіз. Жақсырақ естілетін шығар. Okay. Thank you. Thank you. Good afternoon, and thank you for coming. When you were working in the iron ore mine, you were phoned by the police to say you hadn't cancelled your household registration, or is it called huku? I'm not quite sure how to pronounce it. Why hadn't you cancelled it, as you'd left the country 3 years previously? Сіз жазбаңызда жазу бойынша, сіз темір кен несінде заводында істеп жатқан кезде сізге хабарласып, сіздің хукауда жусау қылмағаныңызды айтыпты. Яғни сіз неге ол нені жусау қылмадыңыз? Қалай дейсің? Хукауыңызды неге жусау қылмадыңыз? Мысалы, сізге хабарласып айтыпты, сіз осы нопысыңызды өшірмепсіз депті. Сонда сіз неге өшірмегесіз одан бұрын нопысыңызды? Темір кенде неге жұмыс істедің деп жатсың ба? Темір кенде жұмыс істеген кезде сізге сақшылар хабарласқан. Хабарласқандағы себебі сізді бағанағы нопысыңызды өшірмепсіз депті. Сонда сіз неге нопысыңызды өшірмегесіз? Бұл жерде мен де білмеймін ғой, Қазақстанға біз көшіп кетіп, сол жердегі үйіміздің барлығын сатып, Қазақстан көшіп кеткеннен кейін, ол жерде нопыс, біз осы жақта Қазақстанның азаматын алғаннан кейін барып өшіріледі. Енді ол біз кетерде оны өшіріп кете алмаймыз. Тек сол жақтың азаматтығын алғаннан кейін өшіруге тура келеді. I don't really know about it, but what I thought was like since we moved to Kazakhstan, but I thought after obtaining the Kazakhstan citizenship, only after that we would be able to cancel the household registration back in China. That's why, and it's impossible to cancel it first and go to another country. Before your next question, Dame Parveen, it is possible for the witness to have headphones, but only if he goes up into the gallery. We're all content for him to go to the gallery, but he may prefer to stay where he is, and his question and answers recently have been... Oh, he's gone. Well, there we are. Fait accompli. Thank you. I'm getting a signal that I can start again. The police phoned you and then drove you 600 or 700 kilometers to your home to help you cancel the registration. Were you surprised that they would be driving you 600 kilometers, sorry? Сіздің айтуыңыз бойынша, сізді осы сақшылар 600-700 километр қашықтықтағы жерге апарып, сіздің нопысыңызды өшіруге көмектесетіндігін айтты. Және сізді машинамен сол жаққа алып барды. Осы барыста сіз таң қалдыңыз ба осыған? Неге мен осы жаққа алып бара жатыр деп? Иә, сол кезде мен қатты таң қалдым. Өйткені өзімде бір түрлі үрей қорқыныш болды.
не үшін мен алып бара жатыр деген. Yes, I was surprised a lot because at that moment I had a fearful feeling because thinking that why they were taking me to this place. Thank you. The council mentioned WhatsApp being illegal. Why is WhatsApp illegal and WeChat wasn't? Және WhatsApp-тың заңсыз болғандығы айтылды. Не үшін WeChat қолдану заңды да WhatsApp заңсыз болады? Сол кезде маған айтты, сен қытайша айтады ғой, фанчан жуанжан деп. WhatsApp-ты не үшін қолданасың? Сенің телефоныңда жаңағы уағыз бар, 5 уақыт намаздың оқуға дәріптеген осындай уағыз бар екен. Сен бұларды не үшін тыңдайсың? Бұның бары осы Қытайда тиымға салынған деп ескертті. Okay, because they told me like you could use WeChat and why were you using WhatsApp instead? And they also told me that I had some religious preachings on my phone and they asked why I was listening to these sermons. Thank you. You then were sent to a detention center for 98 days. You were handcuffed and shackled. You were put in a room for 42 people, and you were sleeping in shifts of 10 people. Could you tell me, when the 10 people were sleeping, were you able to sit down? Were the other people able to sit down, or did they have to stand up in the cell because there was no room? Және сіз 98 күн түрмеде өткізген кезде сіздің қол аяғыңызда кісенделген. Және сіз 42 адаммен бірге бір бөлмеде тұрғансыз. Және әр 10 адам ұйықтағанда қалғандары өстіп кезекпен күзетіп тұратын айтқан екенсіз. Сол кезде басқа адамдар жалпы тік тұра ма, жоқ отыруына бола ма? Не істейді? Жоқ. Ол жерде жататын жамбас орын 7 кісілік қана. Соған сыйғанша жатады, сыймаған жаңа сол бірге күзетіп тұрамыз. Ол тікемізден тік ешқандай қозғалыс жоқ, 2 сағат тұрамыз. No, actually that cell room was only for 7 people, so that's why it wasn't possible for the others to lie down or sit down. That's why while the rest were sleeping, all the other guys would just stand up and without any movement. Thank you. During your 98 days, did you have any contact with your family? Сол 98 күннің ішінде отбасы мүшелеріңізбен байланысқа шыға алдыңыз ба? Жоқ. No, I haven't. Thank you. You were then transferred all over the place, but the first time was to a camp. They removed your handcuffs and your shackles, and you were allowed your own clothes. Was this camp different from before? Сізді бірнеше лагерлерге жеткізген, соның біріне барған кезде сіздің қол аяғыңыздағы кісендерді алып тастап, және өзіңіздің киімді киюге рұқсат етілген айтқансыз. Осы лагер басқа лагерлерден қандай айырмашылығы болды? Жоқ әлде олар жалпы жақтан бірдей ме? Жалпы жақтан басқару тәсілі бірдей, бірақ тазалық жағы, жаңағы тамақ жағы ұқсамассыз болды. In general, all of them were the same, but the only difference was the food and the general condition there were much better. Thank you. Then a few weeks later, you were transferred back to prison. By the prison, do you mean to the detention center where you were handcuffed, or was it to the camp? Сосын кейін сіз қайтадан түрмеге алып барды депсіз, сол жерде түрме деп отырғаныңыз түрме ма, жоқ әлде ол да ұстап тұру орталығы ма, лагер ма? Ол Тарбағатай аймақтың сол жерде жеңіл жаза істегендердің жаңадан салған түрмесі екен. That was the prison in Tachung region for the minor criminals. That was a real prison. Right. Thank you. And then you said that this prison was newly built. Were the facilities any better?
Сіз ол түрменің жаңадан салынғанын айтыпсыз, яғни ол жердегі құрылыс жақсырақ болды ма? Ол жердегі ішкі жағдай қабаттар жақсы болды ма? Ол жерде қабат емес, бір этаж үй, бірақ үлкен сондай әдемі қылып салған, бірақ тазалықтың барлығын осы өзіміз жасаймыз. Ішін түгел жаңағы орамал береді, сонымен сүртеміз. Ол жерде бір жатақта 42, 39 әртүрлі санда жатады. Қабат төсек 3 қабат. It was a one-story building, and we would clean the rooms because we were given cloths to clean them. And there were from 39 to 42 people in each room. I forgot the last one. ең соңында не айттыңыз? 3 қабат төсек қой? Oh, yeah. There were like three-level bunk beds. And what were the toilet facilities? Were they in the same room or outside? Туалет ішінде болды ма, жоқ сыртта болды ма? Туалет бар ішінде, ашық. The toilet was inside, but it was open. So was it a flushing toilet or just a bucket? Ол кәдімгі заманауи туалет па, суын жіберуге болатын, әлде шелек па? Ол жаңа түрмеде заманауи туалет, бірақ беті ашық, бір жақ сол жатақтың бұрышында орналасқан. It was just like modern toilet, but it was located in the corner of the room, and it was open. Thank you. You then had some classes, and you say there was an ordinary class, a strongly managed class, and a strictly managed class. How do they divide you up into these three? Сосын сіздерге класстар жайында айтыпсыз. Қарапайым деңгейдегі қатты тәртіп астындағы және күшті тәртіп астындағы деп осындай бөліпсіз. Қалай бөлінген? Енді ол үшке бөлінген. Ол қытайша яңгуан, чаңгуан, пугуан деп бөледі. It was divided into three classes. In Chinese, Yangguan, like strict, in the Puguan, the normal one, ordinary regulation one, in the Changguan, the strong one. Yeah, sorry, I didn't quite understand. Was this in terms of your educational level, or was it related to something else, like being, more abusive? Ол сіздердің білім деңгейлеріңізге қарай бөлді ма, жоқ әлде басқаша мақсаттар болды ма? Жоқ, ол сол жерге келген адамдардың басына кигізген әртүрлі қылмыс бойынша бөлінді. According to the so-called crimes of the people, they were divided into different groups. Okay, thank you. Then barely a month later, there was a notice from a superior leadership to take you back to the camp. Who was the superior leadership? Сосын бір айдан кейін сізді жоғары деңгейдегі бағанағы басшы сізді қайтадан түрмеге баруға жіберуді айтыпты. Осы айтып отырғаныңыз кім, оның лауазымы қандай? Оның аты түрменің бастығы Пән деген, Қытай. Енді ол жерде біздің үйрену несімізде көбінде қарсы шықтық. Одан кейін енді мен сол жерде мектеп бітіргенім қытайша жарымы қазақша. Қытай тілінде несі барлығы жеткілікті білем. Өзіне біраз қарсы тұрғандықтан, кейін мен жақсы үйренбепсің, қайтадан сол түрмеге бар, сол жерде үйреніп, сен қателігін танығаннан кейін, сосын кейін осы жерге келесің деп мені түрмеге апарған сол болады. His surname was Pan, and he was the head of the prison. And the reason why he did so, because I resisted, and the reason for me to resist is because I went to both Kazakh and the Chinese language school, so my Chinese was really good. That's why I thought like I did not to learn this. And in the end, he said to me that I did not receive enough education. That's why I needed to send back. You said again you were sent back to a camp, but this time you had shackles and a hood on.
whereas when you were in the camp before, they took all that off? Осы жолы сізді қайтадан лагерге алып барған кезде сізді қол аяғыңызды кісендеп және басыңызға қалта кигізіпті, бірақ оның алдында лагерге апарған кезде ондай болмаған. Солай ма? Жоқ, әр жолда сыртқа шығарып, лагер түрменің арасына жөткөгенде қарақалпақ аяқ қолыңа көз жасап апарады. No, every time you are transferred between the prison and detention, like the camp, you would be shackled and handcuffed and hooded. Okay, thank you. So it seems to me you went from the police station, the detention camp, detention center, then camp, then prison, then camp, and then back to prison. Why were they keeping on moving you? Сізді осылайша түрмеден лагерден ұстап тұрып ортаған, одан қайта лагерге, түрмеге осылай ары бері жөткеуінің себебі не деп ойлайсыз? Енді ол өте оңай, өзіне қарсы тұрдым. Сондықтан мен ары бері жөткеді. Одан бірінші рет мен анау тағы бір жөткеген кезде менің үйімдегі бала шағама, әйеліме телефон соғып, олардың Қазақстаннан Қытайға қайтып келуін ұйғарды. Мен оны атқармадым. Бірінші рет мені 3 айдың 17-сінен сол кезде мені қайтадан түрмеге апарды. Кейін Қазақстандағы саясат өзгеріп, неметкен кезде мені қайтадан 4 айдың 17-сі күні қайтадан жаңағы лагерге келген. The answer is very easy because I was against them all the time, against the rules all the time. And once the reason that they sent me to the prison is like because they asked me to call my wife and children in Kazakhstan, so they and tell them to go back to China. I didn't do so, and then on March the 17th they sent me to prison, but after a month then they sent me back to the camp. Okay, so the last camp had factories. And these factories for making cars, garments, food and drinks. You wanted to do the garment factory. What were the conditions like in the factory? Ең соңғы лагерде завод бар екенін айтыпсыз. Ол жерде мәселен сіздерге талдауға рұқсат берген, тамақ жасау, тағы киім-кешек тігу деген сияқты. Сіз сол киім-кешек тігуге талдапсыз. Жалпы сол заводтың жағдайы туралы айтсаңыз, жағдайы қалай еді? Ол заводтың жағдайы сол мектептің бір бұрышында орналасқан, ішіндегі барлық киім тігу машинаның бәрі Жапондан кіргізген. Көбі ескі, жарымы жаңалау. Енді өз жерде киім тігеміз, кейін бұл киім тіккен завод істегендердің тұрмыш тамақ жеуі, одан кейін үстімізге берген киімі біршама жақсы болды. The factory was located on one corner of the same compound, and the sewing machines were mostly old, in the made in Japan machines, and some of them were new ones. And compared to the other facilities, the clothes the clothes we were given to wear were much better, and the quality of the food was better. Thank you. Just one last question. You're now at home. Have you any illnesses that were produced while you were under detention? Psychological or physical? Жалпы осы жағдайлардан кейін, тұтқындалғаннан кейін сізде қандай да психологиялық әлде дене жағынан, физикалық жағынан болсын ауру болды ма? Қандай да ауру? Өте үлкен маған бір андай құлағым тыңдау қабілетінен айырылды. Одан кейін денсаулық өте нашар болды. Мен кірген кезде 90 килограмм, 98 килограмм болды. Кейін шыққанда 71 килограммен шықтым. Сол кезде мен денсаулығым өте төмендеп, кішкене бір жұмыс істесем қара терге түсетін жағдайға түскен. Yes, I've lost my health because I lost my hearing ability. And in the very before being taken into the camp, I weighed 98 kilograms, and when I was released, I weighed only 71 kilos.
And now I've become so weak that even doing some really simple things makes me get sweat a lot. Okay. Thank you very much indeed. You've been very helpful, and thank you for coming. Көп рахмет келгеніңіз үшін. Рахмет. You describe a Kazakh man named Kosun who was beaten to death. And then your own experience on the 14th or 15th of October 2017, where you were also beaten and then subsequently taken to hospital. Why do you think they wanted to save your life but expend somebody else's life? Сіз айтыпсыз, Қосын деген кісіні барынша өлгенге дейін ұрғанын, және қазан айының 15-і 2017 жылы сізді де қатты ұрғаны сонша сіз емханадан бірақ шығыпсыз. Жалпы осы кезде не ойладыңыз, сізде де қандай барын ұрып сол осылай? Жалпы ойыңыз қандай? Енді Қосын деген жігітті жаңа түрмеде оны ұрып өлтірген. Ол өлгенде сол күні дежурный сол күні Қырғыздікі Умақай деген. Ал енді мен өзім тағы да соның ұруына түсіп, мен сол больницадан бірақ шығып, жаңағы менің басымда сол көзімді ашқан кезде, сол жерде түрменің екінші бастығы Тайыр деген қасымда отырғанын көрген. Мен сол түрмеде жатқан, сол жерге больницадан шыққан кезде де мен креветте талып қалып, сол есін жиғанша менің қолымда, аяғымда көзір алынбаған екен. Yes, the guy named Kosun was beaten up to death, and it was done by the Kyrgyz guy named Umaqay. And I was beaten up by the same guy, and I ended up in the hospital. And when I was in the hospital, the deputy head of the prison, Tayir, was there too. And when I came to myself, I realized that I had been shackled and handcuffed, even being laid down on the hospital bed. So when you were working in the factory, were you given a salary? And if so, was it enough to live on? Сіз зауытта істеген кезде сізге ақша төледі ма, және ол сіздің күнделікті тұрмысыңызға жеткілікті ақша болды ма? No, жоқ. And where was this factory? In which city or village or town? Бұл зауыт қай жерде, қалада ма, ауылда ма, қай жерде орналасқан? Қаланың сыртына орналасқан. It was outside the city. Which city? Қайсы қала? Тарбағатай. Тарбағатай. And you say that all the items that you sewed had no label on them except on one occasion, and then you were told to take it off. Since you left that factory, have you seen any of those clothes being sold online or in shops, anything similar to the things that you were making? Сіздер зауытта киім тіккен кезде, негізінен ол киімнің маркаларын сізге көрсетпегенін айттыңыз, бірақ тек бір жағдайда сіздер көргенсіздер, одан басқа көрсетпеген. Жалпы сіз сол жерден шыққаннан кейін, осы сіздер тіккен киімдердің қандайда сатылымда екенін көрдіңіз бе? Сатылымда екенін көргем жоқ, бірақ мен шыққаннан кейін 2018-12 айдың 23-і мен соны шыққаннан кейін мен үй қамақта болдым. Ешқандай еркіндік болмады. 2019 5 айдың 23-і Қазақстанға өздері шекарадан әкеліп өткізіп тастады. No, I haven't seen any of them being sold because I was released on December the 23rd, 2018, but I was still under house arrest until May the 23rd, the day that they accompanied me to the border with Kazakhstan. Okay, thank you. And the last question, as we're running out of time. So you were released, as you say, and you were able to leave the country. Do you know
why they allowed you to leave the country? Соңғы сұрақ уақытқа байланысты. Жалпы сізді Қазақстанға шығармады, бірақ ең соңында жалпы Қазақстанға не үшін шығуға рұқсат берді? Менің бала-шағам, әйелім Қазақстанда болды, сол кезде отбасыларын қауышу үшін. Бұларды алдында сондай бір саясат өзгерді ме білмеймін, сол кезде бізді бір қанша адамдарды Қазақстанға өткізді. Because my wife and children were in Kazakhstan, and I'm not sure, but sometimes I think there was a policy, or the changes in policy, and that they allowed people, like family members, to be reunited. Thank you very much. Any questions from Council? Mr. Atabey, thank you very much for coming to the tribunal to give your evidence. I'm sorry that you had to disappear halfway through to give it from upstairs, but we have seen you, and we'll probably see you in the hall afterwards. And so your evidence is now concluded. Mr. Sabi, how long are you going to allow us for lunch? Отарбай мырза, сізге көп рахмет. Дегенмен орта жолда сіз жоғарыға шығып кетуге мәжбүр болдыңыз. Осындай келеңсіздіктер болғанына да қарамастан, жалпы сізді аздан соң осы залда көреміз деп ойлаймыз. Мен бір ең соңғы сөйлесіп бола ма? Can I speak something? Yes, but it's better if it's short. Болады, бірақ өте қысқа айтсаңыз. Мен енді біз осы Дүние ұйғыр құрылтайына кеп қатынасып отырмыз. Жалпы сол жақтағы түркі тілдестердің үнін жеткізу үшін. Енді менің тек артқа қайту жол жоқ. Тек осы алға. Енді осы жердегі Англияның осы маған осы жердің саяси бостандық беруін тілеймін. Yes, I came to give evidence on the tribunal which was organized by World Uyghur Congress, and I came here to be the voice of the Turkic Muslims who are suffering there. And another thing I would like to say or ask is that I asked the asylum status here, if it's possible. Thank you, Mr. Chairman. Thank you, Mr. Atabey. We were supposed to have a shortened lunch break of 40 minutes, but we are now 40 minutes over the time. So I suggest 40 minutes lunch break. Until when? That will bring us to 2:20. 2:20, everybody. Thank you very much. Assalamu alaikum, Şeyh Türkistanlık aziz qarindoshlar, ekran oldidagi aziz ko'rmanlar. Ko'rib o'tganlar Dunyo Avropalik televiziyasining naq maydon programmasi. Bu 9-oyning 10-kuni boshlangan bu xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasininki 2-chi qatimliq sudi mana bugun 3-chi kuni qadam qo'ydi va 3-chi kuni yerim kunlik qismi tugadi. Hozir bir tushlik dam olishga chiqdi. Bu şu fırsattan paylanıp bugün 3 cesur lager şahidimiz, yani Kazakistan'dan kelgen zor cepalar bilen, müşakkatlar bilen kelgen 3 lager şahidimizden 2 neferi baya köydünler aziz qarindoshlar. Merdanlık bilen, cesurluk bilen ekranga çıkıp, guvalık verdi. Ben bu qarindoshlarimizni sizlarga yana bir qayta tanishtirib o'tay. Tunji bo'lib bugun guvohlik bergan lager
şahidimiz Baktali Nur efendim tuncu olup guvalık verdi. Onundakin Yerbakt Otarbay efendim hazır bana guvalık verdi. Sizler şahit oldunlar. Nayet medanını kulan. Onundakin üçüncü bizim lager şahidimiz yani Altay'dan Oryenbek Kösübek. Bana bu inimiz bu birazdan keyin tushdan keyingi qismda guvohlik berdi. Yana bu qatam Londonga bevosita kelib guvohlik bergan 3 lager shahidimiz mana bu 3 nafar bizningki jasur qozoq lager shahidlarimiz. Masalan bu yerda Yerbaxt efendim Oltaydan o'zi onundaki Baktali Nur efendim bay birinci olup tuncu olup guvohlik bergan Baktali efendim ilininki Çapçal'dan hakikaten ta'sirlandik sizlarni oldinglar. Ta'sirlik, jasurlik bilan, maydonlik bilan guvohlik berdi. Bularmi shu Angliyaga, Londonga kelishimi Qozog'istondan oson bo'lmadi. Zo'r jafo mushaqqatlar bilan keldi aziz qarindoshlar. Hozir biz bu qarindoshlarimizning yurak so'zlarini, ta'sirotlarini sizlar bilan o'rtoqlashaylik deb bularni vaqtliq shu sud o'tkazilayotgan, ya'ni Churchill House Saraya stüdyomuzu teklif kıldık. Hürmetlik Baktali efendim siz tuncu olup guvohlik berdiniz. Mesela hazır Xitoy sizni sotuldu nağa kaldı. Sizni soludu, sizni udu, kıynidu, hakaret kıldı bay dediniz sotda, jasurlik bilan. Siz hazır mana tuncu qatim Xitoyning ustidan Xitoyni sotlayotgan bir sotda siz Xitoyning ustidan shikoyat qilish, arz qilish purstiga ega bo'ldingiz. Siz hozir qanday bir tuyg'uda, qanday bir hissiyat mana shu guvohlikni berib bo'lgandan keyin emaslar? Men qattiq quvonishdaman. O'ta o'sha yerga kelib, o'sha xalqaro Uyg'ur sotuna qatnashganligim uchun Qozoq atidan o'ta quvonishdaman. Sizlarga rahmat. Men o'sha sotga qatnasam deb kecha tuni uxtayman deb taң atqancha uxtayamadim. Nega? O'sha so'zlar chiqqanli beri түсіме осы Шығыс Түркістандағы бауырлас ұйғыр қазақ бауырларын таң атқанша түсіме кіріп ұйықтай алмай шықтым. Сол үшін осы ерге келіп қазақ атынан осы ұйғыр бауырластарымыздың сотына қатты қуаныштамын. Осы әңгімелерімді ішімдегі дертімді шығарып алғанға өте қуаныштамын. Рахмет сіздерге. Рахмет, hürmetlik Baktali efendim, hakikaten bayı Baktali efendim bilen sotlu guvohlik berip bo'lgandan keyin zalda biraz qisqa paranglish imkoniyatimiz bo'ldi Baktali efendim bilan. O'zimi dedi, men shu lager chiqqandan keyin uxlayamdim bo'lib, akşam kecha uxlayamdim faqat 2 soat uxladim dedi. Chunki shu lagerdagi meningki Uyg'ur, Qozoq, Qirg'iz va boshqa yerlik mening qarindoshlarim, Sharq Turkistonlik qarindoshlarimning tatgan jafolari, qiyin qistoqlar uchragan haqoratlar ko'z oldimga kelib, zada uyqum kelmadi dedi. Mana hozir bu shu sotda guvohlik bergandan keyin ishning bir rahat bo'lganligini bu yerda bir deb o'tgan bo'ldi. Hurmatli Baktali Nur efendim, rahmat, tabriklayman sizni. Haqiqatan nihoyat keskin bir shaklda guvohlik berdi. Bo'lib bu yerdagi bugungi sotdagi eng ta'sir qilgani sizningki mana shu Xitoyninki bayı söhbetlerdim, özüra akşam söhbetlerdim dedik. Vurup öttürüversin meyildi, qilgan haqarati qachidimi dediniz. Mesela bu haqda sizde mesela qanday haqarat? Bizde so az ulltlarda so sender ayvansыңдар, сыңку деп боқтағандары, сендер мәңгі көретін күндерің осы. Сендер әргіз бас көтере алмайсыңдар. Осы бұдан кейін көретін күндерің осы деп боқтағандары менің өте аянышты. Менің басқа жеріме ұрып өлтіріп еткен болса разы едім. Сол сөздерге мен қатты ішімнен тебіренем. Соны ойласам, ұйықтайғым келмейді. Әлемге шейін мен осы сөзді айтып алғаныма, осы жерде осы сотта айтып алғаныма қатты қуаныштамын. Осы Қытайға қарсы бір ауыз болса да сөзімді айтып алдым, пікірімді. Рахмет сіздерге. Рахмет Baktali Nur efendim. Rahmet özü de ötüm aziz qarindoshlar, Sharq Turkistonninki eli viloyatininki Chapchal naysinin özü Sharq Turkistonlik qozoq qarindoshimiz. Yana bir jasur lager shahidimiz baya guvohlik berdi. Bana yenimizde o'tirdi. Yerbakt Otarbay efendim o'zimi guvohlik berdi. Xo'sh, Yerbakt efendim, siz bugün tushdan burungi qismida sotning eng oxirgi guvochi bo'ldingiz. Ben o'xshash shu savolni so'ramoqchi. Baktali efendim so'ragan. Mana hozir sotda guvohlikni berib bo'ldingiz. Hozir qanday bir tuyg'uda? Hozir o'zim endi shunday jengil sezilib жатырмын-да. Өйткені мен Қытайдың маған жасаған соншалықты zulm hareketlerin bütün dünyaya айтып, өзім
жеткізгеніме енді бұдан кейін тағы да сот болса тағы да қатынасып осылардың және де ашкерлеп солардың барына қатынасуына мен әркез дайынмын. Сол үшін осы жолғы Дүния Уйғур соты осы сіздердің бізді бір осындай бір орай беріп осы жерге қатынастырғандарына антайын рахмет айтамыз. Рахмет. Мәсәлән, hürmetlik bizninki çöçeklik kardeşimiz Oryanbek Köksübek bu da hazır iki köylerin iki lagır şahit iki dostumuz takdirdeşiniz hazır guvalık verip oldu. Biraz rahat dilde kanımızın iş kanımızın bir boştu aldık. Aşağı karındaşlarımızdan derdi bir anlatı aldık dedi. Siz hazır guvalık verirsiniz mesela üçten keyin sot dedi biraz dinkin tuncu olup. Siz kadar bir hissiyat biraz ciddilik var mı sizde? Ciddilik var. Özümden aslında kelgenime rahmet etsem birinchi Allohga ikkinchi osundagi Uyg'ur xalqына xalqarалық huquqына осы сот ашып отқан ағаларымызға Алла разы болсын деп айтам. Одан кейін менің осында келудегі мақсатым ол жақта болған оқиғаны, басымнан өткен оқиғаны түгел айтуға, сұхбат беруге келдім. Шындықты айтуға, жасырмай. Енді мен Қазақстанға қайтып барғаннан кейін менің өмірім бір Алланың қолында деп білемін. Енді ол жаққа барып соттап жібере ме, жоқ әлде атып тастай ма, жоқ әлде пышақтап кете ме, жоқ әлде жоқ қылып жібере ме, бұның бәрі бір Алланың қолында. Бірақ та өзім басымнан өткен оқиғамды тек қана шындығымды айтамын. Соттаса соттасын, мен бәріне дайынмын. Енді мен өлсем де артында қазағым өлмесін. Менің армандаған мақсатым осы. Сіздерге көптен көп рахмет. Rahmet, hürmetli Oryanbek efendim, Üstülükamiz Oryanbek, Kösbek bayımda büttüm, bizdenki çöçek kardeşimiz ama küçük biraz, bula kırganda biraz küçük atanız bilen bile 80 yıllarda Kazakistan'a çıkıp yerleşken bayımda iki kardeşimdenki guvalıkını alınanlar, biraz dinkin Oryanbek efendimdenki mi guvalıkıga şahit polisle aziz kardeşler. Hem biz hazırkını bu kardeşlerimiz Kazakistan'da heldeki bütün Kazak, Uygur ve başka Şarkı Türkistanlı kardeşlerimiz bunların muvaffakiyeti için dua kılıvatıdı. Bulağı güzel tileklerdi, bulağı kardeşlerimiz var. Biz hazır bir Kazakistan'a uzunup bakayla. Mesela Kazakistan, mesela aziz kardeşler bilirse bu Almata'daki Xitay konsulxanasının aldıda bizdenki şu lagır tutqulları yekildir, lagır kurbalları yekildir. 100 neçə gündən yağı toxtumay Xitay konsulxanası aldıda asası Kazak kardeşlerimiz namayış kılıp atıdı. Her gündügüdek tosqulluqlığa, türlük nimelerge qaramay saqçılarının qattiq qopallık bilen orılışı qaramasdan davamlaştırıp azıcık cesurlukla kelip atıdı. Benim atanam nerede, buruqtuq qaldırım nerede, yolduşum nerede veya ki dadam nerede, anam nerede degan namayishni qilib kelyapti ve bu namayishga başlamchilik qilayotgan bizninki Kazak kardeşimiz bu yerda Baybulat efendim va Qozog'iston Olmaotada biz Baybulat efendimga bir qini ulinib baqayli, hurmatli Baxtiyor efendim yurak so'zlarini bir anglab baqayli. Xo'sh, masalan avval qatammi bu efendim Xitayma aşı aldan qatam aşı guvalık berishdan burun şahitlar shunda qattiq hujum qilganda psixologiya jihatdan ta'dis silib seni unda qilamiz bunda qilamiz Sayragul Saidbay bizning Qozoq qarindishimiz guvalık berishdan burun aşı Xitoy bexatarlik tarmoqlari telefon qilib rahatsız qilib qilgan ama hech qanday parvo qilmay qo'rqmay kelib jasorat bilan bir xonim kelib sotda guvalık bergan. Masalan sizlarga mana shunday bir besim bo'ldimi? Masalan sizlerden bir aşında endişe ya teşviş bir nasıl oldu mu? İşkinlerde. Oldu mu? Aşında terdit besimler oldu danlar. Oldu. Aylık uğrap ayalımga. Sana yol düşün bir yakı ketip bir chet devletlerge barıp suhbat vermesin, sotlarga katnaşpasın. Xitaydan tapşırıqtan nemesi eкен. Bunday bolgan işlerdi hiç kimge aytpasın. Senlerge akşa beremiz, qaytıp kelingler degendey әңгімелерді айтып. Mesela sizge mi? Diyarbakır efendim sizge mi işte besim oldu mu? Okşaş. Eşkizden okşaş. Aşı nime deyimiz o? Avazın namen tıkvağımız ba. Ya ilvaq avaz ne ilvaq aşağı qilgan. Bizning Qozog'istonning Xitoyning avetken adamlar şeyde. Endi o Qozog'iston bizga chiqmaydi, onun chetagi yo'q. Lekin shu Qozog'istonga kelgan shu Xitoyning adamlari shu xizmat ishlayotdi. Xitoyning kelgan adamlari alaq bevosita aşağıda turib, bevosita oilalarga besim shiltib, bormisin, sotqa chiqmisin, deb ularning sotqa chiqmisin deb Allah razı olsun. Mana ko'rdinglar aziz qarindoshlar.
Mana hozir chet ellarda biz minglagan, necha minglagan lager shoirlar bor deymiz. Bu vaqtda xabarimiz bor. O'tganda Baxtiyor apandim Turkiyaga borgan vaqtida shu sotqa guvohchilarni taklif qilish, qizib chiqish uchun borgan vaqtida Baxtiyor apandim bilib kelgan nurg'un necha yuzlagan lager faqat Turkiyada bor. Qozog'istonda bor, ammo hozir masalan sizlar bilgan sizlarga tunilgan lager shoirlar faqat 9 nafarda. Burunqi hozir mana hozir bular yana 3 oydan qo'shildi buningga. Burunqi lager. Misal bir alayidlik bormi shu Uyg'ur lager shoir bilan shu qozoq qarindoshlarimizni orasida. Chunki bularga bo'lgan besim biz Uyg'ur lager shoirlariga qaragan chaqda natijasi yuqori. Chunki bularningki Abay deb o'tdi, bir davlat emas, ikki davlat ham bir necha o'rindan bularga har xil besimlar shakllanyapti. Ya'ni bularga o'ziniki ba'zi qozoq qarindoshlarimi tushunishmaslik tufaylidan bularning qilayotgan ishining xatoligini, hatto bularni noto'g'ri ishlar bilan shug'ullanayotganligi to'g'riliq besim qilayotganlar bor. Ya'ni Uyg'urlar o'ziniki millat tarafida yo'qotilayotganligiga shohidlik bersa, bular o'ziniki Uyg'ur qarindoshlarininki beshiga tushayotgan, ham o'zi qozoqlarning beshiga tushayotgan Xitoyning zulmiga guvohlik berishdan boshqa shu o'zining ichidagi sirtidagi Xitoy emas, hatto Qozog'iston davlatniki besimga qarshi guvohlik beryapti. Ya kembiga oson emas. Uning ustiga bu qarindoshlarimizning hech qaysisining xizmati yo'q. Qozog'istonda bu bolalar xizmat qilolmaydi, xizmat qilsa hech kim olmaydi. Chunki guvohlik berdi bular. Bularning oilasining qanchalik nachar sharoit ekanligini biz shu bolalarning o'zi bildi, boshqalar bilmaydi. Biz bu bolalar bilan uzundan yaqin guvohlik jarayonida akifkada qarindoshlar bo'lib ketdik, lekin mushular qarab turib biz o'zimizning vijdonini ham bir qatim so'roq qilib beqishimiz kerak. Ben tövende Kazakistan'daki qarindoshlar bilan bir uluşbaqay. Alışbaqay bayı Baxtiyor apandim dedi, bayıyalık Baxtali apandim dedi. Aşı lagerdeki qarindoshlarım menimki köz aldığımda kelip bilip uykum kelmey, keçi için başında uykum kelmey uxlayamadım. Mana aşı lagerdeki menimki taqdirdoshlarımki çekivatkan azaptır, dert elemlerini bir dünya xalqaro jamoatchilikka oldida fosh qilganligim uchun nayte men xursand bo'ldim, rahatladim, ishim nayte rahatlandı dedi. Şunu bir yerde mushundaq munbarlarni keçib kelgan guvohchilik bo'lishni, shohid bo'lish uchun o'zini qochirib kelgan qarindoshlarimiz biraz izzat atishni bilish kerak, biraz jasorat qilish kerak. Assalomu alaykum. O'lmaymiz bu yerda bir Allohdan qo'rqaylik. Biz Allohdan boshqa hech kimdan qo'rqmaymiz. Qanday qilay? Bu nayte o'rinliq bir gap. Va alaykum assalom. Baybulat efendim. Kamerani? Qanday qilay? Yaxshi, nimani chiqarsınız? Kamerani. Kameranız açılmadı. Kamera açılmadı. Kamerayı açın. Osman istiyorsan bola mı? Assalamu alaikum. Ha çıktı. Assalamu alaikum. Osman istiyorsan bola mı? Bo'ldi. Alaykum assalom. Qandaq Baybulat efendim yaxshi tudungiz? Yaxshi tudungiz. Sizni avar qildik. Rahmat aziz qarindoshlar. Bu 100 kundan buyon konsulxonasining oldida norozilik namoyishi o'tkazilgan lager yiqildir mana endi bor. Bugun men namoyish ekan Xitoy konsuli hurmatli Baybulat efendim. Biz hozir konsulxonasining oldida Алматыдағы. Mine bu Алматыдағы Xitoyning konsulxonasi. Siz hozir Xitoy ko'rdingizmi hozir? Sizlar? Biz hozir Xitoy konsulxonasining oldida Алматыдағы. Allah kuch quvvat bersin qarindoshlarımızga, hammanglarga shu fidokor shu Xitoy konsulxonasining oldida 100 kunning yog'i namoyish qilayotgan bütün qarindoshlarımizdan Allah razı olsun. Yani bir narsa bu qarindoshimiz Qozog'istondagi bexatarlik o'rinlari tarafidan 4-5 qatim tutib solangan bo'lsa-mu, hozirgacha bu qarindoshlar o'z urug' tuqqanlarining da'vosini qilishni to'xtatib boqmadi. Mana hozir ko'rdinglar 217-kuni ekan, bugun mana Xitoyningki Olmaotadagi konsulxonasining oldida namoyish o'tkazilibdi va namoyish o'tkazayotgan maydonga bog'landik. Bular ya'ni meningki bayim deb o'tgandek lager qurbonlari, yiqildir bular. Otalari tutqun qilingan, urug' tuqqanlari tutqun qilingan, oilasidan ayrilgan. Mana shuning uchun shu oilamni qo'yib tuqqanlarimni qo'yib degan nimadan norozilik namoyish o'tkazdi. Xo'sh, Baybulat efendim bugun bu Londondagi
Xalqaro Uyg'ur sud kollegiysida bugun buni efendim uningdan Yerbaqat qayta aytasizmi? Dawsınız estilmey жатыр. Haqida guvohlik berdi, balkim ko'rish imkonimiz bo'lmadi. Uningdan efendim birozdan keyin guvohlik berdi. Bularninki bu guvohlik sudga kelib guvohlik berganligiga qanday qaraysiz? Biz үшін осы кісілердің Қазақстаннан барып Лондон сотына қатысуы өте қуанышты жағдай. Осы Лондонда сотты ұйымдастырған сізге біз ерекше үлкен алғысымызды айтамыз. Бұл біздің Қытайдағы жазықсыз қамауда отырған туысқандарымыздың қамаудан, түрмеден, концлагерьден және үй қамаудан босап Қазақстанға келуінде өте үлкен ықпал етеді деп сенеміз. Rahmet. Baybalat efendim, hazır mesela bu namayışınlar 217'nin çıkın. Ökünüşke oraya 217 gün boştu namayışta kılıvatlısılar. Hazır kırdık. Bu hazır geçe bu Xitay konsolisi sizlerin bu talebinlerine bir cevap verdi mi? Bu namayış 217 günün yarısıyla kandak bir kıyınçılıklarga, kandak bir tuzaldılar, sürdüler. Xitay bir cevap verdi mi sizlerin talebinlerine? Bizim işimizdeki en ülken kısım ne ki Halid apamız, bu kısmın 3 balası бірде Қытайда қамауда отыр. Ең жасы осында мінеки жас келіншек әйел кісілер бар. Әрине бастапта осы Қытай консулының алдына шыққан кезде 100 күннен кейін Алматы қалалық полиция департаментінің полицейлері бұл кісілерді бірнеше мәрте ұстап айыппұлдар салған кезі болды. Және осы кісілердің қасында жүрген, тікелей эфирге жүрген мені де бірнеше рет полиция бөліміне ұстап барған кездерде болды, айыппұл салған кезде болды, және түрмеге қамаған кездерде болды. Енді түрмеде болғанда уақытша қамау орталықтарында. Бірақ осы соңғы кезде біз осы Қытай консулының алдында қонып жатырмыз, әзірге тыныш. Бірақ осы соңғы кезде біз осы Қытай консулының алдында қонып жатырмыз, әзірге тыныш. Allah razı olsun. Qarindoshlarimiz bizning duoyimiz har zaman sizlar bilan birga, Sharq Turkiston xalqining duosi har zaman birga. Allah ishimizni qulay qilsin. Mana bu uch qarindishimiz bu shu lagerlardan qutulib, ming bir tasda jafo mushaqqatlarni tatib, ming o'lib, ming tirilib, mana sog' salomat bugun Londonga kelib, bu yerda sudda Xalqaro Uyg'ur sud kollegiysida guvohlik berdi. Inshaalloh ashadagi biz tilaymiz, duo qilamiz. Shu namoyish qilayotgan qarindoshlarimizningki, urug' tuqqanlarningki, patroq shu Xitoyning zindondan Біздің бұл наразылығымыз ешқашан тоқтамайды. Біздің тұтқандарымыз келмейінше. Біздің тұтқандарымыз қашан Қытайдың түрмесінен, концлагерінен және үй қамауынан шығып, Қазақстанға келеді. Сол кезде ғана бұл қарсылығымыз, бұл наразылығымыз тоқтайды. Оған дейін қасықтай қанымыз, шыбындай жанымыз қалғанша бар күшімізді салып күресеміз. Біздің тұтқандарымыз қашан Қытайдың түрмесінен, концлагерінен және үй қамауынан шығып, Қазақстанға келеді, сол кезде ғана бұл қарсылығымыз, бұл наразылығымыз тоқтайды. Оған дейін қасықтай қанымыз, шыбындай жанымыз қалғанша бар күшімізді салып күресеміз. Allah hammamiz kuch-quvvat bersin. Hurmatli Baqtali Yerbaqat efendim, bu Qozog'istondagi bu qarindoshlarimizningki masalan fidokor, jasur qarindoshlarimiz deymiz. Mana qo'rqmay Qozog'iston bilan Xitoyning munosabatini bilamiz hozir. Shunday bir sharoitda mana shu jasur onalarimiz, singillarimiz, adillarimiz chiqib bu namoyishni qilib o'tibdi. Bu yerda Baybolat efendim boshliq butun qarindoshlarimizga yurakdan salom. Duoyimiz har zaman sizlar bilan birga. Alloh sizlarni texnik kuch-quvvatga yetkazsin. Yerbaqat efendim, bu qarindoshlarimizga sizningki deydigan yurak so'zingiz bormi Londondan? Bor. Сіздердің сол Лондон сотына барғандарыңызға біз өте қуаныштымыз. Біз бұл жерде яғни жалғасты бұл әрбір сотқа барып қатынасамыз. Сіздердің осы соттан қатысуларыңыздан жауаптарыңызды алып, көңілдерің көншіп, үйлерің отбасы оралғанша біз осы жерде қайтпаймыз. Жақсы, рахмет. Біз де сіздермен біргеміз. Лондон сотына барғандарыңызға өте қуаныштымыз. Біз бәріміз бірге барғандай болдық.
Rahmat, sizin buyrak sözünüz. Amin. Rahmet. Baybulat bavurum, birgemiz biz. Birgemiz. Hemen birgemiz. Bärimiz birgemiz. Hörmet Baybulat efendim, sizin avar edem, siz bu konuşmanızın aldı namaz Rahmet satып aldı, rahmet oradan. Siz köp rahmet, ahırda bir sözünüz var mı? Мен Алтынай Арасов. Бұлыңыз бір сөз. Жолдасым Ерболат Құсманұлы қазірге дейін Қазақстанға келе алмай отыр. Қазақстан террорист мемлекет деп. Мен Құлнұр Қостөйлек. Мен Құдай қосқан қосағым Сәрсенбі Ақбар 2017-те шекарадан өткен кезде телефоннан WhatsApp шықты деп ұстап кетті. Содан бері отбасымызға жібермей отыр. Мен Макен Жамила, мен екі туысымды іздеймін. Біреу менің туған інім Нұрлан Макен ұлы. Екінші менің күйеуім Тоқтар Оспанғали ұлы. Менің анам Анархан Қанатбек 71 жаста тек намаз оқығандығы үшін 11 жылға сотталды. Мен Нұрсат Ермекбайқызы, туған ағам Бірлесбек Ермекбайұлы. Имам болған үшін жазықсыз Қытайдың кинасының құрбаны болып, ағам түрмеде 12 жылға сотталып кетті. Ағам араша болыңыздар. Мен Мырзан Алмақан, туған ағам Бақытқан Мырзанұлы, имам болдың деп 14 жылға соттап отыр. Қазір 5 жыл болды, сотталып жатыр. Үрімжі қаласы Бейінтан түрмесінде жатыр. Жазықсыз. Менің туған ағам. Сонен кейін айта кететін мына кісі Жарқынбек деген кісі Тұрсынғұл Нұрахай тетеміздің күйеуі. 10 жылға сотталған осы Қазақстанға келген үшін. Мына жерде Азамат Айболатұлы Гүлбарам Өмірәлі тетеміздің бауырының баласы. Мына жерде Кенжебек Анархан. Мына жерде Қастер Ақымханның отбасы, әйелі, балалары отыр. Мына жерде менің інім Баймұрат Наурызбек мұнда түрмеде отыр. Жалпы сіздердің бізге осылай тікелей эфирге шығып, біздің хал жағдайымыздан хабардар болып жатқандарыңызға көп рахмет. Осы Лондонда өтіп жатқан ұйғыр сотын, осы ұйғыр трибунасын ұйымдастырған барлық ұйымдастырушыларға, қатысушыларға, баршаңызға Алла разы болсын. Осы ісімізден үлкен нәтиже шығады деген үлкен үміттеміз. Рахмет баршаңызға. Sizlerge Allah'tan şükür tileyimiz. Rahmet. Hemmanlarga Allah'tan şükür tileyimiz. Az kırındaşta hakikaten konuğumuzun ait yerim oldu. Рахмет баршаңызға. Сіздердің уақыттарыңызды алмайық. Біз осы іс-шарамызды жалғастыра береміз. Рахмет баршаңызға. Рахмет. Әз қырындаштар, көдіңлі hakikaten көзіміз yaşardan ait, hayacanlandık, жүргіміз ait qattiq azaplandı. Muşu körünüşlerini görüp Mustabit Komünist Xitay hakimiyetinin ne kadar rezil, ne kadar faşist, ne kadar bir işplas hakimiyet boğallığını ama körüp ağıl buludu. Aşın aziz kırındaşlarımız 217 günün yağı artık sözleştiğine hacısı yok. Yol dışına arılğanlar var, dadısına arılğanlar var, balısına arılğanlar var. Bana hazırlıca ola vatanda xuddi şu kardeşimiz burun azap uqubat çekkendek hazır azap uqubat çekiklik Allah şu Qozog'istondagi qarindoshlarimizningki ishlarini oson qilsin. Sizlarga ko'p rahmat. Birozdan keyin hurmatli bizning 3-chi lager shoidimiz O'ryanbek Ko'sbek efendimga birozdan keyingi boshlanadigan sudda muvaffaqiyat tilaymiz. Aziz qarindoshlar, hozir suhbatimiz hurmatli Baxtiyor Ömer efendimning riyosatchiligidan davom qiladi. Biz ba'zi davlatlarga ulinamiz va muhim suhbatlarimiz bo'ladi. Boshlang'ich oraliqda men bu qarindoshlarimizni uzib riyosatchilikni Baxtiyor Ömer efendimga o'tkaziman. Aziz qarindoshlar, birozdan keyin ko'rishamiz. Tamam, rahmat. Rahmat. Assalamu alaikum qarindoshlar. Hozir tushlik damlash vaqtidan foydalanib bir necha sirtdan sotni yaqindan ta'qib etayotgan
Uyghur faoliyatchilar, siyosatchilar bilan ko'rishmoqchi. Dunyo Uyg'ur qurultoyininki ijroiya komiteti raisi Samat Ablo apandi, muavin raisi Samat Ablo apandi bilan bo'lishmoqayli. Hozir bu yerda texnik xodimlar ovozni sinayotganligi uchun bir sal shovqin bor. Assalomu alaykum Samat. Va alaykum assalom. Surat Nahmedan tartish programmamizga hoş geldiniz. Rahmat, Baxtiyor. Balkim necha kundan shu Nahmedanni yaqindan ko'rib kelyapsiz. Ovoz sizniki o'sha 2-kunga qadam qo'ydiz, 2-kunga qadam qo'ydiz, ikkinchi qadam. Sizniki o'zingizniki guvohlik bo'lgan taassurotingizni so'zlab bersangiz. Ovoz balkim yaxshi chiqmayotdi, chunki tuvanda ovoz sinayotdi. G'ij ovoz bor. Marhamat Samat abla. Ne bo'ldi? Assalomu alaykum Baxtiyor efendim. Assalomu alaykum. Ekran oldidagi qarindoshlar. Ovozim kelyaptimi Baxtiyor? Kelyapti. Men bu 3 kundan beri soatning ikkinchi qatimliq soatni ko'ryapman. Bu qatimki soat o'xshashsa again just received so many threatening phone calls. And were your family also receiving threatening phone calls? Siz бағанағы сіздің отбасы мүшелеріңізде сондай қоқаң-лоққы жасайтын телефон қоңырауларын алды ма? Соларға келді ма сондай? Түсінбедім. Оларға да телефон соғып өстіп қорқытты ма? Оларға да телефон соғыпты, бірақ та оны өздері айтты. Бірақ та мен не үшін қорқытты деп едім. Сені шекарадан шығарып саламыз деп айтты. Кім деп едім? Жеңіс деген жігіт деп айтты. Yes, they also received phone calls, but they did not give me the details. But what they told me was that there was a guy named Cengiz who told them that he would take me back to see me off to the Kazakh-China border. Okay, thank you. So instead of taking you to the border, they made you have some more tests. Can you describe, you say it's a hospital-like place. Was it like a laboratory, or, I mean, can you describe it a little bit better? Жалпы сізді шекараға апарудың орнына сізді басқа бір жерге алып барған. Ол жер докторханаға ұқсайды, немесе ол әлде бір лаборатория ма? Жалпы ол қандай жер болды, сол туралы айтып өтсеңіз. Мені 2017 жыл 12 айдың 17-сі күні Жеңіс деген жігіт жанымды Қытаймен келіп, мен шекарадан өткізіп салдым деп туыс-туғанмен қоштасып кеткен болатын. Содан ол мені шекараға емес, басқа жаққа барды. Қайда барамыз деп докторханаға барып сені тексерту керек деді. Соны докторханаға барып тексертті, ол докторхананың ішін енді ауызбен айтып жеткізе алмаймын, ерекше күшті, бірақ оның барлығы түгел доктор киіммен киінген. Олар менің бүкіл денсаулығымды тексеріп, анализімді тапсырдым, түгел қан тапсырдым. Қолымнан да, саусағымнан да, бәр жерімнен қан тапсырдым. Біраз көптеген қандарды тапсырып, көптеген денсаулық нәтижелерін тапсырдым. Оның өзіне Жеңіс сөзі, барлық қағаздарын бәрін жинап алып, Жеңіс сөзі алды. Соны алғаннан кейін Жеңіске қайда барамыз, шекараға апарасың ба дегенде, Жеңіс жанында Қытайға нұсқау берді. Мен Қытай тілін білмедім, Қытайша сөйледі. Соны Қытайша сөйлеп, бізді шекараға емес, басқа жаққа қарай апарды. Ол басқа жаққа апарған жер қорқынышты, үсті тікен-тікен, сондай жер еді. It was December 17, 2017. The guy named Cengiz first told me that he would
bring me to the border, and he was with other 3 Han Chinese guys. And I said goodbye to my relatives, but instead of taking me to the border, they brought me to another place. And when we reached there, they told me that I needed to have a medical checkup first. And that facility was really good. It looked really nice. And they had my blood samples. They drew blood from my fingers and from my veins. And I had some other tests too. And Cengiz got all the papers given by the hospital about my checkup. And I asked him what was going on, but he did not answer. Instead, he talked to those Chinese guys, Han Chinese guys in Chinese, which I did not understand. Then in the end, they took me to a place which was surrounded by barbed wires. Thank you. You were then, from the place where you had the barbed wires, you were then taken on to a re-education camp, where you say there were 7 people in a cell. But then you say there was no water. Was there no water to drink? Siz osunu aytыпсыз, сізді осы қайта тәрбиелеу лагеріне алып барды. Одан соң ол жерде 7 адаммен бірге тұрдым. Және осы мәліметтермен қоса сіз ол жерде су жоқ деп айтыпсыз. Бұны қалай түсінуге болады? Мені сол апарған кезде тікен сол ненің ішіне кіргізді, дарбыздардың ішіне. Есігін ашып, содан кірген кезде менің бүткіл киімімді бәрін шешіп, көйлегіме дейін телефон соғайын деп ойлағам, телефонды жұлып алды Cengiz деген жігіт. Бүткіл киімімді шешті, тұрсымен тұрдым ол жерде. Содан енді мен сұрап едім, маған киім бермесінен осы тұрсымен жүрем ба дегенде, бір костюм шалбар киген бір сауатты, бір үлкендеу кісі маған бір ішке киетін бір қалың киім әкеп берді. Сол киімді киіп, содан 7 адам жатқан бір бөлмеге кіргізді. Оның ішінде 7 адам бар екен. Ол кезде кірген кезде мен қол аяғыма кісен салды. Ол кісемен мен 7 күн сол жерде жаттым. Мен тамақ ішкен кезде олар бөлек ішеді. Олар өздері қорқады. Олар көбі ұйғырлар ішінде бір Қытайы бар екен. Бірақ енді Қытай ма ол дүнген бе білмедім, бірақ қытайша сөйледі. Олар маған сөйлегеннен қорқады. Олар ылғи күндіз кетіп қалады. Қайда кететінін білмеймін. 1 сағат, 2 сағат ішінде қайтып келеді. Кей кезде 3 сағат ішінде қайтып келеді. Оны қайда барып, қайда не істеп жүргенін оны білмедім. Содан мен сол жерде жатқан кезде 7 күннен кейін аударып жібересіз ба? Okay. After I was being taken to that compound which was surrounded by barbed wires, I want after entering into that building, I wanted to make phone call first, but the guy that Cengiz took my phone away. And instead he ordered me to take off my clothes, and I left only with my underwear. And there was another older guy who provided me with some casual clothes to wear. And then I was handcuffed, and I was taken to that room where other 7 people were staying. I'm not quite sure if one of them was Han or Hui, but what I remember is he spoke Chinese, like Chinese, like Mandarin Chinese. The other guys were Uyghurs, but all of them were afraid of talking to me or just even having meals with me. And during the daytime, they were absent from the cell for hours, sometimes for up to 3 hours, and they were taken back. So when they came back, do you know where they'd been? Were they being interrogated? Олар сол біраз сағаттар жоғалып кетіп қайта келген кезде жалпы біле алдыңыз ба? Олар сұраққа тартуға алып барған ба, жоқ қайда алып барып келген? Қайта айтасыз ба, ренжімесеңіз? Олар бірнеше сағат жоғалып кетеді дедіңіз ғой жаңағы адамдар. Солар қайтып келген кезде біле алдыңыз ба? Олар не үшін жоғалып кеткен? Енді сұраған кезде оларды мен қазақша сұрадым, бірақ та олар маған жауап бермеді. Қытайша сөйледі, не сөйлегенін білмеймін. Ойғырша сөйледі, ойғырша сөйлеген, ойғырша не айтып отқанын мен түсінбеймін, шын айтсам. Сондықтан мен қазақ тілін білгендіктен, басқа тіл білмегендіктен, маған қазақша аударып беретін ешкім болмады. Содан мені 7 күн сол жерде жатқаннан 7 күннен кейін мені Йоңпамелалы бір Қытаймен бір тақырбас Қытай екеуі алып кетіп,
содан тергеу бөлімі дейді. Ол кезде бізде теңқо деп қоямыз. Сол теңқо бөліміне бар, сол жерге барғанда бір 4 адам болды. 4 адам менен сұрақ жауап алды. Сұрақ жауап алғанда сен мұнда неге келгенді білесің бе деді. Білмеймін дедім. Содан маған олар сен сатқансың деді, қарызың бар, екі мемлекет азаматын пайдаланғансың, оның үстінде сен қағазға қол қойдың, ол қағазға қол қойғанда Қытай азаматтығына кіру қағазы деп айтты. Мен оны түсінбедім дегенде мен саған түсіндіремін деп, содан бір құдыққа апарып, мені салып, басына су құйып, талдырды, талып қалып, есімді бір жисем өзімнің жатқан жерімде жатыр. Мен ол шұңқырда қанша күн болдым, қанша сағат болдым, ол менің есімде жоқ. Әзір мен еске сақтауға білетін арылым. Олар жүресіз бе? I wanted to know the reason, and then I asked, but I had to ask in Kazakh, and nobody replied me in Kazakh because they spoke Chinese and Uyghur. I did not understand any of those languages. And there was Han Chinese name, like the god, whose surname was Yang. And there was another guy, Han guy, who was a bold guy, and they two of them came to my cell and they took me to interrogate me. They would call it Tanghua in Chinese, to have conversation or something like that. And after people then they told me that. Then 4 people took me to another place to question me, and they asked if I knew why I came to that place. And they also explained me that I was a traitor, I was using dual citizenship, and I was in debt. And then they also told me that I had signed a paper to renounce my Kazakh citizenship. I told them I did not understand anything, and they said, "Okay, we will explain you." And they took me to the hole. Could you tell me about, or tell us about what happened when they tried to put you down the well? Олар сізді құдыққа салған кезде не болғанын айтып өтесіз бе? Айта түсіндірші, ренжімесең. Сізді құдыққа салғанда не болғанын айтып өтесіз бе? Құдыққа салған кезде құдықтың ішінде темір бар екен. Темір саты 2 жігіт алып шықты. Содан 2 жігіт қосылып 4-еу апарып мені құдыққа салды. Салған кезде ана темір сатымен түсесің деді, түстім. Содан қолыңды жоғары қарай көтер деді, былай көтердім. Көтеріп жоғары қара деді. Жоғары қарағанда су құйдық. Қанша су құйғанын мен есімде жоқ. Содан есімде бір жисем өзімнің жатқан жерімде жатыр екен. Өзімнің бұрынғы жатағымда 7 адам жатқан. Содан бір қазақ жігіт тұрып айтты, сенің жаның темір емес шығар, барлық шындықты мойында деді. Мен нені мойындаймын дедім. Yeah, it was a well, and there was a metal stairs, and the 4 guys ordered me to take the stairs to get into the well. And after that, they ordered me to raise my hands and look upwards. And when I did so, they poured water from the above. And then what I remember is like I fainted, because when I came to myself, I was staying in the cell with these 7 other guys. And when I came to myself, one of the guys told me that I should confess my crime. Sorry, were there 7 other people in the well with him, or were you alone? Құдықта сіз жалғыз болдыңыз ба, жоқ 7 адаммен бірге болдыңыз ба? Түсінбедім. Құдықта сіз жалғыз болдыңыз ба, жоқ 7 адаммен бірге болдыңыз ба? Құдықта жалғыз өзім болдым. 7 адам өзімнің жатқан жерімде болды. Ол жерде құдықта жалғыз адам ғана сыяды. Менен басқа ешкім сыймайды. Іші тар құдық, ішінің бәрі цементталған. Енді ішінде не бар екенін білмеймін, бірақ есімді талып қалыппын. Талдыратын не бар оның ішінде? Бір Құдайдың өзі біледі. I was alone in the well. The 7 people are the people who were with me in that cell room, not in the well, because the well was so tiny that only 1 person can be there. You write that you were in the well for 7 days. Did they feed you? Siz құдықта 7 күн болғаныңызды айтыпсыз. Сол кезде олар сізге тамақ берді ме? Маған ол кезде ешқандай тамақ бермеді. Талып жатқан есімді ғана білдім. Құдықта мен неше күн болдым, неше сағат болдым, ол менің есімде жоқ. Еске сақтау қабілетінен айырылдым, өтірік айтарым жоқ. They did not feed me because I fainted, and to be honest, I don't even remember how, if I were there for hours or for days.
So like I'm suffering from memory loss, so I don't remember. Okay. Thank you very much. You then later on asked to memorize 3 songs in Chinese and gave you, or it took you 1.5 months to sing them. But what I want to know is that if you couldn't do it, was that when they made you sit on a small plastic chair, where if you leant backwards you were beaten and then possibly put in the tiger chair? Did this ever happen to you? Siz тағы айтыпсыз, siz ол жерде 3 Қытайша ән үйренуге міндетті болыпсыз, және оны үйрену үшін сіз 1,5 ай уақыт жұмсапсыз. Сол кезде үйрене алмаған кезіңізде сізді мысалы кейде орындыққа отырғызып қояды. Ал енді жалпы одан кейін мәселен жолбарыс орындыққа отырғызу немесе басқа да жазалар қолданылды ма сізге, және осылар осыған байланысты ма, яғни ән үйрене алмағаныңыз үшін? Мен сол құдықтан шығып, өзімнің неме жатқанда есімді жейдім, маған айтты, содан тағы да сұрақ болды. Содан мен Қытайдың азаматысың деп олар кінәлады, сатқансың деді. Содан маған 3 өлең жазып берді. Біреу Мию Куңчандан, біреу Тумбақың деген, біреу Шылай деген өлең. Сол бір өлеңнің өзімен 1,5 ай ішінде әрең үйрендім. Ол кезде маған үйреткен өзімнің қасымдағы Ербақыт, Еркін деген жігіт, Сұңқар деген жігіт болды. Мектепқа кірген кезде Анар Мұхтар қызы болды. Айнұр деген қыздар болды. Соны Нұрсұлу деген тәтеміз болды. Әзір Нұрсұлу деген тәтеміз шығып келді, үйінде денсаулығы нашарлау. After the well incident, they told me that I needed to learn 3 Chinese songs, which included the East is Red. Without the Communist Party, there would be no New China, and the Chinese national anthem. It was very hard for me to recite those songs, but meanwhile, all the other guys there helped me, including Erbakut, Yerken, and the Sunkar. Those guys helped me a lot, and there were other women like Ainur, Nursulu, and Nursulu is now in Kazakhstan. Did they ever put you in the tiger chair? Олар сізді жолбарыс орындыққа отырғызды ма? Мен ол жерде сол өлеңді үйренбесең, 5 жылға дейін соттаймыз сені деп 5 жыл деп үкім кесіп тастады. Енді ол 5 жыл деген үкіммен сол жердегі түрмедегі адамдар өлді, басқа ешкім білмеді ғой. Содан маған пластмасс орындық берді, сол пластмасс орындықта былай дүзіп отырам. 2 көзім дүзіп болады, мына қолым былай тұрады. Дүзіп тұру керек. Егер қолым қисық болса, тағы да ол жерде басқа жақтарға барып ұрып соғып қинайды. Қинаған кезде маған шапалақ ұрса қуанамыз, андай қолымда таяқпен бүйірден ұрады. They told me that if I failed to learn those songs, then I would be given a prison term up to 5 years prison term. But only the detainees were aware of this, so I'm not sure if I was given this prison term in reality. And all the other times that I was forced to sit on a plastic stool without any movement. If I moved my hand or legs, then I would be punished. Thank you. So just moving on a bit, you could hear people being beaten and screaming. Did you ever see them doing this to your fellow mates? Жалпы сіз тағы ол жерде адамдардың ұрғаннан шыңғырып, айғайлағандарын естігеніңізді айтыпсыз. Жалпы өзіңіздің бірге тұрған адамдардың ішінде сондайлар болды ма? Сөйтіп ұрып соққан адамдар. Көрдім. Мені сол жерде жолбарыс орындыққа отырғызамын деп қорқытты, бірақ отырғызған жоқ. Содан Йоңпамелі жаңағы Қытай мен өзі түрмеге құдыққа салған. Сол Қытай маған 7 күн тамақ бермеймін деп қорқытқаны болды. Одан кейін Асқар деген сол жерде ойғыр жігіт түрме бастығының орынбасарымын деді. Қазақстан азаматы деген сөзді екінші айтушы болма деді. Содан ол жерде ылғи мен туыстарыммен сөйлесем, туыстарым сол бір аптада бір айда бір келеді. Сол кезде мені қолымды кісендеп апарады. Кісенде болғай, сол кезде мен кісенде апарған кезде мен бір екіқабат болған ойғыр әйелді көрдім. Одан бір қазақ әйелдің баласын емізіп қайта-қайта апаратындығын көрдім. Ол қазақ әйелді мен бірнеше мәрте көрдім. Баласы өте сәби, кішкентай екен. Соны еміздеді екен, баланы қайталып кетеді, ана әйелді қайтадан лагерге кіргізеді екен. Егер ол саясы үйрену болса, ондай қинамас еді ғой адамдарда.
Yes, I witnessed such things. And like the guy I mentioned, surnamed Young, threatened me that I would be seated on a tiger chair, but I wasn't seated on it. He also threatened me, saying that I would be deprived of food for 7 days. And because he was angry that I kept saying that I was a Kazakh citizen. Like I was allowed to meet my relatives, and when I was taken to that room to meet my relatives, I would be shackled. And during that time, I saw two women, one Kazakh woman and another Uyghur woman, another Kazakh woman. The Kazakh woman went there to feed her baby. Thank you. You were given an injection in your right side. Were the other inmates also given injections? Сіз оң жағыңызға укол салғанын айтыпсыз. Ал сізбен тұрған басқа адамдарға да укол салынды ма? Мен сол бірінші түрмеде алғаш рет кірген кезде мен оң жағымнан укол салды. Уколды маған ғана емес, барлығына салды. Мына Ербақыт Отарбайға да салды. Басқа сол жердегі адамдардың барлығына салды. Сұңқар деген жігітке де салды. Сұңқар деген жігіттің сол жерде қолы сынды, бізге тұз бермегендігі де бар. Онан кейін мен өзім сол жерде түрмеде ылғи жылайтынмын қорқып. Өйткені маған 5 жыл үкім кескеннен кейін 5 жылдан кейін қай уақытта шығамын, мына қытайша өлеңді қай уақытта үйренемін деген сондай бір қорқыныштар болды. Сол кезде мен жұбататын осы менің қасымдағы қазақ достарым мен ұйғыр достарым болды, қырғыз бауырларым болды, дүнген бауырларым болды. It wasn't only me who was injected, and it happened in the very first prison. Not long after I was taken to that prison, I was injected, and all the other people there were injected too, including Irbaqat and the Sunkar. And I remember the guy named Sunkar broke his hand because he asked for salt. We were not given salt while we were there. And I would cry a lot there because I was so worried that I wouldn't be released because I could not learn any Chinese, and it was very hard for me to recite songs. Thank you. It sounds a hard time for you, very hard time. You wanted to commit suicide. Was this because you were so depressed and low, or were you just wanting to get out? I'm sorry, it's a difficult question. Сізге кішкене қиындау сұрақ қойып отырмын. Сіз сол кезде қатты қиналғаныңызды біліп отырмыз. Жалпы сіз бірде өзіңізге қол жұмсамақшы болыпсыз. Бұл ол жерде сіз қатты күйзеліске түскендіктен болды ма, жоқ әлде осы жол арқылы мені шығарып жібереді деген сияқты ой болды ма? Ол жерде мен өзіме қол жұмсап болғаным рас. Ол кезде мені құтқарып қалған мына Ербақыт, Ербол деген жігіттер болған. Бірақ оның бәрі күйзелісте мына қытайша білмеген кесілінен болған. Бірақ олар маған 5 жыл деп күнде ылғи сұрақтайын, сөйтіп айтатын, сен Қытай азаматысың, Қытайда қаласың деп. Мен бірақ Қазақстан азаматын соншалықты қинайтын, Қазақстан сендердің не істеді деп сұраған кезімізде, сен Қазақстанға не үшін бардың, не себептен бардың деп маған көптеген сұрақтар айтады. Мен өзім мұғалімдардың өзімен 27 рет кездесу теңқо дейді ғой, сондай болды. Олармен кездескен уақытында мен тек қана Қазақстанға жіберіңдер, мен Қазақстан азаматымын деймін. Бірақ олардың ана қағазға қол қойғандағы себебі Қытай азаматтығына кіргізу екенін білмедім. Егер білгенім ол қағазға қол қоймайтын едім. Мен өз өзіме қол жұмсаған кезімде мені құтқарып қалған Ербол, Ербақыт деген жігіт, Сұңқар деген жігіт, тағы да басқа ұйғыр бауырларымыз, қырғыз бауырларымыз куәгер болатын сол жерде. Енді олар тірі болса куәгерлік етеді деп ойлаймын. Yes, I tried to commit suicide, but fortunately the guys like Irbaqat, Yerbol just rescued me. All this happened because I did not speak any Chinese. And every time they questioned me, they kept saying that I wouldn't be released at least for 5 years.
And they would always ask why I've become Kazakh citizen. So in total, I was questioned about 27 times, and each time they repeated this. They also asked me to sign some documents which I did not understand at all, and I have signed it. And after that, only after that, I realized actually it was about renouncing my Kazakh citizen and restoring my Chinese citizenship. So I regret it. If I understood that, I wouldn't have just signed it. But I'm very thankful to the guys like Yerbol, Yerbakut, and some other Uyghur and the Kyrgyz guys. And they witnessed what I've experienced, and I hope that they will give evidence if they are still alive. Thank you very much. You're now back in Kazakhstan. Can you tell us how you are? Do you still suffer from what you've been through, which has just been awful? Енді қазір сіз Қазақстандасыз. Жалпы Қазақстанға қайтқаннан кейін әлі де осы жағдайларда еске алып қиналып жүрсіз ба? Жалпы осы туралы айтсаңыз. Мен әзір күйзелістемін. Енді бұны еске алған сайын жылау болады. Енді ол жерде маған көп соққы берген Асқар Жеңіс деген азаматтар, Асқардың талай рет мені боқтап, Қазақстан азаматы емес екеніңді дәлелде, Қытайдың азаматысың деген боқтық сөзі болатын. Бірақ та ол өзі қазақша ат қойған Асқар деп өзіне, бірақ та өзінің ұйғыр тілімен сөйлеп, ұйғырша сөйлейтін, бірақ та оның нақтылы ұйғыр ма, жоқ әлде нақтылы қазақ па, басқа ұлт па, білмедім. Мен не мақсатта қамағандығын, соны мен бүгін сотқа келдегі мақсатым, соны дәлелдеп берулерін сұраймын. I'm still in depression, and every time I recall these my experiences, I just cry. Those guys like Asqar, Cengiz scolded me a lot. They tortured me mentally, and especially Asqar. But also, although his name sounds like Kazakh, but he wasn't Kazakh. I think he was Uyghur or some other ethnicity. I'm not sure about that, but he scolded me a lot. He asked me to prove that I hadn't renounced my Kazakh citizenship. Today I came here to give evidence and just to find an answer, finally, why I was detained at the first place. Thank you very much indeed. I'll pass you over to the chairman. Rahmat. Mr. Koksabek, thank you very much for coming and speaking to us. Koksabek Mirza, сіздің осында келіп бізбен сөйлескеніңіз үшін көп рахмет. You may have a view, an opinion, on why the PRC, the People's Republic of China, has been doing the things it's done to you and to others. If you have a view or opinion and would like to tell us what it is, please do. Енді Көксебек Мырза, осы Қытай Халық Республикасы сізді осылай қамады, яғни сізге жасаған осындай әрекеттері, сізге ғана емес, сіз сияқты басқа да адамдарға осындай әрекеттерді не үшін жасап жатқаны жайлы өзіңіздің қандай да бір көзқарасыңыз болса, сонымен бөліссеңіз. Бұлардың маған жасап жатқан зұлымдығы бүткіл мұсылмандардың көзін құрту. Бұл мұсылмандарды ғана емес, ұйғыр халқын, қырғыз халқын, дүнген халқын, бүткіл мұсылман халқын көзін жойып, барлығын қытайша сөйлетіп, Қытайдың өлеңін айтқызып, Қытай қылу мақсаты. Олардың мақсаты бүткіл дүние жүзін жаулап алу.
Оны жаулап алу жөнінде маған түрме бастығының орынбасары Асқар деген жігіт онан кейін сол жерде тағы да бір жігіттер айтқан болатын. Біз күндердің бірінде дүние жүзін жаулап аламыз деп. Бірақ та мен айтқам, жаулап алсаңдар да біз секілді қазақтарды жаулап ала алмайсыңдар деген. Мен бұл сұхбатымды ешқашан да тоқтатпаймын деп сөз беремін. Бүгін мен мұнда келудегі мақсатым осы басымнан өткен қиыншылығымды, онан кейін осы қазақтардың ешқандай зардап шекпеуін, бүкіл мұсылмандардың емін-еркін жүруін сұраймын. Енді осы әділдік деген өмірде бар ма? Yes, the atrocities the Chinese government perpetrated to me, not only to me, but to the whole Muslim population, including the Uyghurs, Hui, Kyrgyz, and others. What they want to do is just they want all these people spoke one language, which is Mandarin Chinese. And they also want to conquer the entire world. It's not just the thing that I made up. It's the guy named Asqar told me that one day China will conquer the world. And I told him that no, you would never be able to conquer the people like us. And I really I wonder if we can get if the people like us would get any freedom, if there is any freedom for us. Was it like fair? What is the definition of fairness? Mr. Coxbeck, you have shown great dignity and generosity in telling us of your experience. We are grateful to you for coming. I'm just going to check. There may be one more question, but I'm not sure that there's time. What's the question? I'll ask the question. Who was the man who told you China wants to rule the world? Сізге Қытай әлемді басқарғысы келеді деген сөзді кім айтты? Ренжімесеңіз қайта аударасыз ба? Түсінбей қалдым. Қытай бүкіл әлемді басқарады деген сөзді кім айтты дедіңіз? Сол жерде Жеңіс деген жігіт тағы да бір жігіттер айтты. Жеңіс деген жігіттен сен кім болып істейсің деп түрме бастығының орынбасарымын деді. Түрме бастығының атын айтқан мен ұмытып қалдым. Өйткені көптеген нәрселерді ұмытып қалатын болдым. The guys like Cengiz and others, I remember his name, and I think he was the deputy head of that prison, and he also told me the name of the head of the prison, but because of my memory loss, I cannot remember their names. Одан кейін Асқар деген жігіт бар сол жерде. Асқар да өзі сөйтіп айтқан болатын, түрме бастығының орынбасарымын деп, талай рет мен Қазақстан азаматымын емеспін деп айтты деген. And there was another guy named Asqar. He was the deputy head there too. And he kept saying to me that I shouldn't say that I am a Kazakh citizen anymore. I repeat my thanks. Your evidence is concluded. And if you choose to stay in the hall for the remainder of today and tomorrow, I hope you will find it helpful to see the exploration that is being made of the things of which you tell us. Сізге тағы да алғысым шексіз. Осында келгеніңіз үшін, куәліктен өткеніңіз үшін енді куәлік беру аяқталды. Сіз ары қаратай залда боласыз ба, осында бүгін ертең осында келіп көресіз ба, оны өз еркіңізде. Жалпы куәлік беру аяқталды. Менің тағы да бұл кісілерге айта кететінім, бүткіл қазақтарды, бүткіл ұйғырларды, бүткіл қырғыздарды, бүткіл дүнгендерді заң алдында қорғауын, оның мына заң алдында адамды құқық деген бар ма, адамды қорлау деген бар ма, оның мына Қытай мемлекеті Қазақстан азаматын қорлау, Қазақстан азаматтарына тіл тигізу деген бар ма, соның қандай осы соттарында қандай бір жауабы бар екенін соны білгім келеді сот мырзалардан. Жоқ әлде өстіп біз қорланып, өзіміздің құқығымызды таптап, көрінгенге мазақ болып, иленіп, ит болып, күшік болып жүре береміз бәлде? If it's allowed, just I would ask the panel members that what do you think that what the Chinese government is doing is right to because
I was a Kazakh national, and they just detained me for no reason. Is there any legal judgment about that? And will they continue to trample on our human rights like if we were dogs and cats? You can be sure that the questions you ask are among those the tribunal will have in mind and will consider. Thank you again. You're now at liberty to leave the seat and stay in the hall or go elsewhere. Thank you. Сізге тағы да алғысым шексіз. Жалпы біз осы трибуналды ұйымдастырып отырған себептеріміздің бірі де осы сұраққа жауап іздеу. Сондықтан қазір енді боссыз. Енді мен тағы да бірдеме айта кетейін, аудап бере салыңыз бұл кісілерге. Енді мен осы барлық қазақ халқы атынан, барлық ұлт атынан барлық адамдарға төлем төлеуін талап етемін. Әрқайсысына төлем ақы беруін заң бойынша зерттеп, заң бойынша ескеріп, осыны қатаң түрде бақылауын. Ертең мен Қазақстанға барғаннан кейін, ертең мен Қазақстанға қайтам, Қазақстанға барғаннан кейін мені өлтіріп кетуі де мүмкін, пышақтап кетуі де мүмкін, соттап кетуі де мүмкін. Енді мен өзімнің алдымда қандай тағдыр бар екендігін мен айта алмаймын ешкімге де. Менің алдымда бір Алла ғана, мен Аллаға ғана сенемін бұл өмірде. Мені құтқарып алып шыққан Қазақстан мемлекеті, Қазақстан сыртқы істер министріне мен рахметімді айтамын. Осында отырған барлық ұйғыр халқына, барлық ұлттарға Алла разы болсын деп рахметімді айтамын. The last thing I would like to mention is now I'm going back to Kazakhstan. And I don't know about my future, if I'll be detained or if someone will kill me. But still, I would like to express my gratitude to the Kazakh government, the Ministry of Kazakhstan, that they rescued me, and all the Uyghur people who've organized this. Thank you. Thank you. Mr. Vetch will escort the witness out. Mr. Sabi, the next witness, please. Thank you, Mr. Chairman. Our next witness is Maya Mitalipova. She will be joining us from the United States remotely. Dr. Maya Mitalipova is the director of the Human Stem Cell Laboratory at the Whitehead Institute for Biomedical Research at the Massachusetts Institute of Technology. Dr. Mitalipova attended Moscow Timiryazev Agricultural Academy, and in 1988 she received her master's degree in genetics. She then returned to Almaty, Kazakhstan, where she worked as a research assistant at the Institute of Experimental Biology. After earning her PhD from the Moscow Medical Genetics Institute in 1995, she worked there as a senior researcher for a number of years. Dr. Mitalipova played a leading role in developing cloning technology at the University of Wisconsin-Madison with Professor Neil First. In 2001, she accepted a job in the Australian biotech company Bresogen, where she was one of the first scientists working on human embryonic stem cells and was the second scientist in the world who isolated human embryonic stem cells. She has trained scientists on the same areas around the world and is very widely published in leading journals. Dr. Mitalipova has been a Uyghur activist since 2017 and has brought attention, as she says, to their plight in Massachusetts, where she is based. Dr. Mitalipova's very short reports to the tribunal relate first a review on plasma collection in Xinjiang, and second to the link between large-scale DNA sequencing and alleged organ transplantation of Uyghurs in Xinjiang. Dr. Mitalipova, thank you very much for joining us. We would be very grateful for a short presentation on your reports. The panel have received your two reports and they've also considered your biography. We'd be very grateful if you might be able to stick to 10 minutes, after which I'll ask you a handful of questions and then hand you over to the tribunal members. Thank you very much. Thank you so much for introduction, for nice introduction. I go as Maya, or my son, my Uyghur name. And I want to talk about the large-scale DNA sequencing in Xinjiang or East Turkestan. So we know that from about 2016, I can share my slides if I may.
I will try to stick to the schedule if possible. Slides on the screen, unless you're very quickly able to email them, but perhaps you might continue without them. Okay, I'll just, so we know that from credible sources that the entire population of Uyghur, Kazakhs, and other Turkic ethnicities in occupied East Turkestan, named as the Xinjiang Autonomous Region of China, had been forcefully health checked, and the blood samples were withdrawn since about 2016. These procedures will not be performed on the Chinese population of East Turkestan or Xinjiang, but only the PPT resmlerim var. Was used for DNA sequencing. What is a DNA sequencing? A DNA sequencing is the process of determining the nucleic acid sequence, the order of nucleotides in DNA. It includes any method or technology that is used to determine the order of the 4 bases, which are the adenine, guanine, cytosine, and thymine. Şarkı Türkistan'daki Uygurlar, Kazaklar, Kırgızlar ve başka milletlerinki bedene mecburi tekşürgen idi. Tekşürüp bolğan. Xenzulara başınıq tekşürüş bolmadı. Pekatla Türk milletlerinki bedenleri tekşürüş bolğan, tekşürüp bolğan. Ular DNA, yani gen materyallarını tekşürgen. Several new methods for DNA sequencing were developed in the mid to late 90s. And were implemented in commercial adamın badını bir neçe küçük amillerden ibaret buldu. Uri DNA deyimiz. DNA'ni düşünüş için beden tekşürüş gerek. Genomu tekşürüş gerek. And now we have a sequencing machine which are Lekin Xitay'nınki hükümeti onun nimi için işletti o. Bu pek kıymetlik bir tekşürüş buldu. Bulutmuş şunçıcık adamla bolsa pek kıymet toktaydı o. Şunun için biz azırçı bilmemiz. Nimi için Uygurlarınki, Kazak, Kırgızlarınki kendini tekşüreydi o. Gen DNA'nı tekşüreydi o. Catalyzing the personalized medicine movement. Next generation sequencing technologies leads to potential benefits to personalized medicine, pek yukarı teknolojiye gerek buldu. I will try to very briefly to cover that. 20 yılının aldı pek çoğun maşine gerek idi. Hazır biz yenerek maşinelerini işletsek, mingligen adamların bütünley DNA'nı tekşürleyimiz. And other factors that improve Aşnak maşine pek kıymet buldu lekin. Organ transplantation considered as a routine curative treatment for end-stage diseases in kidney, heart, liver, and lung and Bez DNA tekşürüş usulla bedeninki kesinlikinin aldığını eliş için buldu. Lakin başka bir xil organ eliş için mu buluşu mümkün. In the first, second 2 years after transplantations. And why is that? Because there is a organ elip ma adamınki içteki organını elip başkalı adamın içine sep koyuşunki teknikse First 2 years after transplantation, and how to overcome these difficulties in organ transplantation technology. Bütün dünyada. Şunun için azı organ elip başka bir adamga beriş
DNA pek sequencing qiyin emasken. technologies, especially developed after 2010 up till now, and next generation sequencing technology teknologiya can be pek applied to yukarı this bolsa-mı? patient suffering from organ failure and failed organ transplantation, Hazırçı estimating mı rejection rates using the specific biomarkers identified by 60%'lik this next generation organ sequencing between the patient transplant and the bolgan donor adamlar and finding the best matching donor and organını transplanting it to the kabul patient kılmaydı. and achieving successful donor transplantation. The diversity of Şunun human için genome is immersed as a population of human being on Earth. Those diversities range from operatsiya population to personal kılgandan keyin muşki ya 3 yılgacha variation like deletion, insertions, translocations, copy number beden changes, yeni simple nucleotide organı polymorphism, and others. Uni yaxshiroq qilish uchun 60%dan ko'p tövün qilish uchun DNA tekshirsak, bo'libmi cho'nqaroq tekshirsak, balkim shuni hal qilishi mumkin. Hech bo'lmasa qabul qilmaydigan prosentlarni tövünlish qo'yishi mumkin. Shuning uchun DNA tekshirish organ elish uchun pek muhim bo'ldi. For successful organ transplantation, doctors rely on several important criteria, including several main blood tests, cell surface tests, and limited DNA tests to determine if a patient and a potential donors are the match. Now scientists have come up with a Buni yaxshiroq qilsak, texnologiya yuqoriroq bo'lsa, u odamning salomatligiga pek foydali bo'lishi mumkin. Ba'zilarning kasallikning oldini olish mumkin, ba'zi kasallarninki bo'lgandan keyin davom berishi mumkin. Long-term acceptance of the new organ, but scientists reasons that a much larger collection of DNA data for a large number of genes would give a better indication and a better survival of the allograft in a recipient, yes. And there is a huge direct organ berdigan bilan organ aldigan odamninki o'xshash bo'lamdu, bo'lmamdu degan ish bilish uchun bir necha tekshirish qilg'ili bo'ldi. Qonni tekshirish kerak, yana bedanni tekshirish kerak, yana gen DNAni tekshirish kerak. That forced harvesting of organs has happened on Eğer berdigan bilan aldigan adam o'xshash bo'lsa, uningki natijasi yaxshi chiqishninki imkoniyati yuqoriroq bo'ldi. So I can answer the question. So shuning uchun DNA tekshirish bilan organ elib olishninki xeli munosabatli bor. Biz burundan tortib biletdikki, Xitoyning hukumati türmede yatgan, türmede ölüp ketken ya öldürgen adamlarninki organlarını elib olgan idi. China has the second highest transplant rate in the world. Mutalipova Hanım, doktor. Or just 2 to 3 weeks. Pova, I am going to stop you because we quite understand that your long-term commitment to the will make you want to temalar to'g'riliq so'zlaydigansiz. But I think we really siz biz sormoqchi bo'lgan temaga qaytib kelsangiz yaxshi bo'ladi. And indeed when Boldo. Abraham has finished, Professor Lynch, who happens to be a member of the tribunal and is a professor at London Teaching imkoniyat xeli yuqori bo'ldi-ki, is going to ask you some questions on our behalf, and we're rather keen to get on with that.
Şərqi Türkistan'daki türmeler ve lagerlerde yatkan adamlarınki organları mı belki Xitay hükümetten elibilip elibilişi mümkün. To get these to the tribunal, might I ask whether you are able or willing to provide a fully sourced report identifying the exact sources of some of the claims that appear in the two reports? Biz sizinki köngülünüzü düşünürüz. What is the link between the DNA sequencing and organ transplantation? How it can be related? And as I said, mütəxəssislikə bağlanğan bir neçə suallarını sormaqçıdıq. Siz hem işlerini düşündürmüsünüz mü buldu? Biz şu işlerini bilimiz, anlağan. Biz məxsus rəyək bir neçə suallarını sormaqçıdıq. Rəhmət, doktor xanım. Siz bizge evet boğan makalla hazır için pek enek boğan bazı menbelamı yok. O çokum sizinki vaktiniz az boğanı kiyin. Siz yeni tolukrak bir makalını çapşırıp verilemsiz. Hem menbesi boğan bir makalını. First, the second, that there are statewide health checks and blood samples that only focus on Muslims, and the third claim was that there is extensive blood plasma collection within detention facilities. Meniki menbelere in the report unsourced at the moment. And of course, if you happen to have those sources, men kögen azı hükümet kılıvatkan işlerini geçirin. Hükümetten başka hiç kim kılamaydı. Ula gen tekşirse uni organ ilişkin işletişinin imkaniyeti pek yukarı oldu. Lakin biyostı ispadım yok. Benimki sualım sizinki 3 noktanızga dair buldu. Sizin toxladığınızda boğan bir neçe aşı 3 noktalara türmede kan alırken yeni DNA tekşürtken yeni başka bir nimsbatuni men azı unutup kaldım geçtim. Şu noktaların ki yazığı için menbesi yokturdu sizin tokladığınızda. Uni bizge öğretip derseniz pek yaxşı buladı menbesi. Aslında DNA tekşürüş için pek kıymet buldu deysiz. Neçilik dolar buldu iken. Bu adamın ki bütünle DNA'nı tekşirse çokum $1,000 boluşu mümkün. Ma Uygur bilen Kazaklarının ki sanığa qarsak 10 milyondan köp buldu. Şunun için u köp pul buldu ki. Ma bazı DNA tekşürüş sel kıymetrek, bazı sel erzanrak buldu. Biz azı ular kaysını kılvatkanlıkını pek enik bilmeydik kendimiz. I just concentrated on organ transplantation because we know that like next to concentration camps we have seen crematoriums. Biz azı bilimiz ki the crematoriums. And there are some evidence bazı çeteldeki şirketler aşında DNA maşini
evet diyen ispadımız var. Nime Şarkı Türkistan'a satılan ispadımız var. Aşınak tekşürüş maşinleri. Bu New York Times'tan çıkan idi. Benimki çizimlikte mubba. DNA tekşürüş bir neçe oxşamaydigan niyet üçün ya maqsad bilen işletken boluşu mümkün. Şundaqmı? Ha, şundaq. Bir neçesi oxşamaydigan maqsad boluşu mümkün. Lekin burun frequent blood collection may not allow çokum Xitay hükümet organla alğan. Şunun üçün hazım o elişi mümkün. Yeni ikincisi, lagerning yenide krematoriya, yani ölgün adamlarını küydüğün öyleni sep koygan. Yeni biz pek köp adamlar lagerden çıkmagan, ölüp ketken tep xeyralarını anlagan. Şunun için ular belkim ularınki içi organlarını elingan boluşu mümkün. Benimki yeni bir sorum var. Sizningçe şikayetleri bir tetim uyguladın kan aldı. Deysiz, şu pek cık oldu, kene bir kim kaytıp kelmesliği mümkün. Kandak menbeden bilisiz. Bunu kandak menbeden aldınız. Bu neci guvaçı şuni bana degen. Köp kan alğan deydi. Men azı tekşür etmeyen men azı kırıvatmayanın ula resmi şikayetleri bir ketim kılgan yaki başka yaki köprek yaki azrak kılganlıkını azı tetkikat kılmadı. This is happening in concentration camps or re-education camps and in much more frequently. This could be explaining why we have so many people coming in such a Lekin bizning bazı menbalardan bilimiz ki Xitayda işletken kanның çoğun bir amili, çoğun bir kısmı Şarkı Türkistan'dan kelgen boluş kerek dep oylaymiz. And shortly after release, they die at home. Thank you very much, Dr. Mitalipova. The panel have questions for you. Adette kan alğandan keyin çoğun 2 ay kerek boldu. Yeni bedenden yeni yetilik kan çıkarıp keliş için. 2 ayda kılsanız çok onun pek tamak yiyişiniz gerek. Yeterlik tamak buluş gerek. Lekin lagerlarda lagerda yatqanlar yaxşı tamak yemeydi. Şunun için ulardan şunçalik köp kan alsa ulara pek ziyanlık buluşu mümkün. Belki şunun için lagerdan çıkanların köpü yaki onundan çıkanlarla köp adam çıkıp bulupla ölüp ketken idi. Aşınak hikayeler pek köp bu. And according to them, there is a 5 or 10 machines have been sold. And those capacity of those machines are pretty large. It is a minimum 500,000
$250,000 machine each cost. Ben sizin soraydigan birinci sorularım var. Birincisi, DNA tekşürüşünki resmi ispadı bağımı. Çünkü pek köp adamlar very advanced machines, so they can do a whole genome sequencing. Lekin hazırcha ispat bo'lmadi. Existing at the moment. Yeni ikkinchisi qandaq DNA tekshirish bo'ldi? Butunlay DNAni tekshiramdi yoki bir parchasini tekshiramdi ekan? Uni bilmaydi ekanman. Lekin Fisher degan bir shirkatdan 5dan 10 çoğun DNA tekshirish mashinalarini Xitoyga avetib berilgan ekan, ya sharqiy Turkistonga avetib berilgan ekan, setib bergan ekan. Shundoq mashinalar pek ko'p DNA tekshiriladi ekan. New York Times bo'lgan bir maqola, ikki maqola 2019-yilda chiqqan. Ularniki maqolcha bek cho'ng mashinalar, bek qimmat mashinalar bo'ldi. Uni bir shaxsiy shirkat cho'qim qilolmasligi mumkin, puli yetmasligi mumkin. Shuning uchun bizningcha cho'qim Xitoyning hukumati ilib olgan mashinalar. Men boshqa maqolalardan bilamanki, Xitoylar hamma Sharqiy Turkistonning adamlardan DNA bilgisi bor ekan deb bilaman. Ular qanday DNA tekshirish qilayotganligini men bilmayman. Especially in children, the relatives can be successful donors. And they have actually developed the marks, genetic marking, cho'ng tekshirish bo'lishi mumkin. Donor organs was successfully, those allografts had prolonged survival. Sizning qalingizdan chiqqan shunaqa tekshirish, does that mean that this has been tested in 53 donations? Belge berdigan DNA tekshirish sistemi bor ekan. Shuni bizga tushuntirib bersangiz bo'ladimi? Bo'ldi, men shunaqa sistemniki keltirganlik bir necha maqolalarni o'qigan. Shuning uchun uni yaxshi bilaman. I don't think anyone in the US or UK is routinely using such a system. Bo'ldi, shundoq tekshirish jadvallar ishtikrak bir organ birlaydigan odam tepish uchun keltirgan. Masalan, bir oilaning ichida bir bola og'rib qolsa, böreki ishlamay qolsa, shundoq jadvalni, shundoq sistemni ishlatib, uning chiqqanlarining orasida bek kichik tapqili bo'ldi. The other thing that all of the people that we've had the chance to talk about frequently having blood taken, but it's nearly always been talking about relatively small volumes of blood going into small bottles, whereas if people are doing plasma collection by venous, it's going to be bags taken off. Shuning uchun u hozircha aniq isbot bo'lmaydi, shundaqmi? And that's not the reports we've been hearing. Siz organ ilib olish to'g'ri qarashdingiz. That these large volumes of blood are being yengiroq bo'lgan
ispat barmı şunga? Siz azıcık bergen ispat 26 yılının aldığı bolgan ispat boldu. Şunun için yengerek bolgan and with one company in Xinjiang, and pretty significant amount of plasma that they promised to collect. And of course, I don't have evidences, but when there's the next company comes and with much more increasing volume of the plasma collection in the same area, there should be some source. Azırak kan alğan, tekşürüş üçünlə alğan, plasma qilish yoki köp kan alğanlığınınki yazıqçı qıvılığı ya isbatı acı yok. Because I just don't have it. All I can do, I can follow the news and business news on this subject. Men Şərqi Türkistan'da bolğan forced organ harvesting, I know there are conclusions from China tribunal, and the people in detention, of course, they could be a subject for forced organ harvesting as well. Thank you very much. I'll hand over to any of my colleagues. Türkistan'daki şirket köp kan alımız, köp kan setbarımız dep vədə bergen idi. Ular resmi şunda qılğanmı, qılmagan azıqçı meniki eniq xəbərim yox, hem isbatım yox. Lekin maş kiliş namını men körgen. Biz bek köp kan alımız, tapşırıp verimiz degen kiliş namı bolğan idi. Şunun üçün şu kanını qandaq alındı, kimden alındı? U eniq bolmaydı. I'm not quite sure what you're saying. So far, what we've heard is from the witnesses we've had. They've had small quantities of blood being put into bottles, and it's organ elverişninki xəbərimiz xəli bolğan. Blood and extracting plasma. Lagerdə yatqanda mı bilkim şunun içində boluşu mümkün dep aylayman. Sizə köp rəhmət, doktor xanım. Men bunun için işlerini pek eniq düşünmedim. Professor Lynch just said whether that small amount would actually cause them to have anemia, and I think what you're leading Hazırçı dünyada DNA tekşürgen en çok proyektler. Although exciting, I would just like you to tell me in one or two sentences what are the reasons for raising this. Secondly, is it for research? Is it for stopping organ transplantation at the rate they're going? And I mean forced organ transplantation rather than adamlarınki consented ones. And I think you do raise a very interesting point that they're sitting on, if the blood's been collected correctly and stored correctly, they're sitting on a most enormously incredible database of DNA. And I suspect they're not doing whole sequencing DNA. Belki aşılıq az kan alsam ziyanlık bolishi mümkün ya bolmasligi mümkün. Onu men aniq bilmaydiman. Highly unethical. It's not being consented. Köp kan alsa elbette ziyanlık boldu. Very difficult to, if you were thinking of doing research, you have some problems with that. So if you just tell me, just for my benefit, I don't really understand what you're doing. Sizin tədqiqat qılıvatqanlığınız nima üçün qılıvatsınız? Bu organ setiş toxtuş üçün ya tədqiqatla üçün bolamdı? Biometric data, like DNA sequencing. Of course, this is not only for the organ transplantation. This can be used for multiple reasons, but all the reasons that I mentioned, it really don't apply to people in detention, to the nation of the entire Turkic nation that they are genociding, literally genociding at the moment about ancestry data. Yes,
database pek çoğun bir haber menbesi pop kaldı. Umu çoğun bir iş buldu çünkü ula Uygur Kazaklardan sormagan DNA'nı elip tekşirgen idi. Lekin siz nimeni demekçi bolganlığınız men pek inek fukmaydı kemen. Makul buldu. Bu menimki kündülük tekşiriş temam emas. And you know why we cannot do develop men sormakçı bolgan soğulam, men bilmekçi bolgan işlerim. We have the tools to do that because Xitay hükümeti nime üçün at the moment do not have a time Uygurlarnınki kendiler tekşirip, Uygurlarnınki DNA'nılar tekşirip turuvatamdı. Be a perfect match Ulanı who in need for the organs that's in a Uygurlara not authoritarian erkek kırgınçılık kılıvattı. Şunun için nime üçün kanını aldım, nime üçün DNA'nı tekşireydi. U pek kıymet iş bolgandan keyin ular onu kılmısam buladı. Ulanınki meqsed nime eken dep bilmekçidim. And sit on it, which is extremely expensive to do that. This is if not a couple of $1 million, I would say this is nearly $1 billion project. So it has to be some sort of purpose to have this done. Of course, this is not. They don't just do it on our people. They have done this on Tibetan people as well. Pırsıdın elip başka pırsının bedenini seliş için, organ transplant kılış için bizimki heblecek melumatlarımız kem buldu. Çünkü bir adam ölse, onunki kendini burun tekşirmegen bolsa, DNA'nı burun tekşirmegen bolsa, başkalarınki DNA'nı bilmesek, maskeldiğen adam tapmak pek tez. Donor organ, and they don't even have to wait for that long. Müşahede bir hükümet pek köp adamlarınki DNA'nı tekşirken onu bir cetvelde bir sistemde buluş gerek. Bu pek kıymet buldu. Ulan nime için şunu kıldı? Ulan Tibetlerninki kendimi tekşirken, DNA'nımı tekşirken. Lekin Hanzularninki, Xitaylarninki kendini DNA'nı tekşirmegen. Bu nime için bolgatkanlığını men düşünmenim. Bir sebep buluş gerek. Bir meqsed buluş gerek. But that person is an open air prison. It means that at no time that person can be in the camp and can be as a donor for the recipient looking for the organs. Biz ağlaranki mesela Saudi Arabistan birisi pul bilen Xitayga barsa aşna onunğa mas keldiren bir organını tapmak pek asan bolupken. Pek işteyik bir neçe heptiri çıkırken. Onu kandak aldı, nerini aldı, nime için? Şunç iştik buldu. Eğer burun aşındak DNA'nı tekşirgen bolsa, şunu tapkılı buldu. Your answers have been generous in the extreme. We get less chance to ask questions. Şarkı Türkistan'da boğan adamlarını lagerli bolsa mı, ya türmede bolsa mı, ya boğmasa mı, sırtı bolsa mı, bir çoğun bir sırtı boğan türmede turgandı kiyin hükümet, Xitay hükümet ulanı pek iştik tapalaydı, pek iştik kolga ilgalalaydı. Ular resmi şunun için ulanı pek iştik tapkılı buldu. Hükümet resmi şuna kılamdı kılmandı azıcı benimki enik ispadım yok.
Lekin men bildiğim məlumatlardan qarsak, imkaniyeti pek yukarı boldu. Lagerdan bizim köp anlagan ki bazı lagerda yatqanlarmı sözlüp bergen supplies that there is a companies that are still supplying to that area. Even there is a sanction from 2019 by US government. Ulabilen yatqanlarını in US have kamerden ele algan yeni qaytıp kelmegen idi. Aşınak hikayeler xılıba. They still supply is not because men sizden bir neçe nesine somak istedim. But they have subtractors in China. 10% of Thermo Fisher's business is actually in China. Yeah, but please bear in mind that many groups throughout the whole of Europe, including my own institution, actually send our samples to China for sequencing. Because they do so much cheaper than we can do it in this country or in the US. So it's not a surprise that they do huge amounts of sequencing. Dr. Mitalipova, thank you. Yes. Dr. Mitalipova, remember, if you would be so good when you leave us, Professor Lynch's request for evidence, if any exists and is available to you, Burundan başlap the mı? kind he sought. Onu deydiğanlar hele adamlar bağ idi. Mesela Thank you very ki much for şirket having to give evidence or being available to den mu receive ispat evidence. çıkan Your evidence is now concluded. aşında maşinlarını Xitayga Thank you, seçip Mr. bergen. Chairman. Our next witness is Ms. Rogier Tördaş. Nime için şundak maşinlarını aldım? Ms. Tördaş is the former Ula elbette president pek of the köp Uyghur Canadian DNA Society. tekşiriş She kıldı was called by Xitayda. the Çünkü tribunal to address specific questions meniki about the özümninki report. Her original üniversitede report that was submitted to you in June hearing appears as page 602 of menin the üniversitetim o biz tekşirmakçı bolgan DNA ya gen işlerini Xitayga evet çünkü ular onu pek iştik evet She has produced a supplementary kılıp report torvatdı. which is in your bundle. Ulanı çünkü u pek erzan buldu hem iştik kıldı. Rahmet sizge yeni bir kuvalıkını çakırmız. Do we have Ms. Tördaş? Rukiye Tördaş hanım. Merhamet. Good afternoon, Ms. Tördaş. And thank you for joining us. Tördaş The tribunal has received your report and hanım thank you for coming back again to burun answer the questions. Kanada'nınki Uyghur Teşkilatı'nın prezidenti As you know, idi. there are three areas that the questions have been raised and you have kindly responded to that. Onun kim o bir The first report area bolgan would be about bizge the family yetbergen planning. idi. Would you please tell the tribunal briefly how the Onunki yeni bir ikinci report mu bolgan? Xinjiang get around the Musilanınki kitaplarının içinde bu. of the central government in China. Thank you very much for having me again. Actually, I had a presentation and forget about it. 214. betten başlap bunu tapalaysılar. East Turkestan. Actually, I would like to say Tördaş hanım, policy against Uyghur women should not be part of China's geçiniz hayalık national bolsun. family planning policy. Yaxşınız. Because Sizge East köp Turkestan is not rahmet part of China, it was qaytıp colonized kelgeningizge. country. And the Uyghur population are very small, no need to population control. And also they relaxed the family planning policy to Han Chinese. 3 yıllarda They strictly implementing to sual
qalan sizningki guvalığınız çoxluq. Birincisi planlıq toğruluq. Maşarki Türkistan'da bolwatqan planlıq toğruluq azıraq düşündürüp birimsiz. Boldu. Planlıq toğruluq Şarkı Türkistan'daki planlıq toğruluq siyaseti. So the family planning policy were strictly implemented because that policy Ben aldı bilen demekçi bolğanım. The Communist Party Politburo and Şarkı Türkistan'da Şarkı Türkistan resmi Jongonun bir partisi, Xitayning bir partisi bolmagandan keyin aşırı planlıq toğruluq bolsa bolmaydı. And maybe it's getting late in the day, so if you could just treat us a bit. Men 8 aylarını ziyaret qilgan planlıq to'g'riliq. Yana planlıq to'g'ri idarada ishlayotgan ishlagan dinchki ayollarni ziyorat qilgan edi. They might end up prison and get heavy punishment. It was listed in their policy. Ulardan planlıq to'g'riniki resmi bo'lgan ishlar to'g'riliq anglagan edim. And every village level there is a planlıq to'g'ri siyosati eng yuqori tarafdan ketildi. Shuning uchun uni work in the villages, they have to report to the county and county has to report to the provincial level. But every 3 months county level and provincial level officers can come to check. Siz astarak sözlüsünüz. Siz ağzınızı sil yukarı kılsanızca makul buldu. Village family planning workers has responsible, so that's why they cannot hide those women's pregnancy or illegal pregnancy. I interviewed idarede işleydiğen adamlarınki özününki küçük yok. Ular yukarıdan boğan buyruqni ada qilmasa ularga mujaza bo'lishi mumkin. When they become pregnant, they escape from abortion, and only one of them hid her own basement and didn't show up, didn't go outside. Hem yezda, hem nayda, hem şehirde and she managed to deliver this baby. So idare hem aşu idarede işleyotgan adamlar var. Ular to'g'ritni tekshiraydi. Hamildarlarni tepib tekshiraydi. Shuning uchun hamildarlar that place when they migrated, family workers check them based on the residential paper called hukou. So based on that hukou, they check when they find a woman. Ben Uyghur ayollardan sorsam, and she doesn't have hukou. Sekizden they're gonna contact with her hometown and force her to go back. Planlıq to'g'ridan sirti maybe that family planning want to help her. Balalarni qo'rqitish uchun ular turgan shahar boshqa bir shaharga ko'chib ketgan edi. Most of them are very loyal to Chinese Communist Party. Many of them they know the genocidal outcome of this family planning policy and impact on the Uyghurs' life. Yardım taqili bo'lmaydi, yo'l mang'ili bo'lmaydi hatto. It is harmful for the baby and the woman, but they don't know the genocidal effect. And some of them just afraid of their losing their job. This conclusion I got it not directly interview from the family planning workers. I only interviewed 2 family planning workers, and those 8 women that I have interviewed constantly interact with these family planning workers. And ularni sizni tekshirishi mumkin. Unda sizniki hukumunuz ko'chgan shaharda bo'lmasa, ular sizniki shaharga yezingizga kelgan yezingizga xabar berishi mumkin. Keyin sizni
yeni qaytırıp ele verişi mümkün. Lekin aşında idareti işleydiganlarga pul berse, yolmansa, belkim aşiyede aşiyede turuşunu turuşa yol verişi mümkün. The remarks that you have mentioned in your report. What kind of remarks? Excuse me, sorry. Matlanlık toğut idaretikila ayala bilen pek köp alakalı diken. There is a kill the weeds. The Chinese officials spray the chemicals to kill the weeds. That was said by the one of the Chinese official, and Radio Free Asia find out when they interviewed chief of the Chasa town, I think, in Kashgar. Pek anlaydı o. Partiyanın geplerini pek anlaydı. O ırk kırgınçılıkka ayrılıp kalsa mı? When the population, when the people were dehumanized, it's easy to kill them, right? We all know that. So it's directly related to their special intent, even though this person might be not high-level official, but he is the official person. So we don't know his name, but the other chief, the Uyghur official told the RFA. But even though this guy is not high-level official, but still he represents the Chinese Communist Party, and he's knowledgeable about these policies. So there is an indirect intent too. And another derogatory words is bir Xitay hükümet işleydigan bir Xitay Xinjiang Communist Party Youth League. They recorded manifesto in kind of saloon in social media. They said that zehirsiz gerek olmasa ziyanlık üsümlük ölmeydi o degen idi. Şunun için bu Uygurlarını ziyanlık üsümlük dep çağırgan idi. Bunu kim degen biz eniq bilmeymiz. Onunki ismini bilmeymiz. Şu lekin
too. So Rwanda pushed. Thank you, Mr. Ardashir. I'm sorry to cut you off. We are running short of time. I have one more question, and then my colleague, Dr. Zamit Bordo, has one more question. My question relates to the third part of your report on the images and information of the Uyghur children that were separated. You have given 62 pictures and details of 62 children who were taken away. As you requested, this will not be published on our website, so it will be excluded from part of your report. Can you please tell me that whether there had been a study as to the psychological effect that these children had suffered as a result of this separation? Has there been any such studies that empirically approach these children or their members of family to find out what happens to these children after this separation? I am currently doing research about that. It was the mental and the physical harm caused to these children are severe. I interviewed in the report Nurbia. She is in East Turkestan. I got her consent so we can talk about her story. Her children was released recently, 2021. Her children, 4 children was taken to the concentration camps, and her children was released. After they were released, she told me that they don't want to talk to her much. They were so quiet, and they always scared, even afraid of their own mom. Whenever they do something, they just feel shocked and they right away, they were thinking, did I do something wrong? Like a feeling like that, look at their mother, look at the people, and they don't want to speak in Uyghur. Her eldest one is 14 right now. When she was taken to the concentration camp, she was 11. She fully speaks Uyghur, and 3 years, how could she totally forgot Uyghur? Maybe she was so afraid, doesn't want to speak Uyghur or Uyghur language, or she really forget Uyghur language. We don't know, but she was so afraid she doesn't speak Uyghur. And the youngest one is forget the Uyghur language and they don't speak. They're afraid of their mother, and her mother said their behavior and they're so changed. But she can't talk much because she is from East Turkestan and I'm here. It's for her safety. We speak in coding language, so it's not easy to communicate to very detail. But that's the one of the case that I found. And there is another cases that those kids were. We have another cases that I didn't directly interview this, but the secondary information, the kid was bring it to the Turkey because he has a Turkish passport, I think. But he doesn't, he was afraid to, he was the same thing. He refused, 3 months he didn't speak Uyghur, doesn't want to answer to anybody, didn't want to talk to anybody. The kids become like that. And I have some video, the documents that I have collected. The girl on the video, I think I have submitted to you the link, it's in the Twitter I posted. The girl said, if I speak Uyghur, what if the Chinese teacher asked her, what is your name? Can you tell me Uyghur? No, I don't want to say my name on Uyghur. It's weird. I don't want to say that. Just to say it, even it's weird. And she said, "What if you beat me? You hit me? If teacher hit me if I say it?" And she doesn't want to talk about that. And she was afraid. And they said, "Okay, we don't do anything, just to say it." And then at the end, she said her brother's name, but she said, "Oh, that's so weird." So that's mean they teaching them the Uyghur language is very weird, the bad language maybe. So kids are behavior were totally changed. And a lot of other videos I collected, the kids were not look healthy. And one of the video, the Chinese teacher tried to speak to her, talking to her, but that girl even gave it to her candy, but that girl just like a shock, traumatized. It's looking at the one place and doesn't move her eyes. And I saw other kids' videos too posted by the Chinese workers, and it was those videos, the kids are all the time are crying. Some of them just sitting on the bed waiting for their mommy to come back to pick them, doesn't want to sleep. And thank you. I think it's time for Professor Osler's. So we are running. Dr. Zamit Bordo has one short question. A very short question with a very short answer, please. Relating to the section of your report to derogatory language. And it's just, and you mentioned how this derogatory language has been sourced to official sources. And just very briefly, I mean,
if one were to try to deconstruct those terms used, so, for example, weeds and a malignant tumor, if one were to deconstruct that language, would you say, is that terms relating to reformation or assimilation, or is that language relating to destruction of those particular? Definitely related to destruction, because it's explained their special intent. When humans become weeds, you can easily kill them. You can easily destroy them. What we're going to do, mankind, with the weeds? We destroy them, right? So the Uyghur people become weeds. They want to destroy. The intention is comes after, like right away to destruction. That's not the assimilation. Even. Thank you. I think that's enough. Well, I'll pass you to the panel. Thank you very much. Ms. Terdesh, very simple proposition is that the shorter the question and answers, the more we will get into the remaining short period of time. I'm sure you'll want to help us. Professor Osler. Thank you, Ms. Terdish. I would like to ask one question about each of the three sections, and relating to the family planning workers and the women you have interviewed. You've given us some information about how they've hidden. I would like to ask whether these 8 interviews with women revealed anything about how these women managed to continue hiding and educating their children later as they grow up. You've told us about the babies and the bribing and so on. Whether you have any information from those interviews on how they manage the education of their children without papers. Until 2015, they could not send these children to the school or help anything. They couldn't do anything because these children were considered as illegal. And after the children was born, they pay heavy fine. And the fine is different based on their income. 10% in somewhere, 5% in somewhere, it's like that. And then even they pay the heavy fine, these kids were not allowed to go to school or don't do anything. But in 2015, China started to give hukou to the black illegal children. They said black hukou, black kids. I don't remember right now, sorry. So they started to give hukou, and the people were happy even before they cannot register them. They cannot get hukou, right? It's impossible, even they paid fine. Then in 2015, in everywhere in China, Chinese government started to give hukou, allow them to register. And after they register, they can go to school, but people start to register their kids, and the Chinese government got a lot of data, who's illegal, who's not, so they have the data, right? Then in 2017, they start to arrest all of the kids, including, for example, in one family, the 4 kids, one of them is illegal, they took 4 of them. Even it's 3 is illegal, and one of them is illegal. Okay, thank you. My second question relates to the derogatory language. I think am I right in thinking that you are arguing that this dehumanizing language is both symbolic and that it has an actual direct impact on the people who are experiencing it, and also on the wider population who are using it? Yes. Okay. And so this kind of language is a kind of weaponizing of language. Yes, because the absolute no mercy is green light for these languages, and whenever they do. And so, for example, I would like to give just one example quickly, if we have time. When I interviewed Zumrat Dawood, when she came to the camp, that 2 of the workers come to the camp, spray the chemicals, kind of chemical liquid to the women, the bunch of women from over the uniform, prison uniform, and these women were jumping with immense pain and screaming. And Zumrat was shocked on what's happening, and somebody told her that they are disinfecting these women because they have they have a skin disease because of the hygienic problems. So that's why, and I was thinking,
how it's very coincidence with these words, what they say, or how come they're doing this, and it's very interesting, and that they're taking really these people as in weeds or what, you know. Right, so they're echoing the language and then acting on the language. Okay, my third question relates to the children who are permanently separated from their parents, and I have two parts. So you're actually dealing with 62 missing children, and we're talking about, therefore, 62 family tragedies. But we're also arguing here that we're talking about a community breakdown with so many lost children. What word would you describe? How would you describe the impact? If you had to summarize it in 2 or 3 words, what words would you choose to describe the impact? Deliberate infliction of that's what I can say, because those family members were ripped apart when children were taken away, parents were arrested, family was destroyed. When whole society, tek ойлаған болушу мүмкүн. Шуның үчүн зыянлык өсүмлүктүн алдын алышыбыз керек деген кеплери ашындак иш үчүн тесир болгон. Шундак кеплер менен адамлар шундак кеплер үчүн адамлар кыйнаган a precise understanding of the difference between the formal terms that the state is using. We have boarding schools. We have evidence already of the increase in numbers of boarding schools, and we have references to orphanages. So I would like to ask you, from your understanding of the language, Uyg'urlarning jamiyatini buzildigan maqsadda bo'ldi deb o'ylayman. The language of the state, the Mandarin language, whether these words are clear cut, whether people are using them interchangeably, whether sometimes a family might refer to an orphanage and then the next time to a boarding school. Are families and communities differentiating between orphanages and boarding schools? And if the state is differentiating, what do you understand the differences to be in reality? Ma ballar yetim ballarning uyda yatgan degan. Kids were taken when their parents were arrested and when they were not in school. Siz qaysi lager, qaysi yetimlarning uyi, yetimlarningki turib atgan joyi, bo'lib atganligini bilamsiz. Uni qanday ayrilsiz? Xitoylar shu o'xshamaydigan yerlarga qanday gap ishlatdi? Uni boarding schools, it's mandatory. Every Uyghur kids in school each has to go. For example, the girl was released from the orphanage camp, Nurbiya's daughter, eldest daughter. She was in, I think, grade 4 in the orphanage camp, and she didn't have access to the school. They didn't send her school. When she was released, she was from 14 and they sent her to grade 7 in the boarding school. So her mom said she had extreme difficulty to catch up because she missed 3 years of camps. That's how they work. And I don't think that Uyghur camps are mixed up with orphanage camps, because orphanage camps, both of them are there is no voluntary. I didn't see any voluntarily. Because the boarding school, even maybe some parents want to send their kids, but they don't want to separate their kids from that such a long time. These kids can only visit their parents 2 weeks a month, only Sunday, and they have no time to communicate with their parents. And especially in the villages, the old parents were sent to a farm, to the village field to work, and all day they don't come back. Bazı ballar aşağıda mektepke baralaydı, lekin bazı ballar mektepke
mektepke baralmaydı iken. From the forced labor camp, she got a chance to see her children, to once go back to her home. But when she come, the kids were not allowed to come because it Mesela bir kız 3 yıl she still could not see her children. lagerda bolgandan keyin 3 yıllık mektepke barmadı. Keyin yeni mektepke barsa pek kıyın algan idi. 14 yaş kelgen wagtda. But I just want to clarify for everyone when a child is in an orphanage camp, bir yaşından 14 yaşıgacha mektepke barmadım. Trained teachers or organized lessons at all, in your understanding? Ondan başqa mektepler var. Balalar mektepte turvatdı. Ata-analarni heptiri bir qatim yashashga heptiri bir qatimlar kirilaydi, ular bilan ko'rishilaydi. U cho'qim majburiy bo'ldi. Hech qanday balalar ya ata-ona uni unmaydi. Maybe they are not accessing the school. Unda qilg'isi cho'qim yo'q bo'ldi. Still they can't access. I already gave you one example. She is 11 years old. She's grade 4, but she didn't access the school. And when she was released, then she was sent to this boarding school so she can access. Okay, so some children are in the orphanage without lessons, and some children are going from the orphanage to the boarding school and then back to the orphanage. I have to do more. I have to do more research about that because I'm just doing this research, and then because yetimlarning uyida yetib balalarning hammasi mektepga borolmamdi. I am heavily suspect because their parents in Italy. That's why they access. But now these kids are ba'zi balalar mektepga boralaydi ekan. Looking for from their contacts from the boarding school, but they still could not access. So that's mean they're not in the school too. Before they were in an orphanage camp. So it's very complicated, and this is needed more research. Lekin ba'zi balalar mektepga paqatla borolmaydi ekan. Thank you very much. Thank you. That was very interesting. Can I just ask two things really? One is I'm still incredibly worried about their psychological lagerda yatgan 3 yilgacha mektepga borolmadi. Because clearly they have been separated from their parents. And the second one is because they've been now going for a few years, there must be some that are leaving at the Bazı balalar kündüzde mektepke bardı, bazı balalar bütünley lagerda yatdı, mektepke barolmaydı ekan. Yes, these kids, even though they speak Mandarin, Chinese language, this is not only speaking Mandarin. They do brainwashing in these mektepke barlaydigan balalar and teaching from the baby that I love Xi Jinping, this is my country, I am a Chinese. Dada anası sırtda bolgan, chet elda bolgan sebepten mektepke baralishi mümkün. Lekin uni hozircha pek aniq bilmayman. Uni yana tekshirish kerak, tadqiqot qilish kerak. Brainwash the transformation into Han Chinese, but we can't see right now how many the children was not grow up, and I don't have any data that any children were released and over 18 released from the orphanage. Men yani balalarninki qabolgan, balalarga bolgan psixologiya tesiri to'g'riliq from there, they can't be Uyghur. Because we already know that those girls was released, even they were very young, released to her mother, that 11 and 14 years old. They just doesn't have any connection with their mother. They couldn't close to their mother. They don't want to talk to their mother. So that's mean even these children was released, they can't contribute to their own community. Xanzuchi sözlüse, Xitaycha sözlüse mi? Yeni Uyghur buldu şundak mı? Become Han Chinese, not only Mandarin speaking Uyghurs. They become Han Chinese. Uyghur bolsa mı? Destroy the Uyghur nation. Just to follow up, I mean, Xanzuchilar sözlemeydi. Yine mingsini yiyip bolgan idi. Ulanı Xitay oluşqa aylandırmakçı idi. Mingsini yiyip, közü qara bolmasa közün qara deyken. These kids grow up, and these kids, even though they were treated
they were brainwashed and they forced to say that they are Chinese. They are Chinese, not the Uyghur. And because we know that it's brainwashing and a lot of propaganda there. But still these kids remember their roots or not, we don't know. Because this was, remember that derogatory words, break the lineage, break the origin, break the connection. That was really well applied to these orphanage camps. They don't allow these kids to say their parents. So connection was cut, and then they don't want them to practice their religion, eat halal food, or speak in Uyghur language, access their culture. So they break their origin and break their lineage too. They can't see parents, they can't see the communities, anything related to them. No one can visit them, and they are high fenced in prison-style camps. So how many years they gonna stay there, stay like this, and they might gonna hate their own background, origins. Completely want to get out from their own origins, become totally Han Chinese, or still they will remember their origin. We don't know. So what kind of identity crisis they going to go through needs more research when there is a that happen. Thank you very much. That's all with this witness, Mr. Sabi. So thank you very much, Mr. Teresh, for coming again to help us and for giving so much information and with such clarity and enthusiasm. That's the end of your testimony. Thank you. Thank you very much. Mr. Sabi, we have a break. Bir evlat, başa bir evlat bilen bolgan münasebetni bütünley çekligen, buzulgan. Şunun üçün Xitay hökümetininkü məqsədi ularni Xanzulağa, Xitaylara aylandırışı məqsəddə bolgan idi. Uni bu məqsədni adaq qılğan. Quarter of an hour break, 2 witnesses of 45 minutes. Thank you very much. Lekin onundan keyin bolgan qanaq ta'sir, kimlikka bolgan ziyanligi, psixologiya jihatdan bolgan ziyanligi, resmi qanaq bolganligi biz hozirgacha deya olmaymiz. Uni yana onun üstüge yeni tədqiqat qilishimiz kerak. Bo'ldi. Rahmat sizga. Yaxshi bo'ldi. Sizga ko'p rahmat. Biz hozir birdam Assalamu alaikum. Ekran oldidagi Sharq Turkistonlik aziz qarindoshlar, ko'rayotganinglar, Angliyaning poytaxti Londonda o'tkazilayotgan Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasining ikkinchi qatimliq sudininki amaliy ahvoli bugun mana sud 3-kuniga qadam qo'ydi va 3-kunning oxirgi bosqichi hozir qisqa bir dam olishga chiqdi. Uningdagi yana 2 chet ellik mutaxassisninki guvallık bilen, doklatı bilen bugünkü bu sorunun 3. günümü şunu bilen ahırlaşkan buldu aziz qarindoshlar. Aldı bilen sizlerge bir salam bergaç şu kısa demliş fırsatından paylanıp durup anandaki bizning chet ellerdagi yuqori darajalik bir akademisyenlerimizden, alimlerimizdenki bu sud haqidagi qarashlarni bir egallashga tirishimiz agar bağlana alsak aziz qarindoshlar keyin bu naq maydon programmamizni keyin qitilgan qarindoshlarimizni eslatib qo'yaylik. Bugun jami hozirgacha 6 nafar Sharq Turkistonlik qarindishimiz
guvohlik berdi. Bularning 3 nafari Sharq Turkistonlik qozoq lager shohidimiz, 3 nafari nihoyat muvaffaqiyatli holda jasorat bilan chiqib guvohlik berdi. Nihoyat ta'sirlikda haqiqatan anglatgan bergan guvohliklar nihoyat ichinishlikdi. Bu sud bağlash hayitini nihoyat qattiq ta'sirlantirdi. Uningdan keyin bizningki 3 Uyg'ur qarindoshimiz akademisyenlik salohiyati bilan, tadqiqotchi salohiyati bilan guvohlik berdi. Bulardan birisi Muattar Uyg'ur Adliya Arxiv Ambirininki program yetakchisi Muattar Iliqut xonim bugun tunji bo'lib guvohlik berdi. Uningdan keyin bu yerda Maysam professor doktor Maysam xonim Amerikadagi umi tadqiqotchi sifatida guvohlik berdi va hozir mana sizlar ko'rdinglar Kanadadagi bizning aktivistlarimizdan Ruqiya Turdosh xonimmi guvohlik berdi aziz qarindoshlar. Xo'sh, unda bo'lsa biz hozir bazı olimlarimizning va Uyg'ur akademisyenlerimizninki fikrini elish uchun hozir bu Amerika Olam qatnash idorasining oliy darajalik injeneri, Dunyo Uyg'ur qultining oliy maslahatchisi Doktor Erkin Sidiq efendimga bir bağlanıp bakaylı. Assalamualaikum Erkin Sidiq efendim. Aleykümselam. Qanday ahvolingіз yaxshi, salomat tudingiz? Hozir siz turayotgan yerda atigan bo'ldi, sahar bo'ldi aqshan. Ekranni bunda o'ngshayapsiz hozir. Ekranni yan to'p qoldi. Tıklamdı. Yo'q. Abi, yiliqi aylandigan yerini besibsa, urut qildigan yerini. Yan to'p qo'yibsiz, lekin besilmabdi. Madaqdan. Meniki de yan Amerika'dan. Meniki seri qulupni besibsa bo'ldi. Teatri chiqib qoldi. Madaqdan. Ben madaq ko'rsam-chi buni. Bo'lmasa tiqili qo'yaveraman. Qo'yaman. Hozir biz ekran oldidagi aziz ko'rmanlar, bu haqida qarashlarni sizlar bilan o'rtoqlashish uchun hammalar tunishlik bo'lgan, algi tunilgan bizningki Uyg'ur olimimiz Amerikadan doktor Erkin Sidiq efendim ekranda. Xo'sh, hurmatlik Erkin Sidiq efendim, mana hozir sud bugun 3-kuni va oxirlashib qolibdi. Ya'ni ikki chet ellik mutaxassisniki dokladniki oxirlashidir. Sizning xabaringiz bor. Bu sud boshlangandan tortib hozirgacha izchil turda bu Xitoy hukumatining hujum qilish nishoni bo'lib keldi. Har kuni degidek ig'ir darajada hujumlar bo'layotdi. Shohidlar, guvohlarga nisbatan ig'ir darajada tahdidlar bo'layotdi. Sizmi yaqindan taqib qilib turyapsiz buni. Siz o'zingiz bir Uyg'ur olim bo'lish sifatingiz bilan mushu sudning muvaffaqiyatli ochilganligiga o'zingiz qanday bavrisiz, sudning ahamiyatiga qanday bavrisiz, bu vaqtdagi institut Uyg'urlaringizni bizning ekran oldidagi qarindoshlarimiz bilan o'rtoqlashsak, marhamat. Bo'ladi. Assalomu alaykum, aziz qarindoshlar. Endi bu qatam sudning ikkinchisi, birinchi qatamliq sud bo'lgandan keyin mushu Xitoyniki Uyg'urlarga yurgizayotgan siyosatiniki irqiy qirg'inchilik ekanligini tilga olib shunda atab, shunda baholab kelayotgan organlar, çeteliklerinin sani naiti zo'r darajada ko'paydi. İkinci qatamliq sudmi bu hozirga qadar naiti isil davomlashdi, naiti yuqori saviyada. Shunda boshqa endi bu qatamliq sudniki Xitoyniki shu irqiy qirg'inchilik jinoyatini dunyoga e'tirof qildirish jihati yana naiti zo'r ahamiyati bo'ladi. O'tgankidan bir qadam ilgirlagan holda. Şuna şahsen ben intayın xoşal. Endi bu Uyg'urlarni başa kelgan kunga albatta bizning hammamiz nihoyatda perişan hozir. Bak ig'ir kunlar kelib ketdi. Ashtaq bo'lsa-mu, dunyoda Uyg'urlar Xitoyniki Uyg'urlarga qaratayotgan shu irqiy qirg'inchilikni to'xtatish jihatda hech qanday qadam ilinmadi. Endi shu Birlashgan Davlatlar Tashkilotida tasdiqlangan irqiy qirg'inchilikni nimasi ölçüm bir çıkarılgan bolsak, onunki 5 şartı varken Uygurlardaki ahvalli 5 şartının hemisi düşüyordu. İşte bu başka Uygurların beşine gelen ırkı kırgınçılıkını kandakta bir dereceden taşkı kırgınçılık deyip ataşkıma bulu da hazır. Şuna bu için karamay, hakiki bir Xitoyni to'xtatadigan bir tedbir o'tirib chiqmadi. Shundaqda bu qadimki sotniki buningdagi mushahadagi ishlarniki tezroq bo'lishini
amalga oshirishda nihoyatda cho'ng rol o'ynaydi deb o'ylayman. Shundoq bilan birga hammamizning xabarda bo'lgandek bu xalqaro sud qandaqdir chet el hukumati yoki xalqaro tashkilotlarni Xitoyga qarshi bir tadbir qo'llashga majburlaydigan o'rin emas. Shundoq bo'lgani uchun biz Uyg'urlarniki mas'uliyati oxirlashmaydi. Bu qatamki sudniki oxirlashish bilan bu bütün chet eldagi qarindoshlarniki qalsa aniq bo'lish kerak. Biz chuqur o'zimizdagi hozir qadar qilayotgan ishları Xitoyniki irqchilikni to'xtashsiz hozir qilayotgan ishlarimizni bunga texnik ishlab berishimiz kerak. Bu jihatda qo'shib qilishimiz qat'iy bo'lmaydi. Meniki bütün dünyadagi qarindoshlarga deb qo'yadigan yurak so'zim shu. Rahmat, hurmatli doktor Erkin Sidiq aka, sizni attiganda Amerikaning vaqti attigan bo'ldi. Attiganda avar qildik. Bergan bu go'zal fikrlaringiz uchun sizga ko'p rahmat. Albatta sud ati yana davom qiladi. Bu oraliqda yana sizningki ba'zi qarashlaringizni biz televizor ko'rgizlarimizda rahmat sizga. Rahmat. Hurmatli ikra aldıq televizor ko'rgizlar, sizlarning kimi shu bu sud boshlanganning yog'i qarindoshlarimizningki zerikmay, terikmay bas texnik masalalarda xatolik chiqsinmi? Shu ekran oldida o'tirib bu sud haqidagi Naqmaydan programmasini anglag'anlar uchun sizlarga takrar rahmatimni minnatdorligimni bildiraman. Chunki shuning o'zim bir qo'llash, shuning o'zim bir madad, biz xalqimizdan kuch olamiz, xalqimizning duosi biz uchun bir kuch va bir madad. Mana shu ekran oldidagi qarindoshlarimizningki shu ekran oldida o'tirib shu programmani ko'rishning o'zi biz uchun nihoyat cho'ng bir kuch qaynig'i, kuch manbai bo'lib hisoblanadi. Shunga takrar rahmatimni bildiraman aziz qarindoshlar. Endi yana bir yuqori darajadagi bizningki Uyg'ur akademiyalarimizdan Turkiyadan Uyg'ur akademiyasining sobiq raisi professor doktor Olimjon Inoyatga bir bog'lanib boqaylik. Allolamda qolamandik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qanday ahvolingiz? Assalomu alaykum, hurmatli professor. Rahmat professor doktor Olimjon Inoyat sizga. Va alaykum salom. Kamerani ichmasangiz nima ichilmadi? Suratingiz chiqmadi kamerani. Kamera bir tekrar arar mısınız? Kameranın surati bor. Qarindoshlar tekrar sanaylik ovoz chiqdi, ko'rinish ekran ekanmidi. Turkiyadan professor doktor Olimjon Inoyat. Kamera çıktı mı ya? Kamera çıkmadı mı? Yok. Kamera çıkmadı mı? Kameranın aslında kameranın belgesi var. Aşağıda bir bes baksanız. Aşağıda aslında. Öyle ters okap tutuyor mikrofon bir tane. Mikrofonun yanında. Mikrofonun yanında bir kameranın belgesi var. Aşını sınap baksınız. Hürmetli qarindoshlar ko'rayotganlar, Dunyo Uyg'ur qurultoyi to'rt televiziyasining Naqmaydan programmasi. Hozir biz sizlarga Londondagi Churchill House sarayida Naqmaydandan bir program taqdim qilyapmiz va 3 kundan buyon Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasining 2-qatimliq sudi mana shu sizlar ko'rib turgan shu yig'in zalida o'tkazilyapti. Xo'sh, Olimjon Inoyat apandim, unda biz ovozliq sizning fikringizni olaylik. Assalomu alaykum. Xo'sh, aziz qarindoshlar, bu Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasininki oldingi qatimliq sudimi shu zalda o'tkazilgan. Bu zalninki yeni Angliya parlament binosi shunga oid qo'shna. Bu zalning bexatarlik tadbirlariga oid kuchlik.
sot başlanğandan yağı oldun qetim favqulodda kuchli. Aleykümselam. Assalomu alaykum Alimjon efendim. Unda bo'lsa, bu ovozli qo'shma sizningki qarishingizni ilishtirishayli. Ekrandagi aziz qarindoshlar, biz hozir Turkiyadagi professor doktor Alimjon Inoyat efendim bilan telefon orqali so'zlashyapmiz. Alimjon efendim, sizin bilasiz endi, mana bu 3-chi kuni bu oxirlashay deb qoldi. Siz o'zingiz maralda buni izlab kelgan bo'lsangiz kerak. Siz o'zingiz bir yuqori darajalik bir akademisyen bo'lish sifatingiz bilan bu Uyg'ur sotining ahamiyatiga qanday qaraysiz? Bu Uyg'ur sotiningki bu hozirgi yuzlanishi, taraqqiyot yuzlanishi qanday bog'liq? Londonda başlagan bu Uyg'ur sot kollegiyasining bu ikkinchi qatimliq guvohlik anglash yig'ini Uyg'ur xalqi uchun tarixiy ahamiyatga ega cho'ng bir voqea. Ben bu münasebet bilen aldı bilen Uygur Sot Kollegiyasining şu ikinci qatimliq guvohlik anglash yig'inining muvaffaqiyatli bo'lishini tilayman. Ben bu yig'inda ajr so'ndirgan Dunyo Uyg'ur qurultayiga ve guvohlik berguchi jasur ve qahramon qarindoshlarimizga alayda rahmat aytaman. Xitoy hokimiyatining 70 yildan beri Uyg'ur ve Kazak qatorliq şu Türkiye xalqlariga qarata yurgizgan irqiy qirg'inchiligi ve insanlıkka karşı cinayetlerinin müstakil, tarafsız bir sot kollegiyasida sotlanışı Uygur siyasi tarihinde bakmagan bir hadise. Eğer bu sot kollegiyasida şu Xitayning jinoiy qilmishlari ustida halkımız için ijobiy bir karar çıkarsa, yani şu Xitay irqiy qirg'inchilik qilgan davlat deb hukm chiqarsa, bu Xitay hokimiyatining jinoyatchi Uygur halkının biguna ekanligi şu xalqarada e'tirof qilingan bo'ldi. Xitoy xalqaro jamoatning vijdonida mahkum bo'lgan bo'ldi. Xalqarалық jamoat şu tadbir elishga, jinoyatchini jazolantirishga, biguna xalqimizni qo'llashga majbur bo'ldi. Şu davlatlar va tashkilotlar Uygur meselesini siyasi munosabatlarning markaziga qo'yishga boshlaydi. Xitoyning dünyadaki obrazı konuklaşıdı ve inovasyon tüvenleydi. Bu ahval elbette Xitayning siyasi, iqtisadi taraqqiyotini ağır salbiy ta'sir ko'rsatdi deb o'ylayman. Bundan keyin Sharq Turkiston xalqi ustida xohlagancha siyosat yurgizishga jur'at qila olmaydi deb o'ylayman. Sot kollegiyasining o'sha sot kollegiyasining qarori bilan bundan keyingi faoliyatlarimiz texmo kuchli qonuniy asosga ega bo'ladi. Teşkilatlarımız şu sot kollegiyasidan çıkan neticeye asasen derhal Birleşken Devletler Teşkilatı'na Uygur, Kazak qatorliq Şarkı Türkistanlık Türkiye xalqlarının mevcutluğunu kapalatga ega qiladigan ve qo'daydigan xalqaro qonunlarni chiqarishini talab qilishi ve devlet ve hükümetlerini şu qo'llashga ve desteklashga chaqirish kerak. Çünkü bu tarih xalqimizga bergan tarixiy bir fursat. Uygur sot kollegiyasi shunday cho'ng bir ahamiyatga ega bo'lganligi uchun Xitoy hokimiyat doiralari qattiq bearam bo'lyapti demanlar ko'rgan ma'lum bo'lgandek. Ta'tir tashviqot bilan bu haqiqatni burmlashga tirishmoqda, lekin haqiqatni tuyushurg'ili ve to'sqil bo'lmaydi. Menimcha Xitoy hokimiyati shu jinoiy qilmishlarining hisobini bergan kunda yaqin deb qarayman. Ben bunga ishonman. Oxirida bu yig'inda shu ter to'kkan qarindoshlarimni qizg'in tabriklayman. Yig'inning o'ngishli, önümlü ve neticelik bo'lishini umid qilaman. Rahmet hürmetli Profesör Doktor Alimjon Inoyat, bergan bu güzel teklifleriniz, güzel tavsiyeleriniz, güzel tilekleriniz için sizge tekrar rahmetimni bildiraman. Aziz qarindoshlar, hakikaten bu 3 bugünkü Baxtiyor efendim shunda oldu, bu 3 jazo lageri shohidininki, ya'ni Qozog'istonda nihoyat tasdiqlangan 3 nafar qozoq lageri shohidining bergan guvohliklari nihoyat yuragimizni qattiq laxt qildi, ichimiz qonidi, nihoyat azoblandik. Hakikaten endi bu qarindoshlarimizning degan so'zlarimi boya biz mushu tushlik damlash fursatidan foydalanib bu 3 qozoq jazo lageri qarindoshimiz bilan anadagi Qozog'istondagi Olmaotadagi Xitoy konsulxonasi oldida bu norozilik namoyishi o'tkazayotgan 217 kundan buyon bu lager qurbonlarining oila to'g'anotlarining ashadagi namoyish maydoniga bog'lanib ular bilan suhbat qilish nimasiga erishdik. Bu qarindoshlarimizning hammasi degani, endi biz shu Qozog'iston bilan Xitoyning munosabati intayin yaqin.
uyami xatarlik, hatta Xitoyninki bexatarlik xodimlari Qozog'istonga chiqib, shu yerda bizning oilalarimizga ta'dis silib, besim qilyapti, shundaqmi Baxtiyor efendi? Shu Londonga kelgan lager shoiri. Ammo biz aşı lagerda birga jafo tatgan, azob chekkan, qiyin qisqa uchirgan shu qarindoshlarimizni Uyg'ur, Qozoq va boshqa qarindoshlarimizning chekkan azobini o'ylasak, uyqumiz kelmaydi kun kechasi qat'iy. Shunga ashlarninki ko'rgan azobini shu bir xalqaro munbarda, xalqaro Uyg'ur sotida ashini bir pash qilganligimiz uchun ishimiz rahatildi, rahat bir es qildik o'zimizni dedi sotdan keyin qilgan so'zida. Az qarindoshlar, bugun sot oxirgi bosqichga kirdi. Yana 2 nafar chet ellik guvohchininki, chet ellik tadqiqotchininki guvohligidan keyin bu sot oxirlashgan bo'ldi. Az qarindoshlar, endi bu yerda boya bizningki haqiqatan farqlanish tegishli bir ish. Bizningki 2 Uyg'ur akademisyenninki, masalan, Maysam professor doktor Maysam xonim bilan Ruqiya xonimninki inglizcha bergan dokladini bir bizningki Girman do'stimiz ham Girman qarindishimiz Runa efendim, Uyg'urcha ismi Yusufjon, bu Uyg'urchaga tarjima qilib berdi. Bu maxsuslar biz bu qatimki sotda guvohlik bergan butun chet ellik ingliz tilida guvohlik bergan butun chet elliklarninki guvohliklarini dokladlarini Uyg'urchaga bu ekran oldidagi qarindoshlarimizga tarjima qilish uchun 3 nafar tarjimani taklif qilgandik. Bugun boya 2 Uyg'urninki dokladini, inglizcha bergan dokladini bir Girman Uyg'urchaga tarjima qildi. Bu Runa efendim, ya'ni Uyg'urcha ismi Yusufjon, o'zi burun Qashqarga berib, Qashqarda Uyg'urcha o'rgangan, uzluksiz o'zininki Uyg'urchasini yaxshilagan va buni ko'rdinglar. Bugun xalqaroda mushunda cho'ng munbarlarda, xalqaroliq so'rinlarda tarjimonlik qildik bir saviyaga keldi. Bu haqiqatan hammamizni g'ururlantiradigan, iftixorlantiradigan bir ish. Aziz qarindoshlar, Mr. Vice Chair, shall we come to order? So we are going to resume. Please take your seats. The next witness is Dr. James Millwood. I believe he's joining us online. Hazır kildiğan guvohchi James Millwood efendi buldu. Dr. Millwood is a full professor of history employed by Georgetown University since 1996, where he teaches Chinese, Central Asian and world history. While doing research for his doctoral dissertation about 18th and 19th century Qing imperial administration of the Xinjiang region, he spent 1990 in Beijing and Xinjiang, gathering archival and public materials and interviewing many scholars. Besides speaking Mandarin and reading modern and classical Chinese, he reads and speaks Japanese and has a limited degree of research ability in Uyghur, sufficient to consult and cite Uyghur language articles in his published work. He has traveled extensively through the Uyghur region during trips in the 1990s. He has not been to the Uyghur region since 2004, however, because in early 2000s the PRC authorities put him on a grey list which restricts his travel to China. Dr. Millwood's testimony is in 2 parts. Part A concerns PRC ethnic policies from 1949, the historic changes to that policy, and the recent turn to assimilation, which he says is to ensure Xinjiang ceases to be Uyghur. Part B consists of a chapter from the revised edition of his book, Eurasian Crossroads, A History of Xinjiang, which he completed in the summer of 2020. The chapter, which he's provided very kindly to the tribunal, is entitled Colonialism, Assimilation and Ethnocide,
2000s to 2020. Dr. Millwood, thank you very much for joining us today. My understanding is you don't have a specific presentation. If you did want to make a few remarks, then you're very welcome to do so. We'd just like to mention that, of course, both the panel and council have read your report and your book chapter in great detail. So we'd be very grateful if you might keep your remarks short, so we have plenty of time for questions. Can you hear me all right? Very clearly, thank you. Yeah, so I was planning to read the oral testimony that I had written out there, as I think it stresses some things that I think are particularly of interest, perhaps, to the tribunal. I don't have a PowerPoint presentation. I understand that, you're short for time. So maybe, since you do have the version, maybe I'll just skip to the very last part of that, talking about what I'm calling Zhonghua, or the this Zhonghua identity and how it's related to assimilationism and racialization of this Zhonghua identity in China. So this is part 3 of part A of my oral, part of my testimony. You should just take a few minutes. So the PRC's assimilationist turn and racialization of Zhonghua identity. With the collapse of the USSR in 1991, PRC scholars and party ideologues debated whether Soviet nationalist policies themselves had contributed to the disintegration of the USSR. Some called for a second-generation Chinese ethnicity policy that would promote melding and fusion of ethnic groups, reduce state and party support for the 55 non-Han identities and their nominally autonomous territories, and eliminate territorial set-asides, which were, of course, nominally territorial set-asides in the first place. When Xi Jinping came to power in 2013, he embarked on a radical revision of the PRC university system. He moved the bureaucracies dealing with ethnicity and religion out of the government and under direct party control. She announced in 2014 that problems in Xinjiang would require attention not just to material measures, that is, to economic development, but also to psychological or spiritual issues. He launched a campaign to sinicize religion in China by destroying domes and minarets and removing crosses, moons, and stars from architecture. Xinjiang sinicization measures included hanging the national flag and party slogans in houses of worship, and even erasing the word halal from windows of restaurants. Since 2017, this so-called sinicization program has completely razed some 30% mosques and shrines in the Uyghur region, and removed major architectural elements such as domes and minarets from another 25% of religious structures. Moreover, General Secretary Xi has promoted the idea of a unitary, homogeneous Chinese identity labeled Zhonghua as an ideological centerpiece closely related to his China dream. As one current Chinese political catchphrase puts it, take firmly the forging of the Zhonghua collective consciousness as the main political line. The Zhonghua concept is meant as a kind of super-ethnicity, a national category above and encompassing all of the other ethnic categories. But this super-ethnicity is much more cultural in character than, say, the concept of passport citizenship would be. The word Zhonghua itself is composed of 2 Chinese characters that each individually mean China or Chinese. And the officially promoted characteristics of Zhonghua identity are virtually indistinguishable from the customs of Han. This muscular state promotion of Zhonghua identity is in effect, then, a top-down effort to Han-ize or Sinicize the non-Han ethnic groups in China. Another prominent slogan, appearing at least since 2018, makes Zhonghua a racial concept and suggests that Uyghur and other Xinjiang non-Han groups are, in fact, biologically part of the Zhonghua lineage. The official press readout from a recent Xinjiang work in 2020 quotes Xi Jinping saying, "Every ethnic group, that is Minzu, of Xinjiang, is a family member linked to Zhonghua bloodlines.
milletlerimiz bir rasist hukum haline aldı. Xi Jinping'in deyişçi hem Şinjan'da turvatkan milletler çokum Jonghwa milletqa kan bilen bağlangan boldu. U degen gepleri toğra emas. Biz bilimiz ki Uygurlar, Orta Aziyanın milletlerge bekrek yakın boldu. Xitaylardan jirakrak boldu ki. Rather, the current PRC assimilationism seeks to forcibly merge Xinjiang non-Han peoples into an invented identity, mandating that distinctive ethnic features be swept away in false historical narratives, cultural and language erasure, rhetoric about shared bloodlines, and coerced re-education, while at the same time re-engineering Han, non-Han demographic ratios in Xinjiang. Ular başka milletlerini sırtqa çıkarmaydı. Lekin başka milletlerini özgürüp, özge oxşaş bolish kerek. Özge oxşaş kıldırışını terişivatdı. Bugünkü siyaset, Xitaylarniki asimilasya siyaseti, burunki siyaseti bilen pek oxşamaydı. Burun hem milletlerninki özününki örp adet, kültürü bolish kerek degen siyaset var idi. Lekin u özgürüp ketdi. Burun bu Amerikada şundaq iş bolgan. Amerikada melting pot theory degen itoq. Onun demek bolganımız hemmeyle oxşaş Amerikalı bolup ketiş kerek, kültürü oxşaş bolup ketiş kerek. Lekin onundan keyin vaz keçdik. Xitaylar bolsa 2017'den başlap azıqçı that the Uyghurs are primordially Chinese and ought to be assimilated to that original state with policies that seek to physically or biologically change the Uyghur population? That's a good question. I guess I would say that the rhetoric and the ideology is tending in the direction that I've described. Profesör, siz demekçi bolgan gepleriniz muşundaqmı? Xitaylarninki hökümetinin oylashçı Uygurlar burunmu Xitaylar bolgan, kiyinmi Xitaylar, yeni Xitaylarga aylanıp bolish kerekmi? Belki şundaq bolishi mümkün. Hazır Uygurlar bilen Xitaylar oxşamaydı. Hükümet onu düşündü. Lekin u farkını yok etiş üçün hazır terişivatdı. Şarkı Türkistan'ı özgürtmekçi biz varın bir yerdek turmusun içkirideki ülkeler oxşaş bir ketiş kerek dep oylaydı. Şu məqsəd bilen mağlıbken. Together with huge investment appears to be making up for previous failed assimilation attempts. Could this mean that once assimilation or, as you call it, mandarinization is achieved, coercive and repressive measures might stop? Közetken kemsetçilik hem farklı muamele uzun vaktlik bolgan dep yazısız. Lekin hazır asimilasya siyaset çıqırgandan keyin hem Uygurlar asimilasya bolgandan keyin belkim aşındaq kemsetçilik fark muamele yoqop ketiş mümkün demsiz. Onu men diyelmeymen. Bu kelgüsünün işleri. Kelgüsünün işleri biz diyelmeymeyiz.
and that it will, if it reaches whatever Lekin Uyg'urlarniki tilli yoqib ketsimi, Uyg'urlarniki madaniyatni o'zgartsimi, ular yana Uyg'ur turdi. Hukumatmi ularni yana o'xshamaydigan farqli muomala qilishi mumkin. A corollary to that question, and you alluded to it, is what, in your view, would it mean to be assimilated to an acceptable level? Is there any precedent? Siyasi programlar, siyasetlar qilmoqchi bo'lganligi is acceptable as a policy at all. So I wouldn't say there's any adab bo'lmasligi mumkin. Emiliyatga Although maybe I may be misunderstanding the question. I meant in the sense of what might the PRC consider an acceptable level of assimilation of the Uyghur people. Yaxshi assimilyatsiya degan yo'q. Integratsiya bo'lsa bo'ldi. Well, certainly the assimilyatsiya bo'lsa bo'lmaydi. If we take the measures that have been taken, I mean, if we look at the measures that have been taken, Kompatiyaniki ko'z qarashidan qarsak, nechilik assimilyatsiya bo'lishi kerak deb o'ylaysiz? Ular qachon rozi bo'ldi? Severe pressure on language, and even some of the incentives and pressure for mixed marriage, things like that. I think Uyg'urlarniki urf-odatlarni buzildi. As I said before, I think the goal is to Uyg'urlarning dinni what are perceived as uncomfortable aspects of ethnicity or of Uyg'ur madaniyat, Uyg'urlarning tuqqandochilikni o'zgartdi, Uyg'urlarni obviously I didn't single out religion, but obviously Hanzlar bilan to'y qildirishga tirishyapti. And that's really been the main target of PRC. Not the only target, but the main target of these PRC's policies has been against Islamic belief. So simply for them not to be salient, and I think this is what Hanzlar bilan Uyg'urlarniki and for the optics of Xinjiang, as I said before, to no longer place such difference. Yo'q qilolmasligi mumkin, lekin mesli chiqaradigan, mesli bo'layotgan farqlarni demographic genocide. And at page 400 of your book, you explain the basis for that assessment. Can you explain why demographic decline of the Uyghur population is not just incidental to a general assimilation policy, but that it's actually something that's intended or intentional? Well, I'm sure you've heard from other witnesses the details, and you've had a chance to read yourselves the studies of birth suppression policies that we've seen going on in the Uyghur region. I have been convinced myself on close reading of those studies, and even looking through at some of the underlying documents. Bizga bir tushuntirib bersangiz bo'ladimi? Sizlar o'zinglar boshqalarning kitoblarini o'qigan, not so much. Well, in addition to the qualitative data that in particular Adrian Zenz has put forward, but I found most compelling and most frightening some of the qualitative data. In other words, the wording that he has discovered in many government documents talking about population optimization and the human problem. And even documents talking about problems of demographic, that the demographic proportion is the greatest danger to Xinjiang and to security. But these statements being made in, I believe, 2018 or 2019, very, very recently, after all of the camps and the other measures meant to be addressing the so-called terrorism, after they were well in place and after, in fact, state media had proclaimed that the terrorism threat was over.
yaxshi bir yerga keltirishimiz kerak degan gaplar menga bek qo'rqinchliq deb ko'rinyapti. Saying that this human problem, this problem of demographic proportion still exists. So, again, the evidence that I have for wording it that way in my chapter is the same information, the same evidence, the same studies that the tribunal has seen. Lekin shundoq bo'lsa-mu, lagalarni ta'qib etmadi, Uyg'urlarga aram bermadi. And to change the demographic balance. My final question before I hand you over to the panel. The literature and reports we have received, you've cited Dr. Zenz yourself, seem to suggest discrepancies in terms of policies, both promulgated and implemented in northern and southern Xinjiang. How might you account for this discrepancy? These policies specifically o'zgarishimiz kerak camps are you referring, or much more generally? A mix of alleged measures to intended to restrict births, and as well as the imposition of camps. I see. Yeah. Well, I think it depends on particular policies, perhaps. As I'm sure the tribunal knows, there are significant geographical and demographic differences between the north and south of Xinjiang. There are the southern part of Xinjiang, particularly Khotan, Kashgar, that area, are still majority Uyghur, and the densest populations of Uyghurs are in those places. Specifically, the policies that I think you're alluding to. The difference is explained by that existing difference of who was living where, what ethnic groups are most concentrated where. Thank you very much, Professor Millwood. I hand you over to the panel. Thank you. Hello. Thank you for your excellent report. Shimali bilan Janubininki o'xshamaydigan siyosat programlar shuning bilan bog'langan bo'ldi. Uyg'urlar ko'proq bo'lgan yerda the Uyghurs is with the occupation of that area in 1949. Other witnesses we've heard from try to stress the importance of the prior history, and I wonder whether you think that actually the independence movements in the years leading up to 1949 actually underlie many of the current attitudes of the Chinese state and the way they behave. That's a good question, and perhaps a good corrective. I would say they underlie some of the PRC concerns, some of the Chinese Communist Party's concerns. Qarashimiz kerak deydi ekan. Sizningcha shundoq bo'ladimi? Independent Turkic state or Uyghur state. Masalan, Sharqiy Turkiston Republikasi bo'lgan vaqtlarni tushunishimiz kerakmi? Hozirgi ishlar tushunish uchun. Yaxshi bir nuqta bo'ldi, yaxshi bir maybe trying to draw more attention to 1949, I guess. U cho'qim muhim bo'ldi. Again, as a historian, we work with interpretations and we work with emphases and how we kind of tell the story. And I actually don't, and I've changed a little. If someone who has read all 400 some pages of that book, you'll notice a change in tone between the last chapter, which I sent you as part of my testimony, and before that. And that is, of course, occasioned by my own disappointment and horror at what's happened in recent years. I wasn't quite sure which way it would go. Çünkü şu çağda kompatiya hükümge kelgan. Much worse. But I'm drawing attention to 1949 because I think that the effects of, first of all, Xinjiang'da bo'layotgan cinayetlarni qilyapti. Lekin ularning tarixini cho'qim tushunishimiz kerak. Bo'lmasa hozir bo'layotgan zulmni
colonialization or development or whatever you want to call it is going on there. That too is established in the early 1949 the Xinjiang Production Construction Corps. Assimilasiya bo'lishga başlangan. Onundan burun assimilasiya degan programlar ancha yo'q edi. Even under the nationalist government, Sun Yat-sen, in one of his books, has a chapter on the colonization of Xinjiang and Mongolia, because colonization is not a bad word in the early 20th century when he was writing. Those dreams were largely aspirational, they were never realized, but in 1949, and since then, the PRC has really started putting them into practice. So that's why I brought more attention to that dividing line. Okay. With regard to separatism and independence, one of the ways forward towards achieving such a thing in a Western democracy would be through a plebiscite. And such a thing, of course, is not possible in a totalitarian state or a communist state. And do you think that means by definition such states are guilty of contravention of international human rights? Simply because plebiscites or other kinds of are not possible? Yeah. That's a good question. I haven't thought about it before myself. I don't think that. Well, I didn't read all of my my preamble, my oral testimony today. But one point I wanted to make in that is that the PRC had a way of managing diversity. Today, that they put in place, and with the system of 56 Minzo, territorial regional autonomy system, various things like that. And although it was not always observed and not always honestly practiced, there were periods when, in fact, it was. The early 50s and in particular the 1980s. And many non-Han peoples in Xinjiang, including the Uyghur scholar Ilhan Tohti, has said that this period of the 1980s was in some ways a golden age for Uyghurs in Xinjiang. And it shows the way in which the system could actually work to prevent majoritarian control by Han, to celebrate cultural difference rather than trying to suppress it. And of course, we've seen this ourselves, very different approaches. The 2008 Beijing Olympics, where some may remember the children dressed in the costumes of all of the different peoples were paraded around, and there was some criticism and Örbatlarımız oxumuza yaxşı bir iş buldu deyip in Minzuka, right? So, that's the kind of problem that, in a way, we wish we had now, though, right? And so rather than trying to erase those differences, the state publicized them and celebrated them. So I'm not saying that it's hard to compare a top-down system for managing diversity with the ideals of diversity management in a liberal democracy. But you can certainly compare it with the reality of what can happen even in liberal democracies. And pointing to the United States, and I make a point that in the 1950s, Jim Crow America was arguably, and I think quite clearly, a worse place to be non-white than Xinjiang was to be non-Han in the 50s at that point, right? And so, ipso facto, being in a party state such as the PRC does not necessarily mean that ethnic suppression, cultural erasure, and so on and so forth has to happen. And that's why I draw attention to these systems, these approaches of the early PRC. And in a way, the Soviet Union had a similar kind of system in some ways.
naça bolğan idi. Çünki şu çağda Jim Crow degen bir neçe kanunlar bolğan idi. Karaterlik adamlarını kemsiş üçün, park muamelek kılış üçün, hem zulüm seliş üçün. Was that a really significant move? Well, it's a common perception Şunun için o komünist sistem hem kapitalist sistemin içinde aşırı işler gelişim mümkün. And it's a common perception that it's highly centralized Ondan sonra sizin için center has control of everything going on. Xitayda o özgürlük kaçan bolğan. It's a place with provincial differences and local differences and many, a very, very large and complicated bureaucracy. So the move of religious affairs and ethnic affairs into the party is clearly part of Xi Jinping's broader efforts to assert direct control over key aspects of governance in China. And the very fact that he does this shows that he feels he wants closer control over that. And partiye hemmisini kontrol I guess the quick answer is it was not as centralized as you might have thought before, that everything's out in the government bureaucracy kept them out of direct control of the supreme leader. Thank you. And my final quick question, if I may quote the final part of your chapter you kindly gave us, you say the ruler may use an arsenal of technologies to terrorize a vast territory, but when he confuses harmony with uniformity, he will be weak, and his country will be small in the eyes of the world. Is that intended as a rather pessimistic statement, or is it full of optimism that the inherent weakness in the system is soon going to lead to a change of government or change of regime? I suppose my feelings when I wrote that a year ago were an uncomfortable mixture of both. Perhaps meant as a warning, not that Xi Jinping is reading my book, but should he or others read it, I would hope they would see that. And also, of course, trying to, evoke the notion of harmony, which was much more central, perhaps, to previous, 10 years ago or so in China. And I think it's is more intrinsically a Chinese value than homogenization or uniformity. Thank you very much. I'll hand over to my colleagues. I'll exercise my right as chairman to ask a couple of questions first. Belki yaşbok geçiş mümkün, Xi Jinping düşüp geçiş mümkün mü? Ya tekrar o yaman bol geçiş mümkün demektir boğanımız. Ben onu bir yılın aldıda yazgan, belki o yaman akbop ketken geçiş mümkün, yaşta akbop bol geçiş mümkün, onu ben diyelmedik. Yes. Hazır sizden irqi qırğınçılıq toğluq bir neçe suallarını sormak istedim. Siz tarixşünas mı? İrqi qırğınçılıq toğluq ançı köp nəsi bilmesliginiz mümkün. İrqi qırğınçılıq, şünazlıq toğluq köp nəsi bilemsiz, onu toğluq gep qılalamsınız. Not to be dismissive of your question, but I have, not being a jurist myself or an international jurist, I have been reading and learning about definitions and the meaning of genocide myself through this whole process. It wasn't something that I had paid sufficient attention to earlier on. And as I mentioned before, I have been convinced by studies that I mentioned by Vivian Zenz and by others of intent to do things which fit definitions as I read them of genocide. And so I do on occasion use that term. I'm not running away from that term myself, but I don't see myself as in any position to comment on whether there is not a genocide in a technical sense. Definition of genocide or analysis of genocide
maybe a Venn diagram circle larger than the legal circle. Men bazı makalelerine okuyan bulunduğumuz zens efendim makalelerine Uni kögendeki memo bezde irki kırgınçlar boluvattu dep might qualify within that larger Venn diagram circle as genocide, the sociological concept. Sure, within the larger Venn diagram, and perhaps the narrower one as well. I guess to put just a slight historical cast on it, mecburi asimilasya current policies in Xinjiang have in a way, well, whether it's conscious or not, I don't know, but they have in a sense reinvented the wheel by mecburi asimilasya bolsa uni bir xil irqi qirg'inchilar desak bo'ldi deb o'yladim. In Europe, or through the actions of colonialism and efforts to achieve control, to open wilderness, to achieve a kind of state control and to securitize areas. Through all of those same kinds of processes, yüz yıl aldıda Avrupa'da boğan ki Avrupalılarınki müstemlikçilikte boğan besivaran devletleri boğan işlere sel oxşap ketdik. Hazır Şinjan'da bolayotgan işler burun Amerika'nınki g'arbiy ülkelerde boğan işe oxşap ketdi. Mesela Kanada ya Amerika'daki Indianlarını bozak qilgan işler bilen oxşap ketdi. This idea of educational transformation, which has roots in Confucian thinking as well as in communist policies. And so, drawing on that, but then, as those impulses flow together with artificial intelligence and with security concerns and with modern industrialization and all of these modern technological and political tools, Xitayninki burunki tarixda bo'lgan the same kind of place. They have come to the same sort of place that we've seen in other parts of the world that we do call genocide. Tesir elib terbiyeleş bilen özgərtimiz, terbiyeleş bilen mecbur terbiyeleş bilen adamlarını özgərtimiz degen oy boğan buluşu mümkün. Lekin şundaq bolsa mı? Does brainwashing ever Ular work? yeni Or is biz qilgandek, simply a part biz burun qilgandek irqiy qirg'inchilik qilyapti. Maqsadi qandoq bo'lsa, bu niyati qandoq bo'lsa. Does brainwashing ever work? Do people really ever change? Men sizdan yana boshqa bir savol so'ramoqchi edim. So I prefer to look at use the term that the Chinese themselves have been using, educational transformation, and I don't mean that as a euphemism. To say that these places are vocational camps, or vocational schools, that's a lie. That's untrue. But that part of their goal is this kind of transformation. I think is true. It's right there in black and white. Now, we can translate that as brainwashing or as re-education. These are slightly different connoted terms for the same sort of thing. Terbiyeleş özgürlüş deydi. Yeah, coercive efforts to change people's mentalities. I think they work the way you just said they work. They work because of the coercive nature, or they can work because of the threat of force and the continued threat of force, and because of deracinations and psychological torture and all of those things. They don't work as a benign process, but I think they can, unfortunately, have an effect of
beating down. Whether it will reach the goals which the Chinese Communist Party says it wants to reach in Xinjiang is another question. Mecburi bolmasa herkes işletmeydi. Lekin adamlarını korkutgandan keyin adamlarını bozak qilgandan keyin bir xil neticesi chiqdi. Bu belki Professor Manji, please. Ular olayotgan neticesi bo'lmasligi mumkin yoki ümit qilgan neticesi bo'lmasligi mumkin. Lekin blast furnace assimilation quite differently, are they not? Meniki bir sualim laba. Certainly, I would say it's definitely true. And can you elaborate for us? Assimilasiya Because I wonder about whether it's too simplistic to characterize what is going on as a policy of assimilate if you can, but attack if you must. Meaning the policy of the PRC. Yes. Well, I think you're alluding to the particular pressures that women have been put under and forced birth suppression and all of those. Yes. And also, of course, the experience in various types of incarceration and internment. Assimilasiya qilolmasa hujum qilishimiz kerak. Eyewitness accounts from that. We know that experience is different for women and men, and arguably much more horrific. Aslında dizim buldu. Mesela Uyghur ayarlara pek zulüm boğan. Bunları pek bozuk koğan. Women in society, even before the really hard-edged policies began in 2017, there were policies about, for example, don't wear the veil, right? So trying to discourage women from wearing the veil. Or any kinds of face or hair coverings. It's interesting the way in which they were carried out, right? It was I've forgotten the precise term for it, but the beauty campaign. And you let your beautiful hair fly and let your beautiful face be revealed. And there's a consistent discourse about that continues despite everything else and despite the narrative about terrorism and so on, about how beautiful Uyghur women are. Right, and so and this has been officially part of the portrayal of Uyghur women really for decades. They sing, they dance, they're beautiful, they have long hair, and so on and so forth. So, if I'm not as well as capable as many of my colleagues are of talking about this in gendered terms, but it's very very clear that the push for marriage. And the way in which the state advertisements of marriages between Han and Uyghurs have been played out, right? Have been shown, and then of course the pressure on reproduction. This is a very very sharp edge of this that I thank you for the question, actually, because I need to give some more thought to it myself. But if we really do look from the women's point of view, the biological aspects of it are much more clear. You made some comparison in regard to the treatment the PRC is meting out to its indigenous population with that meted out to the indigenous population in the US, perhaps most notably under President Jackson's presidency and of course others. But in that case, it was almost entirely, unless you're going to correct me, motivated around land and the acquisition of land. Amerika ve Kanada'nınki Indianlara boğan we have heard that is in part a motive in regard to the PRC and the Uyghurs. But could you
expand as to whether you think there are other motives other than that relatively simple one? Meaning more sort of material motives, perhaps, not just land grabs, but in speaking of the Xinjiang case, not the American case. Yeah. Şu çağda önemlisi zemin. Here's where the cotton industry is quite interesting. Cotton growing, cotton spinning. Lekin Şarkı Türkistan'da boğan işler zemin toğuluk emes, şundaq mı? Yaki zemin toğuluk bolsa? Whereby sort of acreage on which cotton is grown has moved from eastern China out into Xinjiang. But more than that, and more recently, the actual spinning industry, so the spindles on which factory spinning of cotton, has been moved progressively Menimce ağzı Şinjan'da Şarkı Türkistan'da bolğan zulüm mu? Zemin toğuluk boluşu mümkün. Talking about this, so a combination perhaps of market forces, but also being pushed by the state. And I think it's quite clear why this is happening because as the cost of labor in eastern China has gone up, and there have been efforts to move manufacturing in China, in eastern parts of China, up the value chain, then the lower valued industries of textile manufacturing has been pushed back out further really into Xinjiang, sort of into the corner, and really to the last place where labor is still cheap, right? Or still is the cheapest labor in China. And so, an argument could be made that the need to control Xinjiang more effectively from the United States is actually tied to this push of cotton growing, and in particular of spinning and textile manufacture that we've seen out there. And this is to a certain extent corroborated by, not all of the factories that have been built, but many of the factories that have been built through the Pairing Partnership Program, some of them even adjacent to or within the same compounds with the internment camps. Many of these are in fact textile iqtisod jihatdan shuning uchun kontrol qilishimiz kerak. Chinroq, qattiqroq kontrol qilishimiz kerak degan o'y chiqqan bo'lishi mumkin. Uning tagida paxtaninki, rextninki, yipninki ishlari xilib bor. Shuning uchun lagerdan yoki bo'lmasa yezlardan zavodlarga ko'chirib kelgan Uyg'ur qozoqlarmi pat-pat kiyim-kechak zavodlarda, paxta zavodlarda, yip zavodlarida ishlagan edi. Men bayağı ilham to'liq paranglashgan edim. That has not happened in Xinjiang. And they have not been permitted to do that. İlham to'xtaning deyishchi, in particular have not been permitted to do that. And so Xitoyning boshqa o'lkalardagi it's not exactly the same kind of political economy of chasing people off the land. Dehqonlarningki turmushni yaxshi qildirgan siyosatlar Xinjiangda qilinmagan. Ashyada iqtisodni Clark, take a minute again back from council, but do you think you can manage in a minute and 30? I can do even better than that, actually, because Mr. Vetch, with great precedence, has Indianlar, Amerikadagi Indianlar bo'lsa, Amerikaliklar ularni haydab etgan, ularning zeminini ilib olgan. Ba'zi Uyg'urlarni zemindan haydab etmaydi, lekin uning zeminini yana ilib etdi. U yana zemin to'g'liq bo'layotgan bir ish. Extremely helpful, along with your written material. Thank you for making yourself available. Sorry, I should ask.
Mr. Abraham, do you wish to take more time? I'm sorry, do you wish to ask another question? Nothing other than to thank Professor Millward. Millward Efendi, sizga ko'p rahmat. Thank you. Sizniki ashunaq yuqori suratda bo'lgan Abraham Efendi, sizniki savolingiz bormi? Yo'q, hozir boshqa savolim yo'q. Rahmat sizga. Mr. Chair, our next and final witness is an expert witness, an investigative journalist and author of the book The Perfect Police State. To write this book, the expert witness interviewed 168 Uyghur and Kazakh refugees, former camp detainees, their family members, diplomats, governmental officials, scholars, former technology workers, and others who had left Xinjiang. From his field research, the witness was able to identify 3 key and interlocking themes in the PRC's policy towards the Uyghurs. The first is a strategic, sustained campaign on the part of the PRC of psychological torture. The second is a campaign of physical torture as an enforcement mechanism for the method of psychological torture. And the third is the deployment of novel technologies, which we have heard significant evidence over the last few days, which all in all create a foreboding fear that everyone was constantly being watched but did not know when or when. Lagerda bo'lgan. Ikkinchisi fiziologiya qiyinishmi bo'lgan. Uchinchisi texnologiya nazorat texnologiya taraqqiyot qilgandan keyin hozir Sharqiy Turkistonda hammalar bir qo'rqaydi. Having me. So I do not have a formal PowerPoint presentation, but I would like to summarize my work and my report briefly, understanding that time is of the essence. So I come from a background in investigative journalism. I was at The Economist and The Wall Street Journal many years ago, and I covered a number of genocides and a genocide tribunal, Cambodia, Myanmar. I had been to North Korea and covered authoritarian regimes, been all over China, and I decided to write this book to begin this process of interviews because in all the reporting and investigative journalism I had done, I felt that something in Kashgar, something in the western region of China was significantly different than what I had experienced earlier, and that is the deployment of these novel technologies that so many experts here have discussed. While these technologies have been, well documented in the quantitative data, particularly in excellent reporting by BuzzFeed, nimalarni ko'rdim, ham shunga oid uchurlarni ko'rib, Dr. Zan qatorliqlarningki, Millwardningki. I was interested in qualitatively hem o tayyorlagan materiallarniki sifatining yuqorilligini ham ta'kidlab o'taman. What it is like to both be the developer of these technologies and to be its victim in many cases my interviewers were. So from August 2017 just about 6-7 months ago, I had interviewed a number of people who were as close to the inside, I think, that I could get of this system. And I had uncovered a number of key things, but in particular, I had explored the long-term development of a number of technologies in surveillance and espionage. Rayondagi hukumatning Xitoy hukumati, Jungo hukumatininki yani nazorat qilish texnikalarining hammasini bir ko'rib keldim, ko'rib chiqdim ham bu Xitoyninki bir saqchi davlati
that the state claimed was one of counterterrorism, anti-terrorism, Xitoy hukumati yani nimaga qarshi turish, terrorizmga qarshi turish nomida olib berayotgan shu harakatlarning hammasi to'g'risida uchurlar to'plandi. The propaganda and the statements and the policies of the Communist Party of China. And before they realized what truly was happening, technology was targeting them too. These were Uyghur technology workers. So very much a slow grind of a process. Lanımı yetiştirip muşu hizmetlerge salgan yenidən işləp çıxarılğan bu gözetiş kameraları 5-10 yıllarniki qaraganda bu özgürüp hazır aqıllıq texniklar qo'llanishga boshlanibdi. 2014-2015 yillarda Uyg'urlardagi muşu texniklarniki and that the systems were actually not that sophisticated, but that they were designed to impress upon victims that they were sophisticated, which is just as good as mümkinçiliklerinin yo'qligi hozirgisi bo'lsa, yana Xitoylar bilan Uyg'urlarni farqlantiradigan mustaqillik texnikalarining bog'liqligi mening o'zimning tadqiqotlarimga asoslanganimda mening tadqiqotim ustida so'raydigan savolinglar bo'lsa so'rasanglar bo'ldi. Mening bir qancha savolim bor, undan keyin bizning mush guruhga o'tkazib beraman savol so'rashni. Started out as a policy to fight extremism, and just to clarify, in what did it evolve? So just to clarify the question, into what did it evolve after the counter-extremism measures? Sualni aniqroq so'ragan bo'lsangiz, savolda demoqchi bo'lganingiz shu terrorizmga qarshi turish shuardan keyin yoki ekstrem kuchlarga qarshi turish shuari ostida shakllandi desak bo'lamdi shu. In practice, it did not. According to 4 former Uyghur technology workers who were embedded in some of these offices that were involved in technology, despite the policy of counter-extremism, they say that within the offices they worked in, there was terrorizmga qarshi turish siyosati ostidagi bir xil texnik taraqqiy qildirish ekanligi the goal would be to essentially target everyone in a massive branded campaign. Mushu taraqqiy qildirayotgan texnikda butun mushu rayondagi odamlar shuningki victim hisoblanganligi. This is in the years around 2011 to 2013. Text message data in particular, SMS messages, and also messages yillarda masalan telefonda WeChat'da bo'lsin, telefondagi uchurlarda bo'lsin, Xitoylarning chat applari bo'lsin, shulardagi o'zaro yo'llangan shu nimalarni sensor qilib boshqarilgan deymiz, alayhi texniklar bilan tekshirib turadiganliklari. Of text messages, the artificial intelligence systems aqlliq sistema orqali o'zaro yozishgan tekstlarni bir tekshirishdan o'tkazadiganligi shu o'zaro yozishayotgan uchurlar ichida sensitiv yoki odamlar yana hukumat qabul qilmaydigan so'zlarni ishlatilganligini aqlliq usul bilan tepib chiqa oldik. Thank you for that. And in your field research, amongst others, you also interviewed government officials and diplomats. Siz intervyu vaqtingizda hukumatdagilar ham diplomatlarni ziyorat qilibsiz. Shu what level of governance this policy was set? Intervyularingiz, ziyoratlaringizda qaysi darajadagi rahbarlarni some of them, had left China, and ba'zilari ziyorat bo'lganlarimning ko'p qismi Xitoydan ayrilganlar. About the levels of policy. I can say that the most revealing interviews that I did were with the technology workers because they were actually in the room where these surveillance ta'kidlaydiganim men o'zim ziyorat qilgan mushu texniklarni taraqqiy qildirish va shuni o'rinlashtirishga qatnashganlar
ularninki deyişçe dastlabki vaqtlarda bu siyaset muşun texnikni taraqqiy qildirish siyosati bekrak lokal yerlik hukumat nimasida bo'lgan bo'lsa keyingi vaqtlarda yuqori o'rinlarninki buyrug'i bo'yicha bo'lgan. They do have a good memory of what happened. Ular şu vaqtlarda nima sho'g'anligini nayt yaxshi esda saqlabdi ekan. Ular meningki shular bilan bo'lgan suhbatimda mushu bir diagram tuzib chiqdim. Men shu tayyor qilgan diagramni asli sizlarning mushu men yo'llagan sizlarga yo'llagan hujjatga qo'shgan bo'lsam yaxshi bo'ladi asli. Shu diagramga asoslangan vaqtida shu yumshoq detal taraqqiyotini tushunadigan odamlar, masalan Google texnikalarni taraqqiy qildirilgan mutaxassislarningki ko'rib tasdiqlash bilan tayyorlagan bir xil diagram. Ammo shu keyingi vaqtlarda hozir Xitoyninki bexatarlik idoralarininki yuqori darajalik bexatarlik idoralarininki buyruq bilan berilgan. Meniki oxirgi savolim siz demoqchiki is that the policy would have been set or at least known of by these ministries that you have mentioned. In your book, you refer to the three interlocking patterns that you have identified, one of which is surveillance. However, the other two being psychological and physical torture. Siz o'zingizdagi kitobda mushu nazoratchilik ya'ni hukumatninki xalqni nazorat qilishida odamlarninki to'layotgan badalininki psixologik ham fiziologik taraflarda bo'layotganliklarini tushuntirgan bo'lsa. Hükümet o yuqoridan tövengacha hammasi o'ziniki doim nima qilayotganligini amaliyotda bo'la biladi. Professor Möller'ninki tadqiqotiga asoslangan vaqtida bular mushu texnikni o'ziniki qayta tarbiyalash o'rinlarida ishlatilganligi ham mushu qayta tarbiyalash o'rinlaridagi siyosatlarniki shu yuqori bilan bevosita bog'liqligi. Especially, and I could trace specific interviews to specific camps, specific vocational training centers. Meniki mushu suhbatlarim jarayonida aniq bo'lgan tarbiyalash kamplari va har qaysi mushu kamplarda turgan odamlar bilan o'tkazgan suhbatlarim asosida mushu qarorlarni chiqardim. Mushu qarorlardan meningki mushu chiqargan muqimlashtirgan shu kitobimdagi men yozgan tekstlarda amaliyotda shu odamlarniki fiziologik va yani har xil fiziologik tarafdan jazolanayotganligi bu jazolash o'rinlariniki yolg'iz bu qayta tarbiyalash o'rni turmalar bo'lib qolmasdan qayta tarbiyalash o'rinlariniki o'xshash ekanligi. The detainees would be, one of them would be seated in front of two tables, and one table, for example, would have a home and a road and a car or a motorbike. And they're supposed to rearrange this neighborhood to make it look like it's correctly placed. And the other table would have an AK-47 assault rifle and a grenade and other. Masalan, mushu tashviqot materiallarda bular bir tarafdagi rasmda yoki tayyor qilgan modelda bir yaxshi ratlik o'rlashtirgan mashinalar, motorlar va raylarni tayyorlagan bo'lsa, yana bir tarafda shu ekstrem kuchlarga yoki oshqin kuchlarga qarshi turish uchun ishlatiladigan qurol va har xil
qurollarningki resimlari berilgan. Bu shu odamlarningki psixologik bir psixologik qiynash deb tushunsak bo'ladi bu xil tashviqot yo'llarini. Bunun cazalash yollarda mesela adamlarni ma'lum bir ishni qilishga mesela tuz mengib bir sizni qustiri mangdirish yoki har xil talablarni o'rindashni talab qildiganligi agar uni shularning talab bo'yicha o'rnashtirmasa ularni har xil fiziologik jazolashga uchraydiganliklari hakkında uçurlarga ega bo'lgan. Ko'p rahmat. Mening so'ramoqchi bo'lgan savollarim shu. Yana boshqa meningki bu paneldagilar sizdan yana savol so'raydi. Keyin efendi siz Kambodiya haqida so'zladingiz. Siz hamda yana bir shunday genocide o'rnini ziyorat bo'lgan bo'lib ekansiz. Shu undan boshqa yana men Myanmardagi Rohingya xalqlarining ahvollarini bir ko'rib kelgan. Undan boshqami Janubiy Koreyadagi Şimal Koreyadagi, Rossiyadagi, Turkiyadagi yani shunga o'xshash totalitarian rejim mamlakatlarda ko'p ziyoratlarda bo'ldim. Men yana o'zimningki yozganlarimda mushu davlatlardagi ahvollarni o'zimningki suhbatlarim o'tkazgan intervyular orqali xalqqa sundim. Comparisons can even be valuable for lawyers if one fact is similar to another. So, am I right in thinking that you found a lack of similarity between what you were encountering in the People's Republic of China and what you had seen or knew of elsewhere? Or were you seeing some similarities but some differences? Sen ko'rgan boshqa mushundaq genocide bo'lgan davlatlar bilan Xitoylar o'tirishidagi Xitoyda bo'lib o'tgan bu genocideningki farqlari haqida mezursa mush haqida so'zlab bergan bo'lsam, masalan, Shimoliy Koreya, Choshandagi yoki Koreyadagi bilan Xitoydagilarni selishtirsak, the North Korean Gulag system. Shimoliy Koreyaningki Gulag sistemasi bilan outright massacre, outright Nang ahiri cho'ng o'ltirishga berib oyoqlashidi. Hamda bularni yani o'lim kamplari deb atashga bo'ladi. Bu 21 asrninki dastlabki vaqtlarda yuz bergan ahvollar. Men Xinjiangdagi berib intervyu qilgan odamlarimda ko'ra men hamda kelajakda bo'ladigan bir xil bundaq genocideningki taqdim qo'rqinchli yangi bir yangi xil usuldagi texniklar orqali bo'ladiganligi bu xuddi 1984-yillardagi xiyoliy romanlarda yozilgan hodisalarningki bo'layotganliklarini ko'rdim. Xitoy bilan Koreya o'rtasidagi yoki boshqa davlatlar o'rtasidagi o'xshamaslik Xitoy Jungo hukumati garchi bu Uyg'urlarni shundaq bir genocide altini siyosatni yurgizayotgan bo'lsa-mu, bu yana bir xil farqli ishlatayotgan taktikasi farqliq yani. Bular bekrak fiziologik qaraganda fiziologik zarba berish, qiynash texnikasini bekrak qo'llangan. And I believe Dr. Milburn touched on this too, but it's the Dr. Milburningki kitobida mushu men yozgan bergan uchurlarga o'xshash uchurlarni ta'kidlagan or an overarching race that that stands above all else, that stands above the minorities and that wants to
either erase the minorities or bring them into some kind of supposed higher level of development. This is a pattern that has been well documented in the Cambodian genocide. This idea of this master Cambodian sort of ethnic, this ethnic. Yani buniki Kambodiyanınkiga selishtirgan vaqtda Kambodiyaniki mındaqılık millet boyunca qirib tashlash musulmonlarni bo'pmi Vyetnamliklarni o'ltirgan ahvollariga selishtirganda Shimoliy Koreyadagilarningmi bu bir davlatninki birligi uchun, davlatning muqimligi uchun olib berilgan bir xil kommunist sistemadagi yani bir xil faşistik, bir xil ya kommunistik stalinistik rejim deb bahsetsak bo'ladi. Jungo'ga qaytib kelsak, Xitoy yoki Jungo o'xshamagan millatlarga ait ko'p bo'lgan, o'xshamagan til va madaniyatlar mavjud bo'lgan bir davlat, ularga selishtirgan vaqtida this belief in being a master of the domain that the Han Chinese must Xitoyda bo'lsa, Jungo'da bo'lsa Xitoylarningki g'o'juluq o'rnini muqimlashtirish, ya'ni Uyg'urlarni discrimination qilishdek bir holatni shakllantirgan. Tell your narrative through 3 particular witnesses, 2 anonymized, 1 not, but you have checked the account through them with a great deal of other material, and you then had a double check through somebody speaking local languages. Sen şu üzerinki tayyorlagan hujjatlaringni yalg'iz o'zingninki intervyu boshqalarningki yozg'iniga asosida emas, o'zingninki qilgan intervyularni selishtirish orqali yozib chiqding, shundaqmi? Ha, shundaq. Men shu yozgan xabarlarimni, uchurlarimning hammasini dunyoninki har qaysi mamlakatlarda bo'lib, dunyoning boshqa yerlarida bo'layotgan shu o'xshash hodislarni o'zaro selishtirish, masalan 180 yaqin shu intervyularım orqali yani qarorlashtirib chiqardim. The closest to the inside of the system who could best shine a light on what was going on. I did not, me and my fact checker, we did check for, we checked carefully the recording interviews for any kind of discrepancy or stories. Forgive my interrupting you, I want my colleagues to have a chance. Hamma narsani so'rashni nima emas, meni so'ramoqchi bo'lganim ba'zi narsalar mening boshqa xizmatdoshlarim so'rash mumkin. Siz sen o'zingizning qo'llangan metodologiya haqida boshqa birasininki bir kritik yoki shunday berilgan sana bergan fikrlarni uchratdingmi desa, yo'q, men hozircha undaq bir narsani ko'rmadim. Undaq yozgan yoki bo'lmasa bu chunki Koreya haqidagi yozgan kitobimni Xitoyda ko'rdi, u to'g'richa hech qanday uchramadim, ammo men Uyg'urlar haqida yozgan bu kitobim Xitoyning qo'liga yetgan bo'lishi natayin, shunglashqa bu vaqtda men hech qanday u ishlarga uchramadim. Concerned with 2 issues at least. One, the intention of the decision makers in doing what they're doing. Biz ikki masalani ehtimol bayqashimiz mumkin. Birisi mushu siyosat yurgizuvchilarningki oxirgi maqsadi. Ikkinchisi Uyg'urlarningki nupusi har xil yo'llar bilan, ya'ni buzuytilyotdi. Ya'ni tabiiy taraqqiyoti buzilyotdi yoki ko'payishi. Masalan aytili, masalan kalla yuyish, ya'ni insonlarningki kallasini butunlay yuvib chiqish deganni desak, professor Milborningki kitobida yozganliklariga bo'pmi shu Xitoyda odamlarningki mingisini yuyish orqali odamlarni o'zgartib o'tishga qanday qaraysan shunga? Meningki intervyularimga asoslangan vaqtida bu ta'siri rost bo'ldi, nihoyat kuchli bo'ldi.
hem şu özünki sistemasını yoki maqsadiga yetish yo'llarida masalanga şu qayta tarbiyalash kurslari asosan odamlarningki kallasini qayta yuvib chiqish boshqa bir xil boshqa bir xil odamni baqilish maqsad qilingan. In only a period of 1 week, just the overwhelming force with which she was psychologically. Masalan, oddiy qisqagina bir hafta ichida bir ayolningki shu fiziologik ham psixologik jazolashlarga bardashlik berolmaganligi bungling on the part of the state and also with the help of her family. She recounted for 1 year after that not being able to do anything. Mushu bir haftalik qiyin qistaqlardan keyin bu ayol 1 yildan uzroq vaqt hech qanday bir ish qilish mumkinchiligini qilolmagan, shunda qo'rqib ketganligi uchun doim qo'rqinch tushlarni ko'rdigan, hatto kiyim-kechakni to'g'ri kiyib qilaligidek holatmi bo'lmagan. And that was the point at which she decided to go seek counseling and speak to a psychologist. And it was shunlashqa bu o'zi buni qabul qilmay oxiri psixologistlarga bilan so'zlashib o'ziningki holatini yaxshi tarafga saqlab kelishga tirishgan. It was as if she had a kind of memory wipe. She had internalized the demands of the Communist Party to the point yani mushu bir hafta jarayonidagi qo'rqib ketgan yoki ta'siri nihoyat kuchli bo'lgan mushu ishlar shu soqchilarning qo'rqitilishi ham yana shuning o'xshash nihoyat shu bir hafta ichida yuz bergan narsa bu odamningki yillargacha kallasidan chiqarib o'tolmagan. Mushu kalla yuyishqa yani jismoniy tarafdagi jazolashni qo'shgan vaqtida bak g'alabalik bo'ladi. Shundaq bo'lgan vaqtida u yoki u yana er yoki ayol bo'lsin, u cho'qim mushundaq bir usulni qo'llangan vaqtida bu yani shu I did not find direct evidence that people in Xinjiang simply start following the party line. From my interviews, the tendency and the pattern was more that it's an sohbatlarim jarayonida his qilganlarim Xinjiangdagilar avoid standing out in a way that would attract har qandaq vaqtda hukumatning diqqatini qo'zg'ab qilishdan nihoyat qo'rqqan ham bek diqqat qiladi ham shu hukumatning yoki partiyaning talablari bo'yicha harakat kundalik harakatlarning hammasi shu asosda bo'ldi. Is the intention genuinely to change the way people are, as opposed to changing what bizning people sotning qiziqadiganimiz mushu kalla yuyish odamningki yashash xarakteri usulni o'zgartirishga qanchalik rol bo'lganligini bakrak bilgimiz keladi. Buningga qanday qaraysan? Meniki qilgan intervyulerimdan yoki suhbatlarimdan keyin asosida men so'zlashganlarim odamlarningki aytishicha bu odamlar ichki tarafdan ichki tarafda ko'p bir o'zgarishlar bo'lgan ularda shunday hodisalarga uchragandan keyin bularga mumkin qadar davlatdan qochib chiqayotgan bo'lsa-mu, Turkiya bo'lsin, Misr bo'lsin, ularmi u yerdami hamma bexatar emas, ham shu yerdami shu qo'rqinchni doim o'zi bilan birga olib yuradi. It's a very hard question to answer because the way it's like the way the interviewees described it is that yes, they were behaving differently, but it was as if whatever inner self they had been suffocated and bludgeoned, and there was something underneath that wasn't something in their personality that was no longer getting through and coming out. They felt they had been changed in that way.
Yani adamlarniki umuman qilib aytgan vaqtida nayt ko'p o'zgarishlar bo'lgan. Shu qalla o'zgartish texnik taktikasi Xitoylarningki, ya'ni o'ngishliq bo'layotdi deb qarasa bo'ldi. Shu o'zgartishlardan keyin yoki shundoq bir qiynashlarga uchragandan keyin odam bir xil robot aylanib qolgandek bo'lib qoldi. Shundaqmi? Shundoq. Agar shu hukumatningki yoki qilayotgan ishi agarda shundoq o'zgarish bo'lmagan bo'lsa, u mag'lub bo'lgan bo'ladi. Ammo hozir shu o'zgarish bo'lganligi didn't say implied. There's every prospect that they might eventually, or their progeny might eventually return to who they are. Yani adamlarda o'zgarish shakllangan. Bu odamlar ma'lum bir vaqtlar yoki ma'lum bir sharoit ostida, yani aslidagi normal holatiga qaytib ketish mumkinchilik bo'lamdi, bo'ladi shunday. But I wonder if you could just help us with one rather trivial thing, because you've told us about one of the games that they had to play. In one of the bits of footage from the camps, if my memory is correct, the inmates are literally singing the English. Agar men esimda to'g'ri saqlab qolgan bo'lsam, if you're happy and you know it, clap your hands. Bu shu tarbiyalash kurslardagi odamlar, shu cho'ng yoshli odamlarmi inglizlarning kichik bolalar, o'smir bolalarning aytadigan naqshini aytadiganligini ko'rdik. Bu videoni ko'rgandan keyin bu Angliyadagilar hayron qolibdi ekan, ya'ni kulkilik ishdak his qilibdi ekan buni. Men shunday bir videoni ko'rdim, albatta. Bu ko'rinishlarni Cumhuriyet Xalq Cumhuriyatida bo'lgan bir qancha intervyularda cho'ng news media xabar I think was done to suggest that this is merely a counter-terrorism effort and not a mass atrocity of some kind. So I have seen many of these videos too, and it's. Men şunun o'xshashini ko'p the only reasonable videolarni ko'rdim, ammo buningdan nima uchun ashundaq bir ko'rinishni taqatganligini men tushunamadim. Nima uchun bundaq bir holatdagi videoni ko'rsatdi? A video showing grown people whose native language is Han Chinese or Uyghur or whatever. Bu videoda yani cho'nglar shu cho'nglarningki inglizlarniki kichik bolalar aytadigan naqshini aytib o'tibdi. Mushu rost shundaq bo'lgan ishmi? Ashular ashundaq qilamdi, ashundaq ahmoqlik bo'lamdi desa, shundaq u shundaq bo'lgan ish, ham shundaq ko'rgan. O nima uchun shundaq o'qitganligi, shundaq nim bo'lganligini, ya'ni shundaq cho'nglarningmi bolalarning naqshisini aytadiganligini men uni rost tushunmadim, aytqizdiganligini. Bu naytda ajoyib hayron qolarlik bir ish herhalde. Professor Cole, siz so'rasangiz bo'ladi. When you use the term psychological torture, is your understanding of that term? Siz shu psychological bir jaza uslubi haqida so'zladingiz. That's a good question. I would say yes, obviously I'm not a I'm not a psychologist. I don't approach this from the actual field of psychiatry. I come more from a background in genocide, amma bir genocide uçurlarını, xəbərlərini, əməliyyatını təşkirləgan bir jurnalist bo'lib sübütüm bilan bundaq psychological yoki kalladiki bir xil ideya tarafdan jazolash usulininki so many people prefer this term because torture has the
foreboding sense. Naytlik oxşamagan hem bek ta'sirlik bolduğanlığı ameliyatda bizning tushunchimizdagi bu jazolashningki fiziklik tayoq toqmoqlar bilan bo'ldi deganga o'xshash bo'lgan deb tushunamiz, ammo bu xil psixologistik with a clear end and a clear purpose, often by a state actor or some kind of institution that is doing it for political purposes. Ma'lum bir siyosiy maqsadni oq ko'rinish qilganligini oq ko'rinish qilgan deb tushunsak bo'ldi. Both inside the detention centers or prisons and outside of those buildings as well. Yani bu could argue that mental harm is being exacted. Bu xil yani nazorat qilish uskunlari mayli mushu qayta tarbiyalash o'rinlarida turumlarda bo'lsin yoki sirtda, yani erkinlik yani sirtdimi, yani o'xshash shunga o'xshash kuch nazorat qilish narsalari bor, yani hech farqi yo'q, shundaqmi? Shundaq. İşteş o'xshash. To Jeffrey's question. So the objective and the outcome potentially of the brainwashing, psychological torture, mental torture. Kallı yuş, psychological bir xil jazolash could inevitably change a person. Aqibətdə adamlarninki o'zgardiganligi, ammo mushu o'zgarish cho'qim shu rejimninki yoki mushu boshqurg'uchininki at least temporarily degini bo'yicha o'zgarish hosil qildi qila oladi demoqchi sen, shundaqmi? Shundaq, men o'zimning intervyularda shundaq bo'lganligini bayqadim. Obviously keeping in mind that I was interviewing refugees and men chet eldagi ko'chman Uyg'urlarni ziyorat qildim. Meningki shulardan egilagan uchurlarim, albatta men Xitoyning ichida bu masalalar tarafda Xitoyning Jungoning ichidagi Uyg'urlarni men ziyorat qilib boqmadim bu masala haqida. Mushundaq psixological jazolash haqida qilgan intervyularım asosan 2014-yildan 2017-yilgacha bo'lgan aralıqda Jungodan ayrilganlarni ziyorat qildim. Bular asosan shu 2018-yildan burun chiqib ketganlar. About 2 to 3 years ago, when they were overseas, when they had escaped, they were never ever cheerleaders for the regime. It was more that bular shu Jungoning ichidan chiqib ketgandan keyin shu ichida Xitoy o'zgartmoqchi bo'lgan maqsadlarga yetam ichida Xitoy yetmoqchi bo'lgan u maqsadlar ichida bo'lsa-mu, teshig'i chiqqan vaqtida undaq bo'lmaydi. Masalan, teshig'i qechib chiqqanlarning hech qanday birisi shu Jungoninki talbi bo'yicha undaq yashamaydi. Their family or other detainees or themselves had felt like a patient who had woken up from a car crash and had amnesia. They had been stripped of their identities, and it was a process of rebuilding after being able to get out of the region, rebuilding their identity. Nimadan qaytib qechib chiqqandan keyin o'zining kimligini qayta shakllantirish uchun kurash qilyotdi, qechib chiqqanlarmi? Could be to render that person or those people or the entire population potentially supine, repressed, unable to react, completely dominated. Is that correct? Yani içideki adamlarning bununla qarşılıq turanmasligi o yani nayetli kuchlik bir kuchning besim ostida bo'lganligi uchun ular bilan qarshilik qilolmayapti. Shundaqmi? Shundaq. Rahmat. Thank you. I just wanted to ask one specific question, if I may. One of your 3 people who's called Irfan in your paper was an intelligence officer with the PRC. Men bir narsani so'ramoqchi, ya'ni Xitoylarningki mushu bexatarlik idarasi ishlaydigan bir odamni ziyorat qilsa, bu odam Afg'onistonga the Uyghurs, among other things, the Uyghurs and terrorism based out of Afghanistan, something which I think the PRC government has alleged over some time, that there are connections, there are
radical Uyghur groups. Bağlılığı hem şeyde Afganistan'da bir kısım radikal grupların bağlılığını Xitayla daim muş doğrusida sözlü Xitayla deydi. Yani Afganistan'da, Türkiye'de bolsun muşundaq bir terörist güçler bar dep sen aşu şpiyonluğunu qilgan kishi muşu Talibanlarga kirish orqali ham Afganistanlarga berish orqali ular ashundaq nayt az bir qism odamlarni ham topgan o'rinlarini bilaligan ular o'zlarini shu Taliban deb atagan bu nayt az bir qism Uyg'urlar ular mumkin qadar chet elga qochib ketishni maqsad qilgan Uyg'urlar amaliyotda bu Uyg'urlarning maqsadi amaliyotda bir o'zlari shundaq mashqlarni qilish orqali qaytib ketib o'zining mamlakatida bir xaliflik qurishni maqsad qilgan nayt az bir qism kishilar u erishgan bu uchurlar yoki isbotlar hem Türkiye'de uçratkan Türkiye'deki bir Türkiye'de bolsa bundaq bir terörist networklar torlarını uçratmagan hem tapamagan Ama Suriye ve Irak'taki bir kısım Uygurlarını ben ziyaret kıldım. Ularınki bana deprişçe şöyle berip kelgenlerinki biz u yoqda nayt az ama biz her tarafdan qiynalamiz her tarafdan biz bosqiga uchraymiz u yoqdami qo'rqitilamiz biz hamda shu yerga qatnashganligimiz uchun ya'ni Xitoygami Jungogami ya'ni mamlakatimizga qaytib ketolmaymiz hamda qildigan boshqa ishmi yo'q deb o'ylaydi ekan. So if we accept, as you've posited, that this psychological torture would render these individuals or this group dominated, is it reasonable then to say that they have lost their identity as a group? Yani muşundaq psychological bir xil jazalash qiynash taktikasini qo'llangan vaqtida bu odamlar ya'ni mush guruh odamlar o'zining kimligini yo'qotib qo'ydi. Shundaqmi? Albatta shundaq bo'ladi. Bular o'zining shu vaqtlik kimligini yo'qotdi. Mushni qayta o'zining kimligini qaytarib kelish uchun nihoyatda uzun bir tech bir vaqt lozim bo'lishi kerak bo'ladi. Bekki uzun vaqt ketish kerak. Would it be understood and intended by the authorities, those in charge, that A would be the result and B the outcome? Yes, and I think they've also made clear in their own policy statements and their own. Yani bu siyaset yürgizgenler yoki shu Xitoy hukumati shu o'zining maqsadlariga mushu qilayotgan yo'llar orqali yetirganligiga ishonamdi. Ha shundaq albatta ular ishnadi. Bular shu bir xil madaniyat o'zgartish maqsadi yani devised at a local level by local authorities, by local police, the guards in the prisons, or would it have to be in the scale that would have to be done in this particular region, have to be done at some higher policy level? Would it be possible to possibly orchestrate this at a local level? I don't think it would be possible to orchestrate it merely at the local level. And my evidence for that statement is that in my own historical interviews and in the historical documentation from, about 15 to 20 years ago, the previous decade, is that they
there were many local initiatives, but it was simply not enough to, to release this level of surveillance and suppression on such a vast scale. And I think scale is the key word. The man who was appointed to head the party chief of Xinjiang, Mr. Chen Changguo, who's sanctioned by the U.S. Commerce Ministry, is someone who had done similar tactics in Tibet, and I cannot personally prove this, but I don't believe that someone like him could be appointed to head the Xinjiang region without the approval and the careful consideration of people at the very top of the Chinese government system. Sorry, could I just follow on from Mr. Leach's comment? So this loss of identity, do you think this would then be propagated onto the next generation? Özünün kimligini yo'qotib qo'yish kelayotgan mushu bir avlod uchun qanday bir ahvollar bo'lishi mumkin. Keladigan yana bir avlodlarningki bugun Mandarin tilini, ya'ni Hanzu tilini o'rganish orqali o'zininki Uyg'ur tilini unutib ketadi albatta. Menchi bo'lgan vaqtida bu yolg'iz bu til tarafdan yo'qotishlar emas, bu ayollarni qisirlashtirish yoki tug'ishdan to'xtatish usullari mushu Uyg'ur va qozoqlarningki mushundaq bir bolalarni, chunki hozirqisda tug'ish mumkinchiligi bo'lmagandan keyin bu yetishayotgan ikkinchi avlod bolalarda, yetishayotgan kelajak avlod bolalarda cho'qim bir o'zgarish bo'ladi. O'zining kimligini yo'qotish bo'ladi. That's fine. I have exhausted my questions. Thank you, Chair. Bir minutdan azroq vaqting bor, savoling bo'lsa so'rasang bo'ladi. Bo'ldi, men savol so'rmayman. Sizningki biz uchun bergan qimmatli uchurlaringiz uchun ko'p rahmat. 45 minut bizga isbot berdingiz. Sizga ko'p rahmat. Thank you, Mr. Chairman. That brings to an end today's proceedings. Reis efendim, sizga ko'p rahmat. Bugungi so'timiz müşahede tugaydi. Sabi efendim, erta oxirgi kuni, ya'ni bu usulda hep bardigan bir intervyusi ma'vu nimamiz tugaydi hamda so'timiz, ammo bir qatim yig'ilgan vaqtida biz bundan keyin o'tirib chiqaramiz xulosasini. We'll make sure that they will get that. Secondly, aldılar men şu qozoqlar uchun kelib tarjimonlik qilib berganiga ko'p rahmat aytaman. In order that our separate functions are kept apart. But I wonder if, as I can see tomorrow disappearing quite fast, if you, the three of you, would be good enough to attend us if we're all present at 8:45 in the morning to make sure there's nothing you need to tell us and nothing we would like to tell you. To deal with what happens hereafter, because by the time we reach the end of tomorrow's evidence, I think we'll probably all be pretty exhausted and keen to get going. Tomorrow it's 9 o'clock. 9 o'clock, sir. And it's a very full day, I think. It is. Bek köp qildigan ishlarimiz bor. Saat 9'da başlandı. Nayte muhim sohbetlerde bulunuz. Thank you all very much. And to those in the hall, Bugün muşunun hemmimiz, bugün muşunchilik hammanglar uchun ko'p rahmat. Erta saat 9'da görüşürüz. Assalomu alaykum, ekran oldidagi aziz ko'rurmanlar. Mush vaqtinglar tekrar xayrlik bo'lsin. Az qarindoshlar, Londonda chaqirilayotgan Uyg'ur sud kollegiyasininki ikkinchi qitimliq sudning 3-chi kunimi bugun nihoyat muvaffaqiyatli
yuqori saviyada oxirlashgan bo'ldi. Sud yana davom qiladi. Oxirgi kuni aziz qarindoshlar, bugungi sudda avval qatim sud bu programmaga keyin qo'shilgan qarindoshlarimizga bir qisqacha izoh berib qo'yay dedim. Bugungi sudda jami 11 kishi xatolashmagan bo'lsam, guvohlik berdi. Bularningki 3 nafari maxsus Qozog'istondan bevosita kelib guvohlik bergan bizningki Sharq Turkistonlik qozoq lager shoirlarimiz. Bularning yana 3 nafari bizningki Uyg'ur tadqiqotchilarimiz. Tadqiqotchi sifatida ularni guvohlik berdi. Jami Sharq Turkistonlik 6 kishi. Qolgan 5 kishi chet ellikda. Asosan butunlay chet ellik mutaxassislar mushu maxsus irqiy qirg'inchilik masalasi haqida tadqiqot va analiz olib borayotgan tadqiqotchilar va huquqchilar nuqtali holda atlikka 9 kishi, ya'ni 9 mutaxassis atlikka guvohlik berdi, doklad berdi. Chunki bu sud asosida hukm chiqarish bosqichiga qarab ketyapti. Az qarindoshlar, oldingi kunimi sudning rais Jeffrey Nice apandim qilgan so'zida buningdan keyin yana qayta so'z ochmaydiganligini, faqat bu qatimliq sud bilan bu sudning Uyg'ur sud kollegiyasininki asosan oxirlashganligini va hukm chiqarish ishininki 9-oyninki 12-oyning 9-kuni o'tkaziladigan bir zo'r keng ko'lamli axborot e'lon qilish yig'ini orqali bu yerda bu hukmni butun dunyoga jakolaydiganligini bu yerda e'lon qildi. Ammo aziz qarindoshlar, bu deganlik ya'ni sud davomli sudga dalil davomli yangi dalil isbot lozim emas deganlik emas. Bu vaqtda adlikka Uyg'ur adliya arxiv ombirininki raisi yanimda o'tirgan hurmatli Baxtiyor Umar apandim sizlarga bu vaqtdan aytib yaxshi zot berdi aziz qarindoshlar. Uningdan keyin adlikka bu sud oxirlashga hamalla uning ulabla Dunyo Uyg'ur qurultiyi tarafidan bu Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi Uyg'ur irqiy qirg'inchilik qarorininki Angliya parlamentidan qabul qilinishida zo'r kuch sarf qilgan va bu sababdan bu Xitoyning embargosiga uchragan Nusrat G'ani boshchiligidagi ba'zi parlament a'zolariga sharafnoma taqdim qilish, ya'ni Sharq Turkiston xalqi nomidan sharafnoma taqdim qilish murosimi o'tkazildi va bu murosimni sizlar ko'rayotgan Dunyo Uyg'ur qurultiyi to'rt televiziyasi orqali naq maydondan berildi aziz qarindoshlar. Mushu fursatdan foydalanib turib ekran oldida mushu bizni qo'llab, bizga madad berib, Sharq Turkiston xalqining taqdiriga ko'ngil bo'lib, mushu ekran oldida o'tirgan sizlar aziz, fidokor, aziz ko'rilmanlarimizga tekrar minnatdorligimni, rahmatimni bildiraman va mush fursatdan foydalanib turib Uyg'ur xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasining qurilishi va uningki bugungi kunga kelish uchun uni moddiy va ma'naviy jihatdan qo'llagan butun tashkilotlarimizga, siyosiy faoliyatlarimizga va vatanparvar xayri saxovatchi butun Sharq Turkistonlik qarindoshlarimizga ko'plab rahmatimni bildiraman. Dunyo Uyg'ur qurultiyining raisi bo'lish sifatim bilan aziz qarindoshlar, xuddi chet ellik kuzatuvchilarning deganidek bu xalqaro Uyg'ur sud Sharq Turkiston xalqining muhojirat tarixidagi intayin zo'r tarixiy hodisalarning biridan iborat. Shu bu sudga $1 yordam qilgan insonmi Uyg'ur milliy hareket, Uyg'ur mustaqillik hareketininki tarixiy batiridan oltin harf bilan xotirlandi. Bu qarindoshlarimizning ismi bu yerda men qayta ta'kidlab qo'yay. Aziz qarindoshlar, atlikka programmamizni davomlashtiramiz. Sudning oxirgi kuni yana atlikka suddagi chet-ellik butun chet-ellik guvohchilarning dokladlari hammasi bizning maxsus stansiyamiz tarafidan taklif qilingan tarjimonlar orqali Uyg'urchaga tarjima qilindi. Bu fursatdan foydalanib turib, yana bugun mushu 10 soatga yaqin naq maydon programmasida butun chet-ellik qarindoshlarimizning guvohliklarini, dokladlarini Uyg'urchaga tarjima qilib bergan sizlarga Qaysar Abdurasul apandimga va bu yerda o'zini Uyg'ur deb atagan va Uyg'urcha ism qo'ygan, o'ziga Yusufjon deb ism qo'ygan Girman qarindishimiz, do'stimiz Runa apandimga tekrar rahmatimni, minnatdorligimni bildiraman. Aziz qarindoshlar, atda taxminan London vaqti atigan soat taxminan 8:20larda tekrar ko'rishaylik. Ko'rishish omon bo'linglar. Xayr xo'sh. Xayr xo'sh.